Top menedjerning bugungi mehmoni Kamran Gulyamov. Ya'ni hozir 4 kunga bo'lsa skladdan boshlagansiz, snabjeniya, keyin sizlar rahbar bo'lgansiz. Asosiy narsa mani fikrim hayotda balans bo'lish kerak. Ya'ni kompaniyani dunyoga tanitib, kompaniyani o'sha bir umrini uzaytirish. Qadri o'zi agar oqlovdan bo'lsa, shu narsani bilib, to'g'ri o'zi joyiga tushib oladi. O'zi ishlab chiqarish hajmimiz birinchi navbatda O'zbekiston bozorini 10% ni qoplashga yetadi. Ya'ni bitta maqol bor, o'zi odam qilgan ishi odam qiladi deydi. Chunki o'zi arzon narsa degani har doim sifatsiz degani emas. Ya'ni sizda kutilgan narsadan sal ko'p narsa qilgansiz. Omad tilaymiz, sog' bo'ling. Rahmat. Rahmat. Assalomu alaykum, aziz tomoshabinlar. Top menedjerning bugungi mehmoni Kamran Gulyamov, Akfa kompaniyasining rahbari. Xush kelibsiz. Assalomu alaykum. O'z istoringizda ozgina ma'lumot bersangiz. Men ismim Kamron. yoshim 30 da. Bitta farzandim bor. Shu Akfa kompaniyasida ancha yillardan beri faoliyat olib kelamiz. Ma'lumotim oliy, ya'ni finans institutiga o'tganman. Shu institut magistraturani bitirganman. Endi qisqacha aytganda shu endi. Mana yoshingiz bor yo'q 30 ekanda, lekin shunaqa menimcha O'zbekistonda eng katta korxonani boshqaryapsiz. Shu yo'l to'g'risida qisqacha aytib bersangiz, qanaqa qilib bu narsaga keldingiz? Instant keyin сразу Akfa'ga kelganmisiz yoki boshqa narsalar bilan shug'ullanganmisiz? Endi o'zi men endi tabiatimdan o'zani rus tilida aytganda perfeksionistman. Ya'ni yoshligimdan o'zi umumda shu otamli qanaqadir tarbiyamga boshqa katta rol o'ynaganlar, ya'ni yoshligimdan bir qanaqadir ruskiy grafik bo'lgan, ya'ni maktabdan oldin rus tilidan repetitorga borardim, keyin maktabga, undan chiqib даже muzikalni shkolaga ham borardim, keyin plavniyaga borardim, hamma tomonlama. И institutga kirganimdan keyin ham shu grafik davom etgan, ya'ni o'zimni ustimda ishlash, yangi tillarni o'rganish, dunyoni o'rganish. Ya'ni bir ustozlarimiz bitta gapi bor, yoshlarda hozir sizlar tilni bilganingizga shu mana bu internetda ingliz tilida misol uchun informatsiya ko'proq-ku, ingliz tilida informatsiya ko'proq. Ana kirib ketaverasizlar ichiga deydilar. Haqiqatdan shunaqa bo'lgan. И shu yoshligimizdan shu institutda o'qiyotganimizda ham ancha mana shu sohada umumda вообще finans bo'yicha, shu paytda finans bo'yicha biznes boshqaruv bo'yicha ancha qiziqardim. И shu institutda o'qib yurgan paytimda ham shu narsaga o'rganib, tilni hamma narsani o'rganib, keyin shu ana inspaytda endi har xil bizneslar qilib ko'rishga harakat qilganmiz. Realtor bilan bo'lib ishlaganmiz, o'zimni guldo'konoman bo'lgan. И shu magistraturaga kirganimdan keyin baribir bir aniq bir hayotda hali yo'lim topmagan edim. Endi har hayotda o'zimni nima sinab ko'rganman. Lekin shu institutga kirganimda, shu birinchi kurs magistraturaga kirganimda o'sha Akfada shu vakansiya borligini bilganman. Birinchi Akfani shu alyuminiy zavodiga borib qolganman. U paytda ustozimiz Dirmurod aka Rasulov rahbar edilar. Birinchi Akfada birinchi ustozlarimdan bittasi. O'sha zavodga kelganimda endi men institut magistraturada o'qiganman, qo'limda diplomim bor, ingliz tilini bilaman, mendagi kadr bo'lmasa kerak, rosa xursand bo'lib o'zimcha borganman. Borganimdan keyin bo'ldi, seni ishga qabul qilamiz deyishgan, ertadan ishga chiqqin deyishgan. Nima lavozim? Endi men lavozimimni hech kim aytmagan birinchi. Men endi aytganman, qaysi qatda ishlagin kelyapti deyishgan, finans bo'limida ishlagim kelsa kerak, finansda ishlayman yoki bir boshqa ingliz tilini bilaman, shu ingliz tiliga taalluqli bo'lgan joy desam. Bo'ldi, ko'ramiz deyishgan, ertadan ishga chiqurgin deyishgan. Endi men xavotirdaman, endi o'sha paytda zavod endi ko'zimga bir katta ko'ringan, u boshqa dunyo umuman. Endi biz baribir maktabda, institutda yoki bir repetitor bilan baribir o'zingizni olamizda yashaysiz, qanaqadir illyuziya, ya'ni teoriya olamida yashaysiz. Praktikaga kelganingizdan keyin sal vohma bosgan. И shu oradan shu bir kun o'tib, ertasi kuni ishga kelganman. Ishga kelganimda уже zavod rahbariga do'stup yo'q, уже bo'ldi, hamma narsa organizatsiya qilingan, ish tashkillashtirilgan. Qo'limga forma berishgan. Siz bugundan boshlab ishga qabul qilindingiz, skladda hisobchi bo'lasiz deyishgan. Endi men hayron qolganman. Endi mayli bo'ldi deganman, lekin shu paytda ham qanaqadir сразу shu signal kelgan, signal qanaqa signal kelganki, mana shu etapdan o'tishim kerak degan signal kelgan. Qo'rqmaganman, borganman, skladga borganman, qarasam hammasi pastda o'zim baravar bolalar, bitta-ikkita yoshi katta insonlar bor edi, ular ham o'rgatib. Endi asosiy sezgan narsa mana bo'lgan bir дружественный kollektiv bo'lganda. Endi sklad u paytda endi konteynerlarda turardi, anu zapchaslar, alyuminiy, hamma narsa.
sekin kirib ketganman ichiga. Endi men o'zim to'g'risini aytsam, ana solu tarafdan sal changalligi ham bor. Orada shu changda yurib boshqa qilib ozgina kasalan bo'lganman, boshqa bo'lgan, lekin shu ana ichimda bir ana signal bo'lganda shu narsadan o'tishim kerak degan. Bu hozir yoshligi ham zo'r maslahat bo'yapti, chunki ko'plar yoshda kelib ana qiladi-yu, ya'ni sразу shu ana Steve Jobs bo'lgisi keladi, lekin men tushunganman, yo'q, mana shu etapdan o'tishim kerak. Mana shu qanaqadir shu birinchi kun eshigidan kirganimda bir ana ishga nisbatan qanaqadir mehr paydo bo'lganda, shu ya'ni shu mana shu joyim bo'lsa kerak degan fikr kelgan. O'sha fikr haligacha ham tark etmagan mani. Mana bugungi kun oradan 9 yil o'tdi, 9 yildan oshdi. Hali ham bu fikr tark etmadi. O'sha skladga kelganimda endi o'sha xudo bir yuqtirgan ekan, bir ana skladni o'zida optimizatsiya qilingan narsalarni ko'p ko'rganman, chunki o'sha paytda bir ularni uchoti, nomlanishi, joylashishi, hamma narsasi bir qanaqadir qo'pol qo'yotganlarni bardak o'xshab ko'ringan. Lekin o'sha narsani ustida ishlash boshlaganman. Ya'ni o'sha yerda nima bilan hamkasblar bilan birgalikda o'sha yerda paradka qilib, boshqa qilib skladni ishlash boshlaganman. Endi baribir rahbar taniydi, orada shu ingliz tilini biladigan, ya'ni shu kadr rezerv bor, lekin ular akfada ham shu sistema shunaqaki, shu hamma etapdan o'tib chiqsa ishni yaxshi tushunadi degan fikr bordi. И keyin orada o'sha Dinorodaga bir anaqaga chaqirish boshladilar menga, har xil переговорlarga yoki telefonda inostranец bilan gaplashgan, unaqa qilgan debdi. Ishonasiz, men Alisherga shu birinchi marta shu xitoylik bilan gaplashganman, ingliz tilida realni praktika, o'zi institut o'qib yurgan paytimizda endi ana amerikan posolstvosiga borardim, ana chechat bo'lardi, u yerda ana anglichalar bilan gaplashib, boshqa gaplashib, biblioteka kelib bo'lardi. Endi men qanaqa, men institut bitirganman, zo'r bilaman deb o'ylayman tilni. Shunday xitoylik bilan gaplashsam, bitta ham gapni tushunmaganman, deb bo'lmasa ingliz tilidan gapirganda. Ingliz tilida gapirgan. Endi i snabjeniya bo'yicha ham, finans bo'yicha ham bir bitta narsalarga uje kirish boshlasam, praktika umuman boshqa narsa. Hech narsani bilmasaganman degan qaror kelganman. Endi o'rganar ekanmiz, chunki nima qo'limizda diplom bor. Endi u paytda o'zi obrazovaniyani bavr urug'ini ham boshqacharoq bo'lgan deb o'ylayman. Mana hozirgi studentlar bilan gaplashamiz, ular uje bo'li qanaqadir praktikaga yaqinroq, ozgina panetasi bor. Bitta narsani aytsangiz, сразу tushunib ketib, ilib ketadi. U paytda endi qanaqadir teoriyadan uzoqroq bo'lganmiz, chunki institutda asosiy KPI gazu taqish bo'lganda, gazu taqib turmasangiz, kameraga olib, axborotni chiqarishgan misol uchun. O'sha paytda shu Dramatoga orada chaqirish boshladilar. Endi abarunni bo'yicha ham, zapchas bo'yicha ham, siryu bo'yicha ham hech narsani tushunmayman. Nima qilish kerak? Hech kim o'rgatadigan odam kam, kimdir o'rgatadi, kimdir o'rgatmaydi. Orada endi baribir shu vaziyatdan chiqish uchun endi odam inson o'zini ustida ishlash boshlashar ekan. Ya'ni skladda ishlayotgan paytim o'zida o'sha alyumin bo'yicha alyumin bozorida qanaqa sotiladi, kimni sotadi, uni Xitoydan keladimi, Rossiyadan keladimi, boshqadan keladimi, hammasini o'rganish boshladim. Ya'ni Dramatikadan bitta asosiy o'rgangan narsalarimdan bittasi Dramatikaga yollariga 100 savolga javob tayyorlab kirsangiz, 101 savol so'raladi. Ya'ni bu ana challenge-da har gal. Ya'ni ko'proq informatsiyaga tayyorlanib, ko'proq kirish kerak. Endi o'sha narsalardan o'tganimiz, shu skladda ishlayotganimizda ham bo'sh vaqtimiz bo'lsa, сразу shu yangi narsalarni o'rganardik, harakat qilardik. I shu oradan bir 6 oy o'tgandan keyin sen snabjeniya bo'limiga o'tasan. Hozir biz yangi loyihalarimiz bor, yangi ishlab chiqarish mashinalarimiz ko'p etishimiz kerak. Shu yoqdan bersan deb Dramatikaga shu o'sha Chilonzordagi zavodda o'sdi, shu snabjeniya deliga o'tkazdilar. Endi snabjeniya deliga o'tganimdan keyin u yerda уже faqatgina serio emas, abarudni bilan ham ishlash kerak bo'ldi. Ya'ni o'sha paytda men o'ylaymanki, Akfani bir birinchi ani ya'ni aytishadi, o renessans degan so'z bo'ldi-ku. Endi Akfani shu paytda birinchi renessanslardan bittasi edi bo'lyman. Ya'ni ani rivojlanishi abarud o'tgan payt edi. O'sha paytda mashinalarni ko'paytirish kerak, rivojlanish bo'lish kerak, yangi texnologiyalar, yangi abarudni o'rganish kerak. Endi u paytda hozirgiga o'xshab komanda bo'lmas edi, texnikiy komanda, hamma narsani biladigan, hamma narsani aytadigan, har birtasi o'sha biznes egalari, o'sha ustozlarimiz hammasi o'zligisi bilishardi shu narsani, o'rganishardi. I biz ham shu yangi abarunlar bo'yicha endi ichki chuqurlashish boshladim. Ya'ni pastashiklar bilan gaplashgandan keyin shu abarunlar ishlab chiqaruvchilar yoki o'sha seriyochilar bilan gaplashib boshlagan, bu ana alyumin dunyosini sekin ichiga kirish boshladim, o'rganib qanaqa bo'ldi, nima. I shu aytganimda shu Dramatikani yo'llarga endi abarudni bo'yicha savol berayotganlarida abarudni bo'yicha hamma narsani o'rganib olishingiz kerak bo'lganda, ya'ni videolarni ko'rardik, texnik spetsifikalarni o'qirdim, u yoqda inostranslar bilan gaplashardik, boshqa qilardik. Etapma etap birinchi katta olgan abarudlarimizdan biri, biz o'sha eshik romni bilasiz, ana
daraxt sifat profillar bor, ya'ni rom daraxt sifat bo'ladi. O'sha oboroniyani, ya'ni profilni, o'sha daraxt sifat profil, ya'ni biz sublimatsiya deymiz, sublimatsiya oboroniyasini bo'lgan birinchi o'rganganimiz italyanskiy oboroniy, o'shani italyanslar bilan gaplashib boshlaganmiz. O'shanda ham gaplashganimda g'o'xma bosardi, rasa italyanslar bilan hozir gaplashsam, borib bir narsani tushunmay qolsam, noto'g'ri bo'lib qolsa, rasa xavotir bo'lardi. И кеген мен енді өз жоқшылығымнан дүниені кезіші, адамлар білі әр қыл мүлләтті, адамлар білі әр қыл шахалан көрші орзуқлардым. Адамлар жоқшылығымды жүді көп анақы командировке шығарылады. Футбол бойынша, и кеген өзлерінің хокумет ішілі келі, хокумет ішілі бойынша рәсі көп четке шығарылады. Har yil olib keting, olib keting derdim, endi vaziyat bo'lmagan, to'g'ri kelmagan. Bir marta olib ketganlar, shu Asaka zavodga olib borganlar, u 99-yillami, 2000-yilda edi, o'sha paytda esimda. Endi men olib keting derdim, hech ana imkon bo'lmas edi. I keyin shu vaziyat shunaqa bo'lganiga, ana yaxshi niyat qilgan ekanmiz, shu Abaruniyani Italiyada ko'rib kelamiz deb aytib qoldilar Dilmurodaga. Endi men shokdaman, Italiyaga ketaman. U umrida hech qachon chiqmagan odamni birinchi marta Italiyaga. Endi orada Dilmurodga ham hazillashib qo'yadilar. Endi sen u yengishsan, sen chetga olib ketsang ham gap so'z bo'lishi mumkin. Ko'ramiz. Endi men endi uje ana umid ham qilmaganman o'zi. И shunaqa bo'ldiki, bir ko'zimni yumdim, ochsam uje Italiyadaman. Endi u vashi u yerga borgandan keyin endi hozir ular bilan perevod qilish kerak, perevod qilish kerak, boshqa qilish kerak. Voqma bosgan o'rganyamiz. Lekin shu menimcha bir katta o'pit bo'lgan, shu uje ular bilan gaplashib, uje vaziyat tushgandan keyin uje sekin-sekin professional bo'lish boshlaganmiz-da bu sohada. O'rganib shu narsani bilib, hammasini tashkillashtirib, bitta Toshkentda o'sha jomiyda bitta zavod qurdik. U yerda bir Ahmad aka degan inson borlar, ular bilan birgalikda o'sha alyuminiy presslardan boshlab o'sha oxirgi obrabotkasiga uchun hamma zavodlarni qilib, bu sohaga yana yaqinroq bo'ldi. Ya'ni o'sha Italiyaga birinchi komandirovkamdan keyin uje komandirovkalar ko'payib ketdi-da, har xil institutlarga borishni boshladik. Uje tilim ham, ya'ni praktika ham yaxshi bo'ldi. Uje ingliz tilini kabi teoriyasini bilardik, praktika yo'q edi. Uje praktika yaxshi bo'ldi. Endi biz o'sha yosh institut qo'ygan o'ylagan, chechatga borsak hammasi zo'r bo'ladi, hamma zo'r gaplashsa, unaqa emasaga. Texnikiy angliski umuman boshqa narsa. Любой tilda texnikiy til umuman boshqacha. O'shani gaplashib, yana ko'rib, o'sha o'pitimiz oshishni boshladi. Keyin keyingi etap, ya'ni bizda Akfada bir o'zi bir baraka degan narsamiz kuchlidi, ya'ni rivojlanish har yili katta-katta tempda davom etadi. Alimiy zavodni bitirishimiz bilan, bitirmasdan ham bizdan turib, yangi uje potrebnostlar paydo bo'ldi hajm jihatdan alyuminga. O'sha paytda Dilmurodjon bilan o'sha ya'ni yana ham yangi texnologiyalar, ya'ni yevropeyskiy bo'lib, yevropeyskiy texnologiyalarni o'rganishni boshladik. O'sha oboroniyalarni o'rganayotgan paytimizda endi texnikiy tilda aytganda bir layout bo'ladi, ya'ni oboroniyani joylashishi, uni ichidagi ortiqcha harakat bormi, yo'qmi, konveyer qanaqa ishlaydi, qanaqa sibistoyimiz ta'sir qiladi, har tomonlama savollarga javob berib o'rganishni boshladim. I o'zi birinchi marta o'sha kompaniyaning asnamatli Jahongir Abidovichi mana shu Chilonzorda skladda ishlayotganimda ko'rganman, shu skladda ishlab ko'chada shu bir uborka qotgan paytimizda Dilmurod ekan bilan territoriyani aylanib o'tib ketishayotgan paytda bir achkilida bir yosh rahbar ko'rganman. Endi bu inson katta odam ekan, xudo xohlasa bizga yo'lini bersin, bir niyat qilganmiz, просто niyat qilganmiz, hech qanaqa nimasiz. И shu oradan bir 2 yil o'tib bir переговорный anaqada stolda anaqa qilib qoldik-chi, ya'ni shu Dilmurod ekan bildi, man o'zlari bilan olib ketdilar, shu xo'jing yozgan savol javob qilamiz, oboroniyalar bo'yicha qanaqa nima deb o'zlari bilan olib ketdilar. U paytda bizda как раз Chilonzor zavodimizga ekspat kelgan edi, Belgiyadan Ben Elfring degan ekspat, u haqida ham alohida gaplashamiz. O'sha Ben Elfring kelgan paytda endi u men unga kak periodchi kam edim, chunki bizga endi zavod endi shu boyga yetayotgan, rivojlanayotgan paytimda ko'p inostranslar kelardi, hindlar kelgan birinchi, keyin yevropeyslar kelishni boshlagan. Endi periodchi bo'lardim, ya'ni period qilganingizda o'zi periodda ham endi ikki xil period bor-da, ya'ni goblinskiy period deydi, ya'ni primoy period qilish bor i ma'no bilan period qilish bor-da. Endi o'zi hindlarimiz keladigan bo'lsa, hindlarimiz o'zi oxiri o'zbekcha gapirib olishgan endi zavod tushirib, lekin o'sha period qilgan paytimizda ko'p texnikiy so'zlarni, oboroniyani ishlash prinsiplarini ko'p narsani o'rganganmiz, bilganmiz. I o'sha BN kelganda ham uje men shu etapdan o'tganman, uje bir rahbarlarga buni gapini period qilib berish yoki ma'no aytayotgan narsasini tushuntirib berishga uje ancha o'pitim bo'lgan edi. O'sha paytda shu birinchi marta shu Jahongir Abidovich bilan ko'rishib qolgan paytimizda o'sha oboroniy bo'yicha savol javob qilgan paytlarida o'sha BN nimadirlarni gapirayotdi, men
sizga tarjima qilib beraman. Layout bo'yicha o'zim fikrimni aytaman. Endi xo'jayim bizda yoshlarni ani padesha qilish yaxshi ko'radi. Orada uzun savol beribdi. Ya'ni dermatologiya rahbarim, lekin men o'zimdan savol so'rayapman. Sen nima deysan bunga qilsanda? O'sha paytda endi ayta olaman, bir nazarlar tushgan bo'lsa kerak. O'sha nazarlar tushganlardan keyin shu oradan bir hech qancha vaqt o'tmay, ancha keyin orada testni ishlashni boshladik. Ya'ni umuman proyekt bo'yicha, boshqa abonementlar bo'yicha, umuman alyuminiy sohasi bo'yicha testni ishlashni boshladik. Keyin o'sha 2015-yilda men o'zlar aytib bergan hikoyani aytib beraman. Men to'yim bo'layotgan paytda endi bir har bitta ishimga neoriginalni podxod qilishga harakat qilaman-da. Ya'ni odamlar birinchidan o'zi ko'p ishlarimizda o'sha международный opit bor. Chet elda tajribasidan olib kelib chiqsangiz bo'ladi. И baribir qanaqadir kreativ podxod qilishga harakat qilaman. To'y qilayotgan paytimda endi u paytda unaqa ko'p pul topmaymiz. Endi bir ota-onamga yoki boshqa insonlarga bir nagrovka qilish ham xohlamaganman. Endi chiroyli to'y o'tkazishni xohlaganman. Lekin orzu havas endi hammada bo'ladi. O'sha paytda ochiq havoda risk qilib sentyabrda to'y qilganman. Ochiq havoda hech qanday to'yxonada qilgan paytda men ochiq havoda o'sha eski ham gostinitsa Rossiyadan hovlisini olib, o'sha yerda o'zim gul sohasida ishlaganim uchun gulchi nima tanishlarni chaqirib, eng arzon afarmlaydan qilib, lekin safkusim afarmlaydan qilib to'y qilganman-da. U yerda qanaqa bo'lgan? O'zim tug'ilgan kunimda to'yim bo'lganda. U yerda hamma o'rtoqlarim, institut o'qiganlarim, ishxonadagilarim, hamma yaqinlarim chaqirganman-da. Keyin to'yda umuman joyimda o'tirmaganman. Hamma bilan yurib, o'ylab, komanda qilib, boshqa qilib, rassani bir dushevni deydi-yu, anaqa bo'lganda. O'sha hamma artistlar qanaqadir katta artistlar ham kelmagan. O'zi Roshan Sobirov men yoshligimdan yaxshi ko'rardim. Roshan Sobirov fashu bilan Roshan Sobirov kelgan. Oddiy artistlar kelgan, lekin bir qanaqadir bir komanda, ya'ni team building o'xshagan narsa. Hozirgi paytda o'sha paytda team building bo'lganda. Endi o'sha to'yimga o'zi Akfadagi rahbarlarni ham chaqirgan edim. Ular ham kelishgan edi. Ular o'zi dermatologdan bir aytadilar, "Sen bilan rasm uchmadi. Boraman, joyingda yo'qsan. Sen bilan rasm uchmadim" deb haligacha gapiradilar. O'sha paytda endi Jahongir Abidovich bitta narsani ko'rganman, o'zlari aytib berganlar. O'sha to'yiga kelganimda bu bola yonida odamlarni yig'olar ekan, komanda qila olar ekan, ya'ni o'ziga jalb qila olar ekan, orqasidan torta olar ekan, shuncha odam degan fikr kelgan ekanda o'sha paytda o'zlari aytadilar. И shu to'yimdan bir hafta 10 kun o'tmasdan chaqirganlar, mana shu yerdan loyiha boshlayapmiz. Navoiy viloyatida biz yer oldik, ekonom zonada shu katta bir zavod boshlayapmiz. O'sha zavodga sani rahbarni qo'yamiz deganlar. Endi bu endi men to'g'risini aytsam, birinchi 3-4 kun vaqti qo'rquv bosgandi. Bu proyekt summasi o'sha paytda agar adashmayotgan bo'lsam, 25 millionga yaqin summa edi. Undan ko'p bo'lmasa agar 25 million proyekt. Yoshim endi 25 ga to'lganman. Bu katta mas'uliyat. U yerda zavodda misol uchun hozir kun kelib 1300 tacha odam ishlaydi. Shuncha odamni qanaqa yig'aman, shuncha qurilish qanaqa qilaman. Endi bilardim endi qanaqa desam bo'ladi, kutilmagan bo'lganda. O'zi Akfada o'zi bir kutilmagan reshenya bo'lib ketishi oddiy holatda, lekin o'zi kutilmagan bo'lib bu yarim soatda reshenya chiqib ketmaydi. U qanaqadir o'zini bir etaplari bor. Pishib keladi. Pishib keladi, shu qanaqadir paytda tez bo'ladi. Ya'ni men ham o'zimcha bilaman, shu pishib kelingan, keyin shu reshenya kelingan. И keyin shu zavod proyekti deganlarida birinchi qo'rquv bosgan, lekin yonimda o'sha ekspat bor edi, BN degan katta boshqa dermatologga, Bahodir aka, Ismoil aka, Nodir aka degan o'sha paytdagi rahbarlarimiz, "Sen xavotir olmagin, biz senga komanda beramiz" deyishgan. Hammaligisi o'sha asosiy o'zlarini texnik tarafdan, boshqaruv tarafdan o'pti borib, bir yaxshi kadrlarni bizga menga biriktirib berishganda. O'shanda kichkina bir Chilonzorni o'zida bir boshlaganmiz, keyin sekin-sekin komandani yig'ib, umumda Navoiyga kelib katta qurilishlarni boshlagan. O'sha paytda hamma ustozlarimiz baraka topsin, yordam berishgan, dalda bo'lishgan, kimdir urushgan, kimdir so'kkan, lekin to'g'ri yo'l ko'rsatib, o'sha narsani loyihani amalga oshirishga yordam berishgan. Shunaqa paytlar bo'lardi. Endi biz yoshmiz, endi biz savol ko'p berardik-da. Shu rahbarlardan bir so'raganman, buni savdosini shuncha mollar chiqargandan keyin kim qiladi buni? Savdosi qanaqa bo'ladi desam, "Yo'q, sen savdosini o'ylamagan. O'zi klient o'zi kelib olib ketadi" deb sarkazm bo'lganda menga.
Yani biz de şimdi nasıl oluyor ki, ben çünkü ama yok diye ama zaten zavut bitirip abarından işletken ben iş bitmez diye diye ben de. Kamandan mı yapıp Avrupa'da anım klientlerle yaplaşıp başladık. Şimdi Avrupa'ya ki ama şimdi uttu bir uçu şu payetke çoğun şimdi Avrupa bile uzun Avrupa'ya işle bile umuma izin girdi mesela Rusya bile başkan işler yaplaşıp uçu uput var. Lekin pozitsiyada gap bor. Ya'ni men u paytda hammasi de kak ana sotayotgan odam tarafdan, ya'ni klient tarafdan bo'lib borganman, kak klient bo'lib borganman. Unaqa paytda baribir sizda primusto bo'ladi, chunki ana noto'g'ri gapirsangiz ham, nimadir noto'g'ri gapirsangiz ham u qabul qiladi, chunki sizga narsasi sotmoqchi. Negotiation power dedi. Negotiation power, ha, xuddi shunaqa, shunaqa narsa bo'ladi. Endi medal ikkinchi tarafiga o'tdik-da. Endi men borib ularga mahsulot sotishim kerak. O qatdan kelsa, u O'zbekistondan, u bir xillarida shu O'zbekiston qatdan o'zini so'ragan. Endi birinchi periga borim, birinchi eksport bo'yicha borganim Germaniyada bitta klientimizni hozir ancha yaxshi klientlardan biri, birinchisi McDonald'sni periga borib olganda, u endi vaqtim yo'q, sallar bilan ko'rishish kerakgan, orada mayli yarim soat vaqt ajrataman, McDonald'sni ko'rishib olamiz deganda. McDonald'sni bo'lgan, endi birinchi marta boramiz, biz ham ana McDonald'sga borsak, ana podarkalarni berib, ana hammasini kak palojini harakat qilib gaplashib boshladik-da, lekin o'sha gaplashayotgan perigorlar paytimizda, bu safarlarimiz sababida men bu narsani realligini ana kundan-kunga amin bo'lish boshladim. Ya'ni bu narsa realni qilsa bo'lar ekan bu narsani. Bu hozir alohida eksportni rivojlantirish bo'yicha chuqurlashamiz, chunki qiziq tema. Men hozir birinchi savolimda bitta xulosa qilaman. Ya'ni hozir to'g'ri tushungan bo'lsam, skladdan boshlagansiz, snabjaniya, keyin sizlar rahbar bo'lgansiz. Ya'ni shu rahbar bo'lish uchun shu snabjaniya skladni bilish yetarlimi yoki bir tashkilotchi bo'lish kerakmi yoki qanaqadir moliyani tushunish kerakmi, boshqa yana qanaqadir yo'nalish kerak? Chunki bizlar muxlislarimiz ko'proq yoshlar, tadbirkorlar bor, menejerlar bor-da, shu birinchi litso bo'lish uchun korxonada nima mahoratga ega bo'lish kerak? Nima bilimga ega bo'lish kerak? Endi men o'ylaymanki, birinchi navbatda inson o'zini qilayotgan ishini, misol uchun shu itoman skladda ishlaganimda ham, skladda ham shu nimaiki mumkin bo'lsa, nima perspektiva bo'lsa, hammasini o'rganishga harakat qilganman. Ya'ni har tomonlama. Ya'ni sizda kutilgan narsadan sal ko'p narsa qilgansiz. Ya'ni ha, kutilgan narsadan ko'p qilish. I misol uchun snabjeniyada ishlagan paytimda ham shu umuman har bitta pasavshiklar, har bitta o'sha mahsulot yetkazib beradigan kompaniyalar yoki abonentlar bilan har bittasi bilan alternativa qilish, hammasini har xil fikrini o'rganish i asosiysi shu aytganingizdek boyagi o'sha tashkilotchilik va organizatorlik qobiliyat menimcha bo'lish kerak. Ya'ni o'sha mana shu qobiliyatimni shu to'yimda sezishgan deganday rahbarlar men endi shu o'zim bilishim bo'yicha endi o'sha organizatorlik qobiliyat nimaga kerakki, misol uchun bir ana Thomas Edison'ni nima lampochkani yaratgan deyishadi-ku. O'sha Thomas Edison'ning istoriyasidan bittasi o'sha kompaniyasini kengaytirayotgan paytda elektrisitet bo'yicha qanaqadir savol bergan-da uni klientlari. I elektrisitet bo'yicha bir hozir chaqiraman degan, odamni chaqirib, odam javob bergan. Undan so'rashgan, "Sen o'zing bilmaysanmi?" deganda, "Men organizatorman" deganda, shu shunaqa javob, shunaqa shunga o'xshagan bir istoriyada, xo'p, esim kelgan. Endi men nima demoqchimanki, ko'p sohada ham baribir ayniqsa kompaniya kattalashgan sari hamma yo'nalish bo'yicha bilishingiz, nima qilishingiz qiyin. Lekin bitta narsaki, o'sha yangi masalan biznes yaratayotgan paytingizda ham, masalan mana bizani o'sha kompaniyamiz asnovatellari ham mana o'zimizdan skladdan boshlab snabjeniya qilib chiqishimiz bu kompaniyaning ichidagi har bitta protsessi, har bitta nuansi ichidan bilib ko'rib chiqasiz. Ya'ni yangi biznes yaratayotganingizda ham, misol uchun biznesni har bitta ishini o'zingiz qilishingiz kerak. Men shunaqa deb o'ylayman. Ya'ni bizda masalan, ko'p loyiha qilganmiz, biz hashar degan anaqamiz bor. Hashar paytida hammamiz boramiz, ichida o'sha yerda komanda bilan birga yonida turib, qatnashib, protsessni ichidan to'liq bilib olamiz. Ya'ni bu degani, ertaga biz qanaqadir bir rishini chiqarayotgan paytimizda aniq bilamizki, bu rishining ta'siri qanaqa bo'ladi. Tegigacha qanaqa yetib boradi. O'shaning uchun men o'ylaymanki, faqat o'zimiz ishlayotgan o'sha boyga aytganingizdek, ishlayotgan sohadan yuqoriroq, balandroq, undan tashqari umum olganda o'sha organizatorlik bir ana bo'lish kerak. Zo'r. Bitta gap ham eshitganman. Kutilgan narsadan ko'proq ish qilsangiz, qisqa vaqt ichida qilayotgan narsangizga nisbatan ko'proq daromad topasiz degan. To'g'ri. O'shanga har doim mana bu yoshlarga ham, menimcha muxlislarimizga ham bir zo'r tavsiya bo'ldi siz tomonidan, ya'ni har doim faqat o'sha buyurilgan ish emasdi, balki sal ozgina bo'lsa ko'proq qilsa, ko'proq anaqa o'sishga asosiy narsalardan bittasi, ya'ni o'zi inson
niyat qilsa, harakat qilsa, qo'lidan nima kelishini ko'pincha anu qilmaydi deb bilmaydi. Ya'ni o'zimizda O'zbekiston o'zbeklarimiz maqoli bor, ko'z qo'rqoq o'li botir. Xuddi shunga o'xshagan narsa. I asosiysi anu ya'ni bir men o'zim futbolga qiziqamanda, uni futbol misolida aytaman. Manchester United degan komanda bor. Men o'zim shu komandani yoshligimdan yaxshi ko'raman-da. Hozir unaqa davr o'tdi-ku komandada, oldin o'sha Sir Alex Ferguson degan menejer bo'lgan-da, juda ham ani shu menejer, ya'ni eng bitta kurt, ya'ni futbol sohasida emas-da, umuman menejer, to'g'ri. Umuman menejer, hozir Harvardda Sir Alex Fergusonning prinsiplari bo'yicha dars beriladi. Men endi nima demoqchimanki, u insonda shunaqa ani mohiyat bor ediki, u futbolchilarni o'zini imkoniyatidan ham ko'p ani qildirishga anaqa ochib berardi, motivatsiya berardi. Ya'ni shu Manchester United ko'pincha agar eshitgan bo'lsangiz, ayniqsa o'yinning oxirgi 5-10 daqiqasida revolyutsiya qilib tashlardi. Misol uchun mana vaziyatdan chiqib ketib shu narsada, ya'ni futbolchilarning o'zini imkoniyatidan ham ko'p anadan ko'rsatib olardi. Rahbarni yana bitta qilish kerak bo'lgan narsa xodimlardan jamoada maksimal darajada potensialdan foydalanish. Maksimal darajada potensialdan foydalanish, chunki biz yaqinda mana bir kompaniyamiz bo'yicha umumiy risklarni ko'rganimizda, kompaniyani muammolari, ya'ni katta bir krizisga olib kelishini bitta sabablardan bittasi potensialdan, ya'ni potensialni upuskat qilish. Ya'ni qo'ldan boy berish potensial. Ya'ni potensialdan foydalanmasangiz, siz bilmaysiz-da, sizning misol uchun Elon Musk o'tirgan bo'lishi mumkin, qaysi radiolizda ko'rmay qolishingiz. Ko'rmay qolishingiz mumkin. O'zi ham bilmasligi mumkin. O'zi ham bilmasligi mumkin. To'g'ri. Xo'y. Endi qarang, mana baribir men ilgari Akfa, RTL bitta korxonada bo'lardim. Azina shu tizim to'g'risida aytib bersangiz-da, Akfa alohida korxona, RTL alohida, yana qanaqadir boshqa korxonalar bor gruppada. Chunki ko'plarning tushunchasida bu bitta deb bilinadi. Vaholanki men ozgina yaqinroq tanishganimda bildimki, bu umuman bir-biriga aloqasi ham yo'q bo'lgan korxona, lekin ozgina tizim to'g'risida aytib bersangiz. Endi tizim to'g'risida aytadigan bo'lsam, bizda o'zi umumda Akfada baribir uni bir inkor qilish noto'g'ri bo'ladi. Akfa ham ya'ni birinchi o'zi shu yaratilgan kompaniyalardan birinchisi bo'lgan i o'sha rivojlanish davrida o'sha Akfani qay ota hovli desa, undan o'sha boshqa kompaniyalar anaqa yaratilishi, dunyoga kelishi boshlagan, masalan, shu RTL, shu Mediapark, boshqa korxonalar shu именно shu Akfadan baribir biznes boshlangan, lekin bizani biznesimizda asosiy shu holdingimizni rahbarlari bilan bir asosiy bir tushuncha bor, fokus degan tushuncha bor. Ya'ni har bitta soha bitta deb aytilishini o'zini noto'g'riligi, uni hammasini fokusi boshqa. Biz misol uchun Akfa asosan qurilish mahsulotlari bo'yicha yo'nalish bo'lsa, daj bizani o'zimizni yo'nalishimiz ichida 3 ta yo'nalishimiz bordi, ya'ni fokus buzilmasligi uchun. Ya'ni birinchisi bu o'sha Windows Indoors degan ingliz tilidan aytganimiz, ya'ni svetoprozrachniy konstruksiyalar, eshik romli, Akfa Comfort bor, ya'ni uy ichida ishlatiladigan isitish tizimlari va boshqalar. I uchinchisi bu Akfa Build, ya'ni qurilish mahsulotlari. Ya'ni men aytmoqchi bo'layotganim, holding bo'yicha ham har bitta o'sha bizani hamkasblarimizni, boshqa rahbarlarni o'zining fokusi bor. Shuning uchun bu alohida bo'lingan. Siz faqat Akfaga javob berasiz, RTL'ga alohida javob beradi, Mediapark'ga alohida javob beradi. Da. Hammalarning pachinelari uzr aksionerlar ketyapti. Da, da. O'sha hammasi alohida, lekin bu aytmoqchi bo'lgan narsam, daje yuridik tomondan bu o'zi alohida amalot bo'yicha eng katta kim sizlarmi, RTL'mi yoki boshqa kompaniya? Endi оборот bo'yicha baribir BTV texnikani obyomi ko'proq bo'lgani uchun BTV texnika RTL bizdan оборот ko'proq. Но endi baribir qurilish mahsulotlari bo'yicha mana hozir kakras bir qurilish boom bo'layotgan paytda bizani ham ya'ni mahsulotlarimizga bo'lgan talab kun sayin oshib boryapti va shundan kelib chiqib aytishimiz mumkinki, ya'ni buni o'ziga yarashi hammamizni anonimiz bor-da, bozorda qismimiz bor. Bugun Navoiydamiz. O'shanga taklif bir zavodni ko'rsatib, yo'lda gaplashib suhbatlashib ketamiz. Xo'p, yaqinda bir ommaviy axborotda ham e'lon qildinglar, IPO'ga chiqamiz deb. Shu strategiyalar to'g'risida aytib bersangiz, nimaga aynan IPO'ga chiqish kerak o'zi? Arzon pul olish uchunmi yoki sababi nima birinchidan, ikkinchidan nima qosida shu narsaga erishish uchun? Endi o'zi IPO temasi, bir IPO ga chiqishi o'zi protsessi Alisherga bir haftalik ishdi. Ya'ni o'sha aksiyalaringizni razmishenie qilasiz, bo'l IPO ga chiqdingiz deysiz. Lekin IPO ni o'zini biz ya'ni oldimizga qo'ygan maqsadimiz uni bir
конечный цель қойдик те, лекин унгача он бўлган бир катта ишлар борди. Биринчиси, мисол учун, ўша ERP система, ўша SAP ни ҳозир индренасини бошладик, яъни биринчи котта трансформациялардан биттаси шу. Лекин IPO деганда мен асосан тушунтирмоқчи бўлган мақсадим, IPO га чиқиш бу конечный цель эмас. IPO гача бўлган процесс конечный цель, яъни IPO гача бўлган процессни биз ўзимизда қила олсак уже компаниямиз холиси IPO-га чиқарамиз, холимаси компания яна ҳам эффективнироқ ишлашда давом этади. Яъни IPO бир баҳона бўлиб қолади. IPO трансформатсия қилиш учун. Яъни мен айтмоқчи бўлганим, биз IPO деганда ўзи нима? Яъни initial public offering, яъни бу компания публичный бўлади. Яъни компания прозрачный бўлади. Компанияни ҳар битта қилаётган ҳаракати, ҳар битта қилаётган действияси ҳаммага аён бўлади ва очиқ бизнес қилиш деганида аслида. Энди биз бир айтмоқчи бўлган нарсам, бизда IPO бўйича мана ҳозир командамиздан тайёрлаб шу трансформатсияларни бизга ёрдам берётган бир эксперт олганмиз-да. Бу инсон менга келиб биринчи айтган гаплари Камрон дили IPO га чиқишдан олдин IPO дегидеги компаниядаги ишлашни бошлашимиз керак деди. Яъни ҳар томонлама, яъни прозрачность. Мана бугун сиз билан қилаётган интервьюимиз ҳам банк Акфани CEO-си жиҳатдан қанақа ишхонада ишлаганмиз, нима ишхонмиз, кимлар билан ишлаганмиз, ўша нарсаларни бир раскрыт қилиш. Яъни прозрачностьга эътибор бериш. Икинчиси, яъни IPO-га чоң бўлган, яъни кадрларни подготовкаси, целым трансформатсияни ўзи и компанияни эффективностини ошириш ва ўша дунё бозорига олиб чиқиш. Яъни фақатгина Ўзбекистон бозорида эмас, балки дунёни бошқа давлатларида ҳам бир ўзимизнинг ўрнимизга эга бўлишга олдимизга бир мақсад қилиб қўйган. Зўр, яъни ҳозир шаффофлик тўғрисида гапирасиз, иш унумдорлик тўғрисида гапирасиз. IPO нима керак? IPO-ning o'zi nimaga kerak degan bo'lsangiz, mana hozirgi kunda mana agar O'zbekiston miqyosida olib qaraydigan bo'lsak, O'zbekistonning yalpi ichki mahsuloti hozir 60 milliardga yaqinlashib qoldi. Rost juda ham tez ketyapti. Pandemiya bo'lishiga qaramasdan, o'tgan yil ham katta rost bo'lgan. 1% oshdi. Endi 1% bu summada katta. Hammasi tushib ketdi. Yonimizdagi qo'shnilarimizga qarasak, masalan, Qozog'iston VVP-si, ya'ni yalpi ichki mahsuloti 250 milliard. Ya'ni men nima demoqchimanki, bozor sig'imi yildan-yilga ko'payib boryapti. Endi bizi, masalan, hozirgi mana turgan Aquaplus yoki nariga betdagi BNK alyuminiy zavodlarimizni miqyosda olib qarasak, unaqa zavodlarni, unaqa loyihalarni amalga oshirish uchun katta investitsiya kerak bo'ladi. Endi bizani o'zimizni imkoniyatimiz bu narsaga yetmaydi. Bu birinchisi. Ikkinchisi, dunyo bozoriga kengayish uchun ham katta bir sizga, masalan, Rossiyada yoki Germaniyada targ'ibot tashkil qilish, u yerda bir logistika hub qilish, o'tgan mahsulotni yetkazib berish yo'liga qo'yishki investitsiya, qo'shimcha investitsiya kerak bo'ladi. И biz shu IPO orqali birinchi o'chirdi o'zimizni rivojlanishimiz uchun kerak bo'lgan mablag'larni jalb qilish asosiy, ya'ni materialni maqsadimiz. Ikkinchi maqsadimiz, ya'ni kompaniyani dunyoga tanitib, kompaniyani o'sha bir umrini uzaytirish, ya'ni o'sha keyingi loyihalarda, keyingi innovatsion bir yo'nalishlarda bir kompaniyani umrini uzaytirish. IPO deganda endi baribir tashqi bozorda arzonroq pul jalb qilish, to'g'rimi? Da, shunaqa. Chunki O'zbekistonda bu pulni jalb qilganingizda ancha qimmatga tushadi sizga. Da, endi misol uchun stavka refinansirovaniya degan tushunchamiz bor, misol uchun O'zbekistonda hozir 16% dan yuqori. Da, so'mda. So'mda. Endi men aytmoqchi bo'layotganim, valyutada ham misol uchun 9% ga yaqinda. Endi libr bor. Endi men aytmoqchi bo'layotganim, biz hozir международный, masalan, finansiy institutlar bilan ishlaganimizda, ularda mana hozir pandemiya bo'lgani hisobiga banklarda katta mablag'da pul turib qolganda, ular uje minusga ishlayapti. Ya'ni menga kak biznes jihatdan arzon pul jalb qilish o'g'irniyor. I yana asosiy taraflardan bittasi IPO'da misol uchun u kreditga o'xshagan istoriya emas. IPO'da siz aksiyani sotuvga chiqarasiz, sizga investor kak biznesingizga sherik bo'lib kiradi. И o'sha kirgandan keyin siz bunga dividend berasiz. Bu yana ham sizga arzonroq tushadi. Ya'ni kompaniya rivojlanishi davom etadi. Aksiyalaringiz targ'ibotsiya qilinadi, plus qo'shimcha mablag' jalb qila olasiz. Qancha kapitalizatsiya deb baho beryapsiz? Endi hozirgi kunda to'g'risini aytsam, unaqa oshkoralarimiz yo'q, chunki mana kapitalizatsiyani o'zini panetasi ham, misol uchun uch xil yo'nalishi bor-da, mana misol uchun ingliz tilida aytganimizda market value bor, ya'ni общий biznesimizning bozordagi narxi. Ikkinchisi balance value bor, ya'ni buxgalteriyada ya'ni ostatochniy stoimostimiz bor. Uchinchisi investment value bor, ya'ni investitsiya qilgan summalarimizdan kelib chiqib qilinadi. Masalan, shu kungacha Aqua Group o'zida o'rtalama 400 millionga yaqin investitsiya qilingan. Ya'ni kompaniyaning 400 millionni men baholayman.
lekin uni bozor qanaqa baholaydi, bozori potensiali qanaqa baholaydi, uni bir aniq to'xtamga kelmadik, chunki hali investitsiya qilishda davom etyapmiz. Biz IPO ga chiqqungacha mana masalan 2024 yilga oldimizga plan qo'ygan bo'lsak, 2024 yilgacha biz yana qo'shimcha investitsiyalar qilamiz. Любой biznes endi asosiy mana aytyapsiz, 3 xil yo'li bor baholash biznesi. Asosiy yo'li bari cash flow de. Ya'ni cash flow o'sha diskontirovaniy денежный поток deydi. O'sha cash flow bo'yicha nima qiladi? Endi uni oddiy matematikada hisoblasa bo'ladi. O'zingiz mana cash flow ya'ni savdo foyda bilgan holda o'sha formulani ishlatsangiz, masalan, 4 yillik, 5 yillik masalan выручканы hisoblasangiz, u bilmadim, balkim boshqacha hisoblayapsizlar-da. Qanchalik baho berish mumkin taxmin? 1 milliard, 10 milliard, 100 milliard. Endi hozirgi kunda to'g'risincha unaqa atsinga qilmaganmiz-da, chunki hali u etap ketib kelmadik-da. Endi biz yetib keladigan etapimizni atsinga qilishimiz uchun biz investitsion loyihalarimizni oxiriga yetkazib olishimiz kerak. O'sha aytganingizdek, savdo sotiqqa yo'l qo'yib, cash flow'larni monitoring qilib, keyin chiqaramiz. Ya'ni uni o'zini formulalari bor. Biz u paytga shu 23 yilda yetib kelamiz. Hozirgi kunda u narsaga yetib kelamiz. Hozirgi kunda formulada uni bir o'tirib hisoblash kerak endi. Lekin uni anaqasi logikasi yo'q-da, chunki bugungi kundagi holatimiz bilan chiqmaymiz da IPO'ga. 3 yil keyingi etapda chiqamiz. Tushunarli. Endi hozir mana shaffoflikka olib kelyapman, ERP qo'yman deganingiz, ko'plar ERP'ni bu IT proyektda biladi-da. Vaholanki, mana hozir ichiga kirdinglar, o'zi kim vositasi bu IT proyekt emas, bu biznes protsesslarni o'zgartirasiz-da. U ma'no reforma, revolyutsiya qilyapsizlar-da hozir. Любой transformatsiya bu odamlarni, xodimlarni qarshiligiga olib keladigan narsa. De, shu yerda lifehackni bersangiz, hozir mana qani nima muammoligi duch kelyapsiz, nima yechimlari bor? Mana chunki ko'p tadbirkorlar o'zini biznesini o'zgartirishga o'zi yetib kelyapti, o'zgartirmasam bo'lmaydi degan. Lekin ko'plar orqaga qaytyapti nimaga? Chunki komandasiga kelsa, komandasi aytyapti, shundoq ham yaxshi ishlayapmiz. Nima qilamiz o'zgartirish qilish degan gaplar bor. Sizlarda ham shunaqa gaplar bormi yoki sizlardan ham bir diktator sifatida qo'l bilan stolga urasizda bo'ldi, qilamiz desangiz, hammasi qilinib ketadimi? Endi hozirgi kunda kompaniya katta bo'lgandan keyin u bittada qilinib ketishi qiyin masalada, ya'ni korxona kichkina bo'lsa, balki masalan 10 ta, 20 ta odam ishlaydigan kompaniya bo'lsa, hammasini yig'ib bir tushuntirib, o'sha paytda o'tib ketishingiz mumkin. Lekin IT ni o'ziga keladigan bo'lsak, IT ni ham men qanaqa tushunaman? IT o'sha biz bir necha yil oldin ishxonadan 60,000 bo'ladi, kelib Windows perestanovka qilib beradi yoki nima qilib beradi? Kartaj almashtiradi. O'zi aslida o'sha narsa ham hozir o'zgarmagan. Hozir IT center deyapmiz, lekin IT center ham ishi qanaqa? U sizga kelib, mana reshenya deydi. Mana anaqa komfortni senga reshenya bor. Mana anaqa senda imkoniyat bor deydi. Lekin uni ishlatish, ishlatmaslik uje odamlarni, kompaniyani mentalitetiga bog'liq. Ya'ni biz hozirgi kunda qanaqa patot qo'yamiz? Ya'ni bu ERP tizimani vnedreniya qilish, umuman bu narsani ishlatishda biz nima instrument bo'lsa, hammasidan foydalanamiz. Ya'ni nima instrument? Birinchisi shu aytganingizdek qattiq qo'lli. Ya'ni birinchi navbatda o'sha umumda rahbariyatda bunga xohishi, istagi bo'lishi shart. Birinchi immunitet shu. Ikkinchi immuniteti biz xodimlarimizga, ya'ni o'sha bizdan keyingi bo'lgan pog'onni, ya'ni o'zimda tarixga qarasangiz ham Amir Temur ham katta bilan lashkarni boshqarganda 10 boshi bo'lgan, 100 boshi bo'lgan, 1000 boshi bo'lgan. Hozir biz misol uchun 10 ming boshi bo'lsak, 1000 boshlarimiz, 100 boshlar hammasi bilan birinchi ular bilan ishlaymiz. Keyin qolgan komandalarga bu narsani tushuntiramiz. Ya'ni qanaqa ma'noda tushuntiramiz? Bu narsani mana hozirgi kunda qanaqa ishlayapmiz? Bu narsani qilsak maqsad qanaqa bo'ladi? Ya'ni u narsaga kirishdan oldin oxirgidagi maqsadni hammaga yetkazib berish. Ya'ni misol uchun biz ham bir katta loyihalarimizni yoki bir o'zgarishlarni boshlayotganda men o'zim prinsipim bor, hamma rahbarlarni yig'ib bir o'zim prezentatsiya qilib beraman. Ya'ni hozir qanaqa holatdamiz, bu narsani qilsak nimaga olib keladi? Bu narsani, ya'ni buni moliyaviy pluslari, psixologik minuslari va ishni yengillashtirishga. Bu narsa endi misol uchun har bitta rahbarlarning orasida bu narsani mohiyatini yetib tushunsa, u ishni bajarishi unga oson bo'ladi. Chunki nima ish qilayotganini biladi, bu nimaga olib kelishini biladi. Albatta, men endi ayta olmayman, unaqa muammomiz yo'q deb. Konechno, bu har bir sohada bo'lganidek, o'zgarishlar, bu narsani qabul qilishlar qiyinlashadi. Lekin asosiysi men o'ylaymanki, bizaniki asosiy vazifamiz bu narsani mohiyatini xodimlarga to'liq yetkazib berish. Bu narsa nimaga kerak, kompaniyaga nimaga kerak. Endi umumda aytadigan bo'lsam, bu hamma ishlar o'sha aytganimdek, shu tabiatdan hamma narsani o'lishi bor, tug'ilishi bor. Ya'ni inson ham agar o'zini sog'lig'iga qarab yursa, o'ziga ya'ni shu aytganimizdek, sport bilan shug'ullansa, sog'lig'iga qarab yursa, umri uzayadi.
Ya'ni kompaniyada ham xuddi shunaqa narsa. Ya'ni kompaniyada bu masalan shu ERP sistema kak sport bilan shug'ullanadigan narsa. Sport bilan shug'ullanmasang ham bo'ladi, lekin ertaga nima deydi, ortiqcha vazn paydo bo'ladi, mazasi bo'lmaydi, boshqa bo'lmaydi, u ta'sir qiladi. Ya'ni buni mohiyatini shunaqa yetkazib berishga harakat qilyapmiz. Zo'r zo'r lifehack berdingiz. Ya'ni ko'p korxonalarda bu narsa yo'q, chunki ko'p korxonalarda buyruq orqali qilishga harakat qiladi. Buyruq orqali transformatsiya qilish mumkin emas. Hozir shu fikrni ham tasdiqlayapsiz. Ya'ni siz rahbar bo'lib turib, siz xodimlaringizga nima qilmoqchi bo'lsangiz ham, qaror har bir qaroringizni sotishingiz kerak. Shaffoflik shundada, sotishingiz kerak. Ya'ni ko'ndira olishingiz kerak, ularni qiziqtira olishingiz kerak. O'sha qiziqtirgandagina bu narsa bo'ladi. Keyinchalik ham o'zi qanchalik hozir mana uje adashmasam 1-2 oydan beri uje vnedreniye ketyapti, ERP-ni. Qanchalik o'zingiz qatnashib turasiz shu jarayonda? Yo, endi birinchi o'chirdi bu katta transformatsiya bo'lgani uchun baribir o'zingiz qatnashmasangiz bo'lmaydi. Haftasiga kamida 4 soat vaqt ajrataman. Bu narsaga kursga kirib, nima muammolar bor, qanaqa narsa bor. Lekin sab bo'yicha men o'zim o'ylaymanki, eng katta qilgan ishimiz bu kompaniyada ishlayotgan eng kerakli, eng operatsionniy ish ichida yurgan xodimlarimizni qaysirlarni polniy stavkaga, qaysirlarni 70% stavkaga o'tkazdik. Ya'ni umuman proyekt arxitekturasini qilishga, uni ishini to'g'ri olib borishga, joyida ishini berish uchun biz eng asosiy xodimlarimni yerdagi tashladim. Chunki ular o'shaning ichida yurib, rishini berish tezroq bo'ladi. Lekin undan tashqari o'zim ham bu narsaga anoq qilaman. Zo'rga gapirdingiz, ya'ni siz SAP'ga, ya'ni mana shu transformatsiyaga fastatishni prinsip bo'lmasdi. Ya'ni kim bo'sh turibdi demasdi. Da, Har bir bo'limda eng zo'rlarini qo'ygan. Eng zo'rlarini qo'yganmiz. Sababi u ishlash tizimini, uni ichini ulardan yaxshi hech kim bilmaydi. Qanaqa qilib uzolgansiz? Og'ir masala-ku. Endi biz SAP'ni o'zi, ya'ni ERP'ni o'ziga kelishimizga qachon ancha vaqt ketdi-da. Mani ko'pchilik tushunmadi. Nimaga cho'zotdi? Nimaga rishini bermayapti degan aqli bo'ldi. Biz ERP'ni vnedrenasini boshlashdan oldin kadr tayyorladik. Ya'ni har bir tushi olishim kerak bo'lgan kadrlarni taxminan bilardim. Qaysi birini olamiz? Ularni o'rniga ular bo'lmagan paytda ishni davom ettirish uchun boshqa kadrlarni yonidagi qo'shimcha kuch tayyorladik. O'shani tayyorlaganimizdan keyin ololdik ichidan. Ya'ni ularga zaminni tayyorlab, keyin ularni qilgan. Albatta. 5ta odam ishlayapti, faqat shu transformatsiya bilan shug'ullanyapti. Hozirgi kunda endi outsource bilan birga qo'shib to'plasam, bir 100 ga yaqinlashdi hozir. 5ta odam faqat shu ERP bilan umuman jarayonlarni o'zgartirdi. Da. Sabotaj bormi? Sabotaj to'g'risini aytsam, hali boshlanmadi, lekin umuman bu narsani ana qanaqadir tayyorgarchiligimiz ham bor bu narsaga, lekin maksimal harakat qilamiz. O'sha boyiga aytganimdek, buni effektini, buni mohiyatini yetkazib berishga. Lekin hali sabotaj bo'lmadi, lekin sabotaj bo'lsa, bunda o'sha boshqa instrumentlardan foydalanamiz-da endi. Tushunarli. Qarang, kadrovoy dialektika degan narsa bor-da. Bu degani, mana Akfa bar o'sib kelyapti. Demak, korxona o'sayotganda, korxona endi o'sish boshlagan jarayondagi foydali bo'lgan insonlar o'sgandan keyin uje foyda istemaydigan bo'ladi. Va juda ko'p xodimlar korxona bilan birga bitta tempda o'zgarishga tayyor emasdi, qolib ketib qoladi. Bunaqa insonlar bormi komandada va bunaqa insonlarni nima qilasiz? Endi bizani kompaniyamizda hozir 9000 ta xodim bor-da. 9000 ta xodim endi stajlarini qarasangiz 10 yil, 15 yillik stajlari bor. Lekin umumda baribir kompaniyani rivojlantirish paytida menimcha bu faqat bizani kompaniyada emas, ko'p kompaniyalarda shu aytganingizdek, yengilliklarga, yangi o'zgarishlarga ko'pchilik tayyor bo'lmay qoladi. Yoki kutgan effektsiz olamiz. Bunaqa holat bizda ham bor. Bunaqa kadrlar yetarli, lekin o'sha kadrlar bilan birinchi maqsadda nima qilamiz? Biz ya'ni shuncha yil mehnat singan kadrlar, shuncha yil ishlagan odamlarni chetga surib qo'ya olmaymiz. Ya'ni ularga maksimal darajada shu qo'shimcha o'qitishlari, ya'ni ularni yangi yo'nalishga yo'naltirish bo'yicha to'liq ish olib boramiz. Mana shunaqa muammolar bilan men ham duch kelganman. Shu qo'shimcha narsalarni o'rgatib, yo'nalish ko'rsatib, bu vaziyatdan olib chiqib ketganmiz. Agar o'sha vaziyatda ham yo'nalish bermasa, baribir eski xodimlarni, o'sha o'pti bor xodimlarni kompaniyani tarixi, kompaniyani qadriyatlarini juda yaxshi biladi. Ya'ni yo'kida xodimlar bor, boshqaruvni yaxshi bila olmasa ham, texnik bilimlari kuchli bo'ladi. Biz ya'ni kompaniyamiz katta, loyihalarimiz ko'p bo'lgani uchun maksimal darajada ulardan baribir foydalanishga imkoniyatimiz bor. Endi agarda
umuman yani ikkita instrumentimiz ham ish bermasa, unda bizga xodimlarga yani o'ziga taklif qilamiz. Ya'ni o'zini qanaqa ko'ryapti, o'zini nima taklifi bor, o'zini nima yo'nalishi bor. Ya'ni bizda maksimal darajada ya'ni kadrlarimizni qadrlash bizga yani bir o'zimizni qadriyatlarimizdan bittasi-da, u narsani chetga surib qo'ya olmaymiz. Shuning uchun maksimal darajada o'sha eski xodimlarni yangi xodimlarga birinchi o'rgatadi. И ular bir-biri bilan o'qitalmashadi, fikrlashadi va rivojlanishda davom etadi. Ya'ni sohamiz ko'p bo'lgani uchun davom etaveradi. Lekin siz hozir oddiy xodimlar to'g'risida gapiryapsiz-ku. Ko'pincha kadr o'zgarishiga bu 4 menejerga tushib qoladi. Yo'q, men bu hozirgi aytgan narsam 4 menejerlarga ham kasaysiz. Ya'ni kompaniyani o'sha ani boshida rivojlanish paytida, tug'ilish paytida turgan kadrlarimiz bor. Ular misol uchun hozirgi yoshligiga qarab, yoshligiga nisbatan til bo'yicha, boshqaruv bo'yicha bilmasligi mumkin, lekin ularni o'zini kuchli bo'lgan taraflari bor. Ularni kuchli tarafidan foydalanishni bilish, foydalana olish bu uje kompaniyani boshqarayotgan katta rahbarlarga bog'liq narsa. O'shaning uchun bunaqa muammolar bizda bor, bunaqa muammo menimcha postoyanno davom etadigan narsa. Buni rishenasi o'sha aytganimda demokratichni podход qilib, buni rishenasini topish. Ya'ni boyiga aytganimizdek, transformatsiyani men o'zimning prinsipim revolyutsionniy narsa bilan emas, evolyutsionniy bilan o'tish xohlayman. Ya'ni yangi narsaga evolyutsion, ya'ni eng effektivlisi menimcha shu hisoblanadi. Endi aro bir ideal dunyo tuzyapsizda, yasayapsiz qoldi, lekin ko'pincha mana hozir aytasiz, o'qitamiz deyapsiz. O'qish xohlamayapti, o'qishi. O'zgarishni ham xohlamayapti, chunki bu ishonadi. Eski ishlagan yaxshi deb biladi. Plus undan tashqari xo'jayinga yaqin inson bo'lishi mumkin, qarindosh bo'lishi mumkin, o'rtoq bo'lishi mumkin. Bunaqa vaziyatda nima qilasiz? Bu sizning ko'tarayotgan mavzu, men juda ko'p uchrashuvlarda tadbirkorlar savolga javob qidirishni so'rashadi. Savol berishadiki, qarindoshlar bor, eski qadrdorlar bor, sodiq insonlar bor. Nima qilaylik deydi. Qarindosh qayda borolmaydi. Ishlab tursa, foydasi tegmasa ham birovlar zarar ham tegadi. Siz endi baribir dollanma menejer sifatida mana shu nima lifehacklar bor? Ko'plab qiynalar, mana qiynalaman ayni holatda. Nima lifehack bera olasiz? Endi bunaqa holatda to'g'risini aytsam, agar shu boyiga yetayotgan instrumentlarim aslida 90% holatda ishlaydi. Ha, 10%. Lekin 10% ishlamagan holatda, ya'ni bu yerda har xil alternativa bor-da. Bizlar endi optimizda bo'lgani, agar o'sha berilgan vazifani, tayyor o'zgarishlarni agar kadr tortolmayotgan bo'lsa, kim bo'lishdan qat'iy nazar, misol uchun bizani sistemada biz rokirovka qilamiz, rotatsiya qilamiz. Chunki kompaniyaning intereslari baribir o'sha qaysidir shaxsi intereslaridan baland turadi. Shunaqa pavlomochalaringiz bormi? Shunaqa pavlomochamiz bor. Endi rahbar bo'lganimizdan keyin misol uchun rotatsiya qilishga, rokirovka qilishga pavlomochamiz bor. Lekin boyiga yetgan narsa, u insonni o'sha chetdan ishdan surib qo'yib, uni boshqa ish bermasdan uni xorlash anaqamiz ham yo'q bizda. Maksimal darajada uni o'zini bilimiga mos, o'zini o'pitiga mos, o'zini tajribasiga mos maksimal pozitsiya berishga harakat qilamiz. Lekin chetga surib qo'ymaymiz, chunki baribir o'sha aytganimdek qadriyatlash bor. Lekin bergan vazifamizga to'g'ri kelmasa, rokirovka qilamiz. Ya'ni bu narsa kompaniyaning intereslari, kompaniyaning nimalari birinchi o'chirib turadi. Bu narsa tushungan zo'r narsa. Haqiqatda xo'p, mana hozir aytyapsiz, katta zo'r strategiya qilgansizlar. Ya'ni IPO'ga chiqish, IPO'ga chiqish o'zi juda muhim narsa gapirdingiz, bu jarayon. Bu o'zgarish jarayoni mana bu strategiya, deb mana strategiya qildingiz. Bu strategiyani endi bajarish uchun komandangiz bor. Bu komandangiz mana ko'p tadbirkorlarda ko'radigan xatoim, sizning miyingizda bor strategiya, qog'ozda ham bo'lishi mumkin bu strategiyani. Komandani KPI'ga bog'lanmagan. Siz shu top menejerlarni shu strategiyaga erishish uchun nima KPI bergansiz? Qanaqa rahbarlarga erishish uchun? Bizda birinchi navbatda strategiya bo'yicha, endi strategiya faqat miyada yoki rahbar miyasida yoki qog'ozda bo'lmasligi uchun birinchi navbatda strategiyani maksimal darajada oddiy, konkret qilganmiz. Ya'ni o'qigan odam bittada tushunishi uchun. Birinchi navbatda. Ikkinchi navbatda shu aytganimda kompaniyaning umumiy strategiyasi bo'yicha rahbarlarni yig'ib, ularga o'zim birinchi o'chirib tushuntirib berganman. Har yig'ilganimizda misol uchun qaysidir rahbarlar bilan har oy yig'ilamiz, qaysidirlar bilan 3 oyda bir yig'ilamiz. Qayta-qayta o'sha narsa bo'yicha gaplashamiz. Agar adaptatsiya qilish kerak bo'lsa, adaptatsiya qilamiz. Lekin KPI bo'yicha biz faqat hozir mana butun holding bo'yicha shu strategiya va aniq sifralar asosida, ya'ni KPI ham izmeriy narsa, o'lchash mumkin bo'lgan narsaga qo'yib bo'ladi. Ya'ni o'lchash mumkin emas bo'lgan narsaga KPI qo'yib bo'lmaydi.
hozir butun kompaniya bo'yicha 50% rahbarlik biz KPI qo'yib oldik. Ya'ni o'sha o'zini aniq o'lchash mumkin bo'lgan sonlar, maqsadlar, sroklarga nisbatan KPI'larni qo'yib bo'ldik. Lekin biz qanaqa qilamiz? Masalan, ingliz tilida aytganda input KPI bor, output KPI bor. Ya'ni input KPI degani biz xodimlarni o'sha aniq maqsadini belgilab, sonlarni hamma qilish kerak bo'lgan ishlarni aniq ko'rsatib berib, konkret va oddiy ko'rsatib berib, ikkinchisi ularni moliyaviy tarafdan rag'batlantirish, ularni ya'ni xayolni buzilmasligi uchun, boshqa tashvishlarga o'g'ri bo'lmasligi uchun moliyaviy tarafdan motivatsiyasini ushlaymiz va uchinchi tarafda umumda bir team building degan narsa bor, komanda narsa. Mana shu uchta narsaga men o'zim prinsipi qattiq e'tibor beraman. Shu kungacha avansga ketaman. Chiqotgan narsa uje buni rezultatini beradi. Ya'ni men chiqotgan narsani o'lchab o'tirishim shart emas. Chunki bu uchalasi agar to'g'ri ishlamasa, yaxshi narsa chiqmaydi. To'g'ri. Endi o'sha oxirida chiqotgan, ya'ni output KPI kontrol qilish uchun hozir sistemani rendering qilamiz. Ya'ni bu yerda hamma bazani tayyorladik, platformani. Endi buni bajarilishini kontrol qilish uchun u yerda izmirenga qo'yamiz. Lekin men aminmanki, agar insonlarga to'g'ri motivatsiya berilsa, to'g'ri imkoniyat berilsa va o'sha inson qo'lidan keladigan kadr joyiga qo'yilsa, albatta output KPI bo'ladi. Bu Akvani ko'p zavodlardan bittasimiz. Ozgina bir ma'lumot bersangiz, qayerdamiz hozir? Nima jarayonlar bo'ladi? Biz hozir Akvaplast zavodidamiz. Akvaplast zavodimiz 1 yilda 50 ming tonnaga yaqin PVC profil ishlab chiqaradi, ya'ni eshik va romlar uchun. Shu zavodimiz mana xudo xolisi 1 yildan oshdi bu yerda bitirganimizga. Bu loyihamizni ham shu yonimizda qo'shnimiz alyuminiy zavoddan keyin boshlaganmiz. Lekin bu ham o'sha maksimal darajada dunyo standartlariga javob beradigan, hamma sifat tarafdan hamma mahsulotlarni turi, ularni ya'ni umumda texnik nimalari tarafdan hamma talabga javob beradigan zavod. Bu yerda asosiy hamma abonementlarimiz Yevropadan keltirilgan. Bu zavodimizga o'zi o'tgan 2019 yil oxirida prezidentimizdan tashrif buyurgan edilar. Hozir nima bilan farq qiladi boshqa zavodlardan? Birinchi navbatda endi biz bilasiz, mana katta hajmda ishlab chiqarish bo'lgandan keyin mahsulotni tan narxi ham past bo'ladi. Va abiyon hisobiga. Ya'ni biz bu yerda endi eng katta pluslardan bittasi, ya'ni Navoiyga mana hozir bu zavodimizni qurdik. Navoiyda masalan hozir Navoiy azotni qoshida PVC granul ishlab chiqarish boshladi. Biz bu xomashyo o'zi Xitoydan olib kelardik. Endi hozir etapma-etap Navoiyga o'tib boramiz. Endi bizda bu yana ham bizning tan narximizni tushirib berdi. Ya'ni sotsialistni bizning narximizdan tan narximiz tushgandan keyin bu ichki bozorda ham, tashqi bozorda ham bizni raqobat bardoshligimizni kuchaytiradi va ko'proq imkoniyat beradi. Endi umuman Akvaplast to'g'risida gapiradigan bo'lsam, bu ham bir Akvan tarixida bir tarixiy nima yo'nalishidan bittasi. Ushbu yo'nalishni ham boshida shu boshlagan, shu yo'nalish bo'yicha ishlarni tashkillashtirgan rahbar Ismoil kelgan odam, ular 19 yoshlarida boshlaganlar bu narsani. O'sha katta rahbarimiz bir vazifa berib, bu mahsulotni birinchi o'sha Turkiyadan profil o'zini import qilish boshlangan. Keyin bu mahsulotni yana ham o'zimizni etapma-etap lokalizatsiya qilish boshlangandi. Endi Akvaplast bo'yicha ham aytiladigan narsa, ushbu sohamizda endi PVC mahsulotlaridan eshik rom ishlab chiqarish uchun kerak bo'lgan har xil turdagi profil ishlab chiqariladi. Ushbu profil namunalari, ushbu profilni ya'ni umuman xalqda ham bizani o'sha B2B segmentimizda ham insonlarning ongida nima qolgan, sifat darajasini 15 yildan beri ushlab keladi. И biz bu zavodimizni yana nima qildik? Ya'ni o'sha umumda ishlab chiqarishni optimallashtirish, ishlab chiqarishni tan narxini raqobat bardoshligini oshirish uchun biz ya'ni eshikrom yasayotganingizda bu profil o'zi bilan ishingiz bitmaydi. Unga qo'shimcha kerak bo'lgan detallar bor. Ya'ni ichida metal usilitel deymiz, qo'shimcha nima rezinkasi deymiz, o'yinida ishlatiladigan narsalar, hamma mahsulotlarni ishlab chiqarishini baqqa olib keldik. Ya'ni biz mijozlarimizga mahsulot yetkazib berayotganimizda bitta zavodni o'zidan komplekt bo'lib mahsulot chiqib ketadi. Ya'ni u xabga borgandan keyin uni rasmiylashtirish, uni to'g'ri yo'naltirish, uni mahsulotni mijozga yetkazib berishlarni hammasi optimizatsiya bo'ladi. Ya'ni umuman o'zi ishlab chiqarishda har bitta harakatingiz xarajat. To'g'ri. O'sha harakatni faqat kerakligini qoldirish, uni optimal qilish bizani, ya'ni ishlab chiqarish tarafdan bizga eng muhim bitta omillardan bittasi. Shuning uchun bu zavodimiz ham o'zi ko'p chet eldan nimalar keladi. Aslida mana hozir biz 3 yil oldin aytardik, O'zbekistonda bunaqa zavod yo'q edik.
2 yil oldin esingizda bunaqa zavod yo'q dedik. Endi hozir dunyoda analogi bo'lmagan zavoddan bittasi. Ya'ni bitta lokatsiyaning o'zida har xil turdagi, ya'ni PVH profil, PVH ya'ni butlovchi mahsulot deymiz, shu butlovchi mahsulotlarni bitta lokatsiyada katta hajmda ishlab chiqaradigan bozorlar dunyoda yo'q. Dunyoda, ya'ni bu sohamiz ham o'ziga yarasha avtomatlashtirilgan. Dunyoda yo'q, chunki bu boshqa tadbirkorlikka kerak emasmi dunyodagi sohangizdagi raqiblaringizga yoki imkoniyati bo'lmaganmi bu narsani qilishga? Bu narsaga mitsil samrasini bu narsaga endi imkoniyat bo'lmagan desak ham to'g'ri bo'ladi, chunki o'z aslida nima qaramiz, biz ham dunyoni tajribasidan kelib chiqib boshqatdan g'ildirak yaratishimiz shart emas-da. Biz mana AKFA'da biz o'rgangan narsamiz dunyodagi maksimal hamma tajribadan foydalanib turib o'zimizni konsepti yaratish. O'sha o'zimizni konsept bo'lgani uchun bu yerda ya'ni avtomatlashtirilgan IT sohalar, IT bo'yicha ya'ni ishlab chiqarish, boshqarish instrumentlari biriktirilgan bo'lki, ya'ni har tomonlama bu sohamizni optimallashtirib bir asosiy bir qanaqadir yo'nalishga yetib kelganmiz. Laboratoriyadamiz ham tushunish bo'yicha nimalarni tekshirasiz deb o'tdi laboratoriyada. Endi PVHda endi asosiy narsa bu massasi, ya'ni smes deymiz. Ya'ni bu PVHni o'zi ishlab chiqarishda profil ishlab chiqarishda ya'ni ekstruziyadan foydalaniladi. Ya'ni bir zamiz kelib, ekstruziyadan o'tib, qolipdan o'tib bir profil shakliga keladi. Ya'ni laboratoriyada biz uni xim sostavini, fizik, texnik holatini profil tekshiramiz. Ya'ni mahsulotni ya'ni har bitta partiyani o'zini tekshiruv nimasi bor. Ya'ni partiyadan partiyaga rangini to'g'ri kelishi, texnik xarakteristikasidan to'g'ri kelishini laboratoriyada kun davomida, bir sutkada, 24 soat davomida monitoring qilib boriladi. Shu sababdan ham o'sha umuman mahsulot bo'yicha mijozlarimiz ishonchini shuncha yildan beri ushlab kelayotganimiz ham bir nimasidan sabablardan bittasi. O'zi laboratoriya lubiy ishlab chiqarish juda qimmat narsa hisoblanadi. Mana shunaqa laboratoriya qurish necha pulga tushadi? Endi bunaqa laboratoriya, endi bu laboratoriyaga o'rtalama 300 ming dollar investitsiya qilganmiz. Laboratoriyaning o'zi. Endi laboratoriya ham mahsulotga qarab har xil. Masalan, alyuminiy laboratoriyasi boshqacha investitsiya qilish kerak bo'ladi. Granulaga boshqacha investitsiya qilish kerak bo'ladi. Metalga 300 ming dollar. Endida PVH mahsulotlarga o'rtalama shunaqa laboratoriya tashkil qilingan. Bu tijoratlar. Bu yerda mana 50 ta ekstruderimiz bor. Ya'ni ekstruderimizda o'sha profilli har xil tipdagi profilli sistemalarni mahsulot anaqa PVH profil chiqadi va qolganlarida podokonnik ham ishlab chiqariladi. Ya'ni bu seximizning orqa tarafida katta sex bor, u sexda o'sha PVH granula massaga keltirilib, ekstruziyaga avtomat podachi bo'ladi. Podachi bo'lgandan keyin profil mana o'zingiz ko'rasiz chiqib ketadi, tayyor profil chiqib ketadi. Mana ko'rinishda bo'lar ekanda. Shunaqa ko'rinishda. Ya'ni bu zamisi masalan oq rangi bo'ladi. Oq rangi bo'ladi, jigarrang rangi bo'ladi, servis bo'ladi. Kul rang bo'ladi. Mana shu holatda chiqib ketdi. Sovutilgan, to'g'rimi? Uzi sovutilgan bo'ladi. Zo'r. Ekstruderlikni hammasi Avstriyadan keltirilgan, Avstriya Avstriyski. Zo'r. Xo'p. Boy mana KPI masalasi qolib ketdi. Aha. Men gapingizni tushunishim bo'yicha sizda qanaqadir jamoaga qo'yilgan KPI bor. Ki bog'lamas. Aha. Lekin kollektivni KPI'dan tashqari individual KPI'larim bormi bolalarning yoki yo'qmi? Endi qanaqa narsada bizga agar men ko'pincha biznesni tabiat bilan, sport bilan solishtirishni ko'raman-da. Misol uchun futbolni kamandan olib qarasangiz, bizda oldin bo'lardi-yu, misol uchun faqat Mirjalol Qosimov bo'lardi. Lekin ana futbol tarafdan bir O'zbekiston qanaqadir jahon chempionatiga chiqa olmaganimiz oshiq qilganmiz-da. Ya'ni men nima demoqchimanki, bizani kompaniyada ham umuman biznesda ham bu jamoaviy o'yin. Ya'ni KPI umumiy jamoaviy bo'lish kerak deb o'ylayman. Lekin ya'ni futbolda himoyachi bor, polzashchitnik bor, hujumchi bor. Hammasining o'zining pozitsiyasi bor, o'zining ključevoy KPI bor, fizikiy podgotovkasi bor. Ya'ni insonlarga nima KPI aytsak, masalan, aytaylik, savdo bo'limining rahbari, uni KPI qanaqa bo'ladi? Uni birinchi o'chirda jamoaviy o'zining maqsadlari bor, o'zining strategiyasi bor, oldiga qo'yilgan vazifalari bor. O'zini KPI, imini o'zini tajribasi, o'zini rus tilida aytganda naviklari, ya'ni shu savdoga bo'lgan o'zini bilimlari, savdo bo'limi bu, savdo bo'limi rahbari. Formulasi qanaqa KPI? Nimaga bog'liq? Mana misol uchun 100 so'm, aytib 100 so'm oylik oladi, qanchadir yana bonusi bor. O'sha bonusini nimaga qarab berasiz? Ya'ni birinchi navbatda umumda savdo siyosatini to'g'ri olib borish, ya'ni bizda mahsulotlar bor, kompaniyani ya'ni interesi o'sha mahsulotlarni ko'proq sotish. Ya'ni aytamiz-ku, rus tilida aytgan dobavlenniy stoimost bilan. Hozirgi kunda misol uchun o'ziga yarasha ekonom segment bor.
standart segment bor, premium bor. Ya'ni biz har doim o'sha ekonomdan standartga, standartdan premiumga o'tkazishga harakat qilamiz. Misol uchun o'sha umum sotuvda o'sha ya'ni sotnashini deymiz, mana masalan standart mahsulot qancha sotilyapti, premium mahsulot qancha sotilyapti, ekonom qancha sotilyapti. O'shanga qarab kompaniyaning yildan yilga qo'yib bergan o'zining pokazatellari bor. Umumda, ya'ni kollektivda. Ikkinchi yo'nalishi, misol uchun kompaniyaga bo'layotgan umum, ya'ni savdo bo'limini qilayotgan ishidan keyin kompaniyaning bozordagi o'rni bor. Ya'ni bozorni necha foizini tashkil qilib, bizani ya'ni hajmimiz bozorni necha foizini tashkil qilyapti. O'sha hajmdan belgilangan KPI'lar bor. Undan tashqari, misol uchun sotilayotgan mahsulotlarni turiga qarab, yo'nalishiga qarab, ularni misol uchun mijozlarga qilayotgan servisiga qarab aniq belgilangan misol uchun ko'rsatkichlari bor. Yoki misol uchun neaktivniy klientskiy baza deymiz, aktivniy klientskiy baza deymiz. Neaktivniy klientskiy bazadan aktivniy klientskiy bazaga nechta qanaqa klient o'tkazilyapti, qanaqa bo'ldi. Ya'ni uni nimasi pokazatellari ko'p, lekin asosiy misol uchun yo'nalishi bo'yicha biz minimallashtirishga, ya'ni konkretlashtirishga harakat qilganmiz. Shuning uchun qisqa-qisqa KPI'lari aslida shular. Lekin umumda olganda ish boyiga savolingizga qaytadigan bo'lsa, shaxsga nisbatan KPI deydigan bo'lsa, mana shaxsga nisbatan shaxsan o'zimni qo'yadigan KPI'm bu o'zining ishiga kompetensiyasi, o'zining ustida ishlashi, yengilliklarga bor bo'lishi. Hozirgi kunda mana IT bo'yicha mana hozir trend bo'layotgani IT transformatsiyani qanchalik o'zida vnedreni qilayotganiga KPI'ga qarashga harakat qilamiz. O'lchanmaydigan narsalar to'g'risida gapiryapsizda hozir. Siz mana shunaqa bo'lsangiz zo'r deyapsizda, lekin qanaqa qilib o'lchanadi? Misol uchun o'zingni ustingda ishlasang, mana shuncha oylik olasan. Misol uchun bonus. Haqiqatdan bilasiz o'zim ustida ishladim yo'q. Men keladi, aytadi Kamron aka deydi, men o'zim ustimda ishladim deydi. Pul berasizmi yoki qanaqa o'lchanadi bilasiz? Endi o'zini ustida ishlashini birinchi o'chirdi bizda ham bir umumda top menejerlarga ham, keyin ishchilarga ham yaratilgan maxsusan testovi sistemalar bor. Ya'ni ular o'zini bilimlari bo'yicha test topshiradi, ishini qiladi. Lekin to'g'ri aytasiz, mana boyiga o'lchanadigan KPI'ni komandaga qo'yasiz. Lekin individualni o'lchaydigan KPI qo'yish qiyin. Chunki misol uchun mana aytamiz, masalan bitta srokka yoki aytilgan datiga vazifani bajara olmadi. U vazifani bajara olmasligini oldindan bilish, uni to'g'ri prognoz qilish, uni to'g'ri yo'naltirish unda tizimni rahbariyatni ishi. Endi qarang, mana futbolni solishtirib olsangiz, mana futbolga qiziqaman. Futbolda даже IT programmalari bor. Men даже o'zbek klublarida ham ko'rganman. Bu yerda misol uchun napadayushi. Napadayushida nechta udardan nechta gol uradi? Vratar nechta udardan nechta o'tkazmaydi? De, то есть групповой KPI'dan tashqari, ya'ni mana chempionat 3 yil o'zining statistikasi bor. Har birtasining o'zining statistikasi bor-da. Ertaga qaysidir xodim yaxshi yomon ishlayotganda sizning fikringiz emas. Menimcha men yaxshi, men uchun yomon emas. Konkret raqamlar bor. Raqamlar bo'lsa, siz bilasizki, futbolist mana, masalan, futbolistni ham bilasiz. Aytasiz, mana polzashitning deysiz, mana qanaqa raqamlari bor ekan deysiz, mana ko'rsatkichlar bor ekan deysiz. Endi bu travmali chiqib ketdi o'yindan. Sizda bazada xuddi shu ko'rsatkichlarga yaqin bo'lgan odamni topishingiz kerak o'rniga. Lekin ism bo'yicha emas, u bo'yicha emas, yulduzligi bo'yicha emas, konkret ko'rsatkich bo'yicha. Ko'rsatkichlari bo'yicha. Siz hozir aytayotgan gapingiz, aytasizki, menda jamoaviy ana ura-ura deyapsiz-da, hammamiz mana bitta bo'lishimiz kerak deyapsiz. Lekin konkret men sizni rahbar anaqangiz bo'lsam, xodimingiz bo'lsam, men nima qilishimni to'g'ri menga aytib beryapsiz, lekin men qilsam, qilmasam menga moliyaviy nuqtai nazardan ta'sir qilayotgani yo'q-da. Va menga baho berishingiz ham siz subyektiv baho beryapsiz deb qabul qilaman, chunki qayerdadir meni maqtab qo'yishingiz mumkin, qayerdadir meni urishingiz mumkin-da, men tushunolmay qolishim mumkin. Men urishyapti, men maqtayapti, lekin konkret ko'rsatkichlar bo'lmasa. Buni qanaqa boshqarasiz? Endi masalan, o'zi ko'rsatkich deganimizda o'sha individualga nisbatan misol uchun o'lchanadigan ko'rsatkichlar ham bor. Misol uchun biz endi hozirgi kunda mana bu umum baribir kompaniyani общий katta strategiyasini qo'yganimizdan keyin endi uni o'sha bajarilishini ta'minlash uchun ana погружение deymiz-ku, погружение qilamiz-da. Masalan individual bo'yicha aytganimda, masalan umuman futbolni komandadan olishtirsak, misol uchun himoyachilarni misol uchun mana bu buxgalteriya, finans degan bo'lsa, polzashitlikni misol uchun marketing, tam R&D ushaddi, производство bo'lsa, napadayishi har doim ana отдел продажи, ya'ni o'sha golni ko'p uradigan, anuni ya'ni umumda ko'rsatkichlarini ko'rsatib beradigan kompaniyani baribir oxirida prodaja turadi. O'shaning uchun biz o'z KPI o'zini ham ko'proq savdo bo'limidan boshlaganmiz-da. Endi savdo bo'limida misol uchun u yerda masalan umum отделге, ya'ni bo'limga vazifa tushgandan keyin u baribir ildizlarga yoyilib ketadi. Ya'ni har bitta menejerga, ya'ni menejerga masalan siz men aytamanki, sizga men aytdim, mahsulotni turi bo'yicha kompaniyaga qiziq bo'lgan mahsulotni do'lasini ko'paytirish deyapman, to'g'rimi? U bitta yo'nalishda. Lekin ichigimni ochsangiz, masalan Akfa
Akfa savdo bo'limini masalan bitta yo'nalish, ishkirom yo'nalishi bo'yicha savdo menejeri bor. Uni ya'ni aytadi, masalan yozilgan bo'ladi. Masalan bitta Sehavikki u oldin A profilni olardi, endi B profilni olish kerak degan maqsad tushadi unga uje. Bitta uni o'ziga, ya'ni u uning uchun nima qiladi? Boradi, mijoz bilan gaplashadi, tushuntiradi, o'zida atmetika qiladi. Bo'lim ham mijozimni bu mahsulotga o'tkazdim deydi. U tepaga kaskadli bo'lib chiqib ketaveradi. I zadani ham tepadan kaskadli bo'lib tushadi. Chiqish kerak. Chiqadimi yo'q? Chiqadi albatta. Agar chiqmasa bizni umumda masalan qanaqa narsa, bu ani puzzle yig'ilganda edi. Agar puzzle qaysidir joyiga yetmasa, u narsa chiqmaydi. Chiqmaydi. Ya'ni men aytmoqchi bo'layotgan narsam, sizga aytayotganim globalni maqsadda aytdim. Lekin uni agar hozir ichiga chuqurlashadigan bo'lsak, u masalan qarang, sizda katta muammo bor. U katta muammoni mundoq qilib hal qila olmaysiz. Uni maydalashingiz kerak. To'g'ri, albatta. O'sha men aytayotganim endi strategiyani muammo deb qaraydigan bo'lsangiz, katta strategiya keldi. Bo'lingan. U tarmoqlarga bo'linib ketdi, asosiysi shu chiqishi. U chiqishini qatta monitoring qilasiz desiz, bizda endi o'sha hozir obshi o'sha kompaniyaning o'zini yo'nalish bo'yicha, mahsulot turi bo'yicha ko'rsatkichlari bor. O'zi ko'rsatkichlari bo'yicha rezultat ko'ra. Agarda qaysir joyda asechka bo'lsa, qaysir joyda kimdir o'zini vazifasini to'g'ri bajara olmasa, tepada oxirgi kartina. To'g'ri. Keyin biz pogrujatsiya qilamiz, shu muammo bilan ishlaymiz. Tushunyapman. Siz hozir ruchniy upravleniye to'g'risida gapiryapsiz. Qattadir ishlamay qolsa, men keyin chuqurlashaman deyapsiz. Lekin tizimli ravishda, mana men to'g'ri ERP'ni 1 yanvar 23-yilgacha mudiringa qilishim kerak. IPO'ga chiqarishim kerak. Men shu narsa qilsam nimaga bog'liq? Qanaqa nimaga bog'liq? Men ya'ni faqat muddatga bog'liqmi yoki boshqa qanaqa ko'rsatishga bog'liqmi? Va qilsam bonus olamanmi yoki prosta malades yaxshi ko'rishading deb qo'yiladimi? Yo, endi u narsa yoki ani ko'ngillar chiqib oxirida mayli deydi ana mana senga misol bitta gentra podarka deyiladi. Nima qilinadi? Boya o'sha sizga aytgan narsam, misol uchun ishchi o'zini imkoniyatidan ortig'iga bizga maksimal darajada rag'batlantirishga harakat qilamiz. Moliyaviy tarafdan ham, moliyaviy taraf qanaqa qilib, mana shu mexanizmni tushuntiring. Ya'ni mexanizm qanaqa? Ya'ni shu rag'batlantirmani boyga aytayotganim, mana misol uchun ruchniy upravleniye emas, masalan, muammo bo'ladi, operatsionniy holatda siz misol uchun tizimli ravishda misol uchun qaysi raddiyalar bilan boyga aytganimdek, bir oyda bir marta, 3 oyda bir marta ko'rishib, ya'ni shu obshiy maqsadga ketishda nima muammolar borligi haqida obsudlanib bo'ladi va o'shanga qarab adaptatsiya bo'ladi. Lekin misol uchun bizda umumda misol uchun har 3 oyda, har 6 oyda, har 1 yilda bir marta biz oldimizga qo'ygan maqsadlarni tahlil qilamiz. Ya'ni har bitta xodimni, har bitta yo'nalish bo'yicha, masalan, savdo yo'nalishi bo'yicha, R&D, marketing yo'nalishi bo'yicha umum birinchi atdelni o'zini, ya'ni bo'limni o'zini ishini tahlil qilamiz, keyin ishchilarni tahlil qilamiz. O'sha asosida formulalar bor. Ya'ni har bitta atdelni byudjeti bor-da, Alisherga, ya'ni misol uchun savdo bo'limining o'zini byudjeti bor, marketingning o'zini byudjeti bor. O'sha byudjetidan kelib chiqib, o'zini oyligidan tashqari byudjet, ya'ni o'zini oyligi shablon bo'yicha ketadi, ya'ni o'zini har kunlik qilayotgan ishiga oladi. Bundan ortig'ini qilganiga o'sha bonus hisobiga gradingiga qarab oyligi bo'linadi. Misol uchun rahbar qolganligingiz masalan bitta ish qilindi, 10 odam ishtirok etdi. O'sha vazifaga erishdi, rahbarning do'lasi 20%. Uni zamini do'lasi 10%. Uniki 5%. Ya'ni o'sha shu bo'limga yo'nalishga byudjet beryapsiz. Foizni taqsimlanadi. Ya'ni o'sha ishda ishtirok etgan foizga nisbatan lavozimiga grading deymiz, o'shanga nisbatan taqsimlanadi. O'sha ko'rsatkichlarni kunlik ravishda ko'rib turishga imkoniyat bormi xodimlarning yoki bir oyda bir marta biladimi, bajardim, bajarmadimi? Yo'q, uni albatta kunlik ravishda, chunki mana masalan biz olishim bizni strategiya 5 yillik qilganmiz. Plan 5 yillik qilganmiz. Undan 1 yillikga tushganmiz, 1 yillikdan 1 oylikka tushganmiz, 1 oylikdan 1 haftalik, 1 kunlik. Ya'ni har bitta ishlab chiqarish, har bitta savdo, ya'ni xodimlari prodaja o'sha narsani kunlik ravishda o'zini qotgan ishini plan bilan solishtirib tura oladi. Yo'q, qarang. Mana bitta xodimlar nimadir chiqazyapti hozir, to'g'rimi? Qatta ko'rsatkichlari bor. Mana shu tex misolni ko'rsating. Qatta ko'ryaptiki, har bitta xodim o'zini ko'rsatishi. Hozir qancha chiqadi? Mana necha metr chiqadi? 10 metrni hisoblaymiz. Bizda masalan, bu yerda hozir mahsulotga kerak bo'lgan nakleyka ishlab chiqaryapti. Nakleykani ishlab chiqarayotganini, ya'ni abaruniyani PLC'siga mes programma qilganmiz. U dashbordda ko'rinadi. Ya'ni qancha mahsulot chiqardi. Ya'ni mahsulot bizda kiloda bor, kvadrat metrda bor. Xodimlar biladimi? Xodimlar bajaryapti bu ishni. Xodimlar mana ertalab smenaga kelganimda yonida plankasi bo'ladi. Yonida plankasiga asosan bugun qanaqa planimiz bor? I har 6 soatda 5 minutga bo'ladi. Ya'ni qancha mahsulot chiqardik, qancha brak chiqdik,
hozir bu seximizning narigi tarafida monitor bor, ya'ni qancha qildi, qancha qo'ydini ko'rib turadi. Ya'ni qarang, men nima demoqchimanda hozir. Biz endi ko'proq ta'lim ko'rsatuv. Biz maqsadimiz o'rganish, mana shu katta korxona boshqarayotganda nima instrumentlarni ishlatish kerak degan nimada? Men o'ylaymanki, maqsad mana hozir aytyapsiz, mana 50% uni top menejerlik kipaya qildi. Tepadan pastga sekin tushib qo'yasizda. Ya'ni ideal holatda har bitta xodim, mana hozir bular aytyapti, aniq raqamlar yo'q, 4-5 ta deb aytiladi. Lekin aniq 4.3 yoki 5 degan nima yo'qda. Qanchalik bu zarur boshqaruvda, ya'ni har bitta xodim har qanday tin-tinigacha o'zini qilayotgan ishini raqamda ko'rish. Endi o'sha aytganimdek, boyagi ani boshqaruvda aytdik-ku, 10 boshi, 100 boshi, 1000 boshi dedik-ku. Ya'ni bu xodimlarni bir kunlik planini, misol uchun bu xodimlarni o'zini sexni nachalnigi, masteri, boshqasi bor. Bu o'pishi shu plan kelgandan keyin buni planini bajarishi, ya'ni o'ziga nimaga muhim, misol uchun bular aytayotdilar, misol uchun 5 ta chiqaraman, 4 ta chiqaraman. Ya'ni yo'nalishlar bor, prioritet bor. Qattaki yani qo'yganmiz, KPI qo'yganmiz. Qaysi birlarda prioritet bo'lmasa, ular o'zi qancha chiqarishini bilmaydi. Ya'ni avariya maksimal ishlayotgan bo'lsa bo'ldi. Men 5 ta chiqarsam, 5 ta chiqargan deydi. Lekin ideal holatda shu narsa bo'lishi kerak, to'g'rimi? Ya'ni ideal holatda bo'lishi kerak. Ya'ni shu narsani intilishimiz kerak. Ha, ha, ha. Ideal holatda shu narsa bo'lishi kerak. Xo'sh, qattamiz. Hozir bizani o'zimizni korxonamizdan bir alyuminiy sohamiz eng yaxshi ko'rgan, eng ana asosiy yo'nalishlarimizdan birinchisi. Ya'ni hozir bundan oldingi kirgan zavodimiz PVC yo'nalishimiz bo'lsa, ikkinchi asosiy yo'nalishimiz alyuminiy. Bu alyuminiy zavodimiz ham hozirgi kunda dunyodagi eng top zavodlardan bittasi hisoblanadi. Ya'ni bu hozirgi kunda yiliga 40 ming tonna alyuminiy perevodcha qilamiz. Ya'ni buni xomashyodan oxiri har xil yo'nalishdagi profilni holatga keltirish. Ya'ni o'zimizda litiyka bor, ekstruziya bor, ananjirovka, pokraska va boshqalar. Ya'ni alyuminni bitta katta pluslardan bittasi PVC ga nisbatan alyuminni har xil shakldagi profillarni ishlab chiqarish imkoniyati bor. Ya'ni faqat eshikrom uchun emas, balki transport sohasi, yashil energetika, qurilish, kerak bo'lgan har xil soha. Bu zavodimiz 2015 yilda shu boya aytib bergan loyihamiz bo'yicha boshlaganmiz. Hozirgi kunda bu yerda 6 ta ekstruderimiz bor. Bu zavodimizning 30% hajmi eksportga yo'naltirildi. Hozirgi kunda yonimizda mana territoriyada ikkinchi etapini boshladik. U yerda ham asosan baribir eksportga yo'naltirilgan yo'nalishda bo'ladi. Avarnalarning aksariyati Italiyadan keltirilgan, to'liq avtomatlashtirilgan va bu zavodimizda o'sha IT sohamiz bo'yicha именно MES sistemamiz, SAP sistemamiz birinchi bo'lib pilotli shotdan boshlanmoqda. Men tushunishim bo'yicha siz ochgan zavod shu noldan kelib, birinchi o'zim qurganimda, bu yerga kelganimda atrofimizdan cho'l edi. Mana shu birinchi ana ovozisi bilan komanda bilan birga qurganmiz. Bu avaruniyamiz masalan 4000 tonnalik press. Bunaqa avaruniya esangada 2 ta, bittasi Rossiyada, bittasi O'zbekistonda. Ya'ni bu avaruniyamizni bizga katta razmerdagi profillarni qilish imkoniyatini beradi. Hayot. Buni yaqdi. Endi ana boyagi savolingiz bor-ku, plan degan. Ana yeng kelgan ishdan so'rab, men bilan so'rang siz. Men so'rayman. Bo'ldi, bo'ldi. Jon Zahid. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Siz o'takamisiz, operatormisiz? O'takaman. Operator qani? Operator Rossiyaga ketdi. Rossiyaga ketdim. Operator kelsa yaxshi bo'lardi. Chaqiringiz. Siz nimaga qaraysiz? O'takaga qaraysizmi? Sifatiga. Nima ko'rsatishli bo'yicha o'lchaysiz sifatini? Hamma parametrlari, temperaturasi, ishlaydigan nimani og'irligi, elektr chiqib kelishi, profilda chiqishi. Nech foiz brak chiqadi mahsulot? Endi uni aniq ayta olmayman, lekin nimaga siz ani o'tikasiz-ku? Bizlardan shu pressdan bitta shu 17-19% chiqadi. 17-19% brak chiqadi. Ya'ni maksimum. O'zi profil turiga qarab, profil turiga qarab norma qancha bo'lishi kerak o'zi? Norma endi qancha kam bo'lsa shuncha yaxshi, lekin 15 bo'lsa yaxshi, lekin 17-19 chiqadi. 15 bo'lsa aloq hisoblanadi, zo'r. Endi qarang, mana siz bu yerda o'tikaga, ya'ni sifatga javob berasiz, to'g'rimi? Sifatga javob berayotganingizda
19-20 bo'lib ketsa, kimdir sizga qanaqadir chora ko'radimi va 15-chisi kimdir sizga qanaqadir premiya beradimi, nima qiladi? Biz monitoring to'ldiramiz deb, nimadagi boshliqlarga uzatamiz, boshliqlar o'shanga qarab nimada aytadi? O'z sababi, siz shaxsan shaxsiy mas'uliyatingiz qanaqa? Ya'ni yomon ishlasangiz sizni urushib qo'yishadimi, yaxshi ishlasangiz sizni qanaqadir premiya berishadimi yo'qmi? Endi yomon ishlasak qanaqa urushadi? Xo'p, yaxshi ishlasangizchi qanaqa premiya beradi? Yaxshi ishlasak maqtashadimi? Maqtab qo'yishadi. Bo'l, premiya yo'q. Ha? Premiya yo'q. So'rab oling hozir mana, takrorlar ichida. Yo, haligacha yo'q. Bo'l, bo'l. Xudo xolisi. Bo'l. Yo, rahmat. Operator chaqiraman. Endi bu yerda mana Alisherga operator tur. Bazayt. Bu yerda mana abonentni boshqaradigan dashbordlari, ya'ni uni profil nimani, skorosti, keling, keling. Profil skorosti, profil ko'rsatkichlari hammasi bo'yicha operator shu yerdan boshlanadi. I shu mes sistemamizdan shu yerdan yana qarang. Sinovga turib oling. Keling, keling. Keling. Siz nimaga javob berasiz? Mashinaga javob beraman. Liniya 5-dan to'rtga shu pressiya forma loaderlarga chiqarilganicha mahsulotni to'g'risida ishga yuborib tushgancha bo'ldi. Sifat mahsulot sifatiga, temperaturasiga, elektrik temperaturasiga hammasi bilan qarang. Kulli rejangiz bormi? Bir kunda mana shuncha mahsulot chiqarishim kerak degan. Qancha rejangiz bor? Bir kunga mana sizga ikkinchigacha belgilangan reja bor, mana shunga yetib borishingiz kerak. Zo'r, zo'r. Qancha qop ketasiz odatda? Agar mahsulot yaxshi chiqsa, oshib ham ketamiz. Zo'r. Ko'pincha mana yanvar oyida necha foiz bajardingiz qo'yilgan rejadan? Kulli nechadan bo'ladi? Bir kun. Yo'q, kecha necha foiz rejangizni bajardingiz? Kecha qancha rejangiz bordi, qancha bajardingiz? 90% necha bajardi? 90 bajardi. Nimaga 100 bajarilmagan? Nimaga bog'liq? Ko'pincha ishlab chiqarish. Ya berilgan maqsad matritsalar o'sha qolplar bo'lsa, agarda qorpimiz yaxshi chiqib bo'lsa, bemalol natijani tasavvur qiling-da, sizni imkoniyatingiz cheksiz. Pulda, odamda va hokazo. Nima sizga yetmayaptiki 100% bajarish? Nima qilib beraylik? Mana 100% bajarish uchun любой narsa so'rang, qilib beramiz deb tasavvur qiling. Hozircha mana narsa yetardi Alloh. Yo'q, nima qilsa 90 emasdi 100 bo'ladi. Qolib yaxshi qilsa-da. Ha, qolib yaxshi qilsa. Qolib yaxshi. Qolplarimiz bitta emish qilsa edi. Zo'r. Rahmat. Rahmat, rahmat. Yo, bo'l, zo'r, zo'r, rahmat. Bu zavodlarimizda abonentlar to'liq avtomatlashtirilgan. Mana mana shu katta abonentda 3 ta odam boshqaradi. Hoy. U hamma protsess o'zi to'liq avtomatlashtirilgan. Bitta hammasi robotizatsiya bo'lgan bo'ladi, shunaqa. Robotizatsiya bo'lganda. Ha, orqa tarafimizda litenka bor, ya'ni alyumin chushka kelgandan keyin uni eritib bilet holatiga keltiramiz. Xo'p. O'zi ko'plarda bitta tasavvur bordi. Mana shu ish qilyapsiz, mana ichidan ko'rsa, haqiqatda mashhur qotdi. Endi ana haterlar bor, xalq orasida ko'p salbiy bir imijisi ham mana uchun noto'g'ri bo'lsa kerak. Mana Akva monopolist hamma narsani sotib oladi degan har xil gaplar bor. Bu O'zbekiston bozori. Bu narsani men solishtirishim uchun mana aytyapsiz, eksport qilyapsiz. Ana eksport qaysi davlatga qilasiz birinchidan? Mana 30% biz bu yerda eksport ketyapti. Qaysi davlatdan asosan? Eksport bizani umumiy eksportimizni 40% O'rta Osiyoga, 20% Germaniyaga va qolganlari Yevropaning boshqa davlatlari, Litva, Latviya, Estoniya, Finlandiya, Ukraina, undan tashqari Amerika, Kanadaga eksport qilamiz. Ya'ni eksport qiladigan asosiy davlatlarimiz mana shular. O'tdi ham monopolistmisizmi? O'tdi nima tanish bilish bormi? O'tdi hokimni tanishmi? O'zi aslida qanaqa qilib o'tdi? O'zi aslida men aytganim umumda masalan odamlar Akfani tushunadi, Eshirom deydi. Lekin Eshiromning orqasida katta anu hajmda ish yotibdi. Просто biz ko'radiganimiz oddiy Eshirom. Xuddi oddiy Coca-Cola ni ham qo'limizga olamiz, lekin uni orqasida katta производство bor. Ya'ni bizda ham masalan bu siklni to'liq avtomatlashtirish buni to'liq lokalizatsiya qilish ichida de katta mehnat yotibdi. Endi men aytayotganim boyagi monopoliya deganingizga misol uchun bunaqa abonentiyasi bor, ya'ni bunaqa mahsulot ishlab chiqaradigan kompaniyalar O'zbekistonda 4 ta bor. Bizlar bilan qo'shib hisoblang 4 ta bor. Undan tashqari import bor.
O'tdi misol uchun bizani mahsulotlarimiz, mahsulotimizning sifati, mahsulotimizning turlari ko'p bo'lgani uchun shunga yarasha bozorda o'zimizning o'rnimiz ham katta. Eksport tarafdan ham aytganimdek, boy sizga aytdim. Bu zavod qurayotgan paytimizda eksportga Yevropaga, O'rta Osiyoga uni hajmini ko'paytirish uchun yana ham yaqinroq mijozlar bilan ishlash boshlaganmiz. Ya'ni o'tda ham faqat servis. O'zi aslida Akfan tarixini olib qarasangiz, oldin avtoservisdan boshlashgan. Ya'ni servis kelib bo'lgan e'tibor juda ham muhim. O'sha servis hisobiga o'sha mijozlarning roziligi, mijozlarning mahsulotdan ko'ngli to'qligini olamiz. Eksportda ham hozir kunda o'sib borishi, men o'zimcha o'ylashimcha asosiy faktor shunga bog'liq. Ya'ni mijozlar anaqasi, davolniligi. Zo'r. Endi qarang, mana eksportga chiqyapsiz. Endi anu o'zingizni bir chetidan chiqib ketyapsiz, 30% eksport. Orqasida nima ish turibdi? Ya'ni mana jar muxlislarimiz uchun nima maslahat berasiz? Eksportga sotishni boshlash uchun nima qilish kerak? Ko'rgazmalarda qatnashish kerakmi yoki borib har bitta ishni taqlatish kerakmi? Nima qilsak-ki va 10 ta odamdan 100 ta uchrashuvda nechta odamni kontrakt tuzasiz? Endi masalan birinchi maqsad, birinchi navbatda eksportni boshlash uchun ishlab chiqarish o'zini to'liq optimizatsiya qilish kerak. Ya'ni sizni tan narxingiz o'sha siz borayotgan bozorga mos bo'lishi kerak. Zo'r. Bo'lmasam, sizni sotayotgan narxingizga nisbatan tan narxingiz baland bo'lsa, sizni foydangiz kam bo'ladi. To'g'ri. Birinchi navbat. Ikkinchi navbatda mahsulotning turi bo'yicha, sizda unikallik bo'lishi kerak. Ya'ni mahsulotning turi bo'yicha qanaqa mahsulot yetkazib bera olasiz? Qanaqa sotuvchi mahsulot yetkazib bera olasiz? Chunki masalan, biz ham bunaqa zavod qurganimiz o'sha raqobatni oshirish, ya'ni raqobat tarafdan boshqa Germaniyadagi, Rossiyadagi zavodlar bilan bir raqobatimiz bo'lishi uchun biz o'zimizda shu narsani unikallikni yaratdik. Uchinchisi tezlik. Qanchalik tez, masalan, men O'zbekistonga, masalan, bizda eksport eng qiyin taraflardan bittasi Germaniyaga mashinani yetib borish 2 hafta. Lekin o'sha mashinani Turkiyadan zakaz qilsa 3 kunda yetib boradi. Ya'ni bu ham kottan to'sqinlik. O'shaning uchun men aytmoqchi bo'layotganim, biz hozirgi kunda masalan biz boshida eksport qilayotganimizda 100 ta klient bilan gaplashgan bo'lsak, hozir 10 tasi bilan ishlayapmiz. Qolgan 90 tasi bilan ishlamaganmiz. O'ziga yarasha qiyinchiliklari bor. Ya'ni men aytmoqchi bo'layotganim, o'sha sotib olayotgan eksportni sizni mahsulotingizni olayotgan odamga, ayniqsa Yevropada yoki O'rta Osiyoda mahsulot tezligi, sifati, turi juda ham muhim. Lekin u yoqqa chiqishdan oldin optimizatsiya qilish kerak. Ya'ni bizning ichki bozorda kuchli tarafimizdan ham bittasi eksportga moslashganimiz uchun ichki bozorda bizga raqobat qilish bizlar bilan qiyin. Chunki bizning mahsulotimizni optimizatsiya qilib, tan narxini maksimal darajaga tushirib, buni bu har doim yiliga 3%, 2%dan mahsulot tan narxini tushirib boramiz. Sifatga ta'sir qilmagan holatda. Sifatga ta'sir qilmagan holatda. Chunki o'zi arzon narsa degani har doim ham sifatsiz degani emas. Nima hisobiga? Asosan mashtab hisobiga ham, avion hisobiga ham yoki texnologiyalarmi? Birinchi o'chirda texnologiya. Masalan, bu yerda turgan abonementlar, masalan, xuddi shuni Xitoydan olsangiz, Xitoyga 30% ko'proq elektr energiya potrebleniya qiladi. Xuddi shuni. Yokida Xitoykini, masalan, Xitoyki bilan solishtiradigan bo'lsangiz, xuddi shu abonementda 10 ta odam ishlaydi. Bu 3 ta odam ishlaydi. Zo'r. Lekin mana zo'r gap gapirdingiz hozir. Abonement sotayotganda ko'plar faqat abonement narxini hisoblaydi. Narxini hisoblaydi. Lekin umumiy shu abonementni nech pulga tushishini hisoblamaydi. Da. Ana TCO degan termin bor, total cost of ownership deydi. Da. Ya'ni misol uchun siz Xitoydan abonementni 200 mingga sotib olishingiz mumkin-da, lekin yillik xarajatingiz 100 ming bo'lishi mumkin. Yani Yevropada 1 millionga sotib olishingiz mumkin-da, yillik xarajatingiz 10 ming dollar bo'lishi mumkin-da. Da. Shuni hisobiga, ya'ni nimadir sotib olganingizda faqat narxdan tashqari boshqa ko'rsatishlarga ham qaralgan degan albatta, u muhim narsa. Chunki misol uchun ko'pincha to'g'ri, masalan, kapital vajinida ko'pincha misol uchun og'irlik qilgani uchun ko'p korxonalar misol uchun Xitoydan yoki arzonroq abonement olishga majbur bo'ladi. Men tushunaman u narsani. Lekin kompaniya rivojlanayotgan paytda abonementingiz siz aktivingiz. To'g'ri. Abonementingiz birinchi o'chirda qancha yaxshi abonement bo'lsa, shuncha aktivingiz, stabilligingiz ko'p bo'ladi. Ikkinchidan, o'sha abonementning o'zini effekti, ya'ni siz buni yevropaniskini oldingiz yoki Xitoyikini yoki Koreyanikini oldingiz, yevropaskida texnologiya rivojlangan. Ularda tan narxi, ya'ni raqobatchilik o'ta kuchli bo'lgani uchun bu yerda o'sha tan narxi nisbatan ularda ham ishlov bo'lgan. Zo'r. Yaqinda bir unchi bilan gaplashuvdim-da, gap gapirdilar. Hozir endi raqamda adashib mumkin, eslamasligim mumkin, lekin aytayotganki, Xitoy abonementi bo'lsa, bug'doydan yetilik
20% vishisor chiqadi. Olinav chiqadi. Lekin xuddi shu narsani yevropiyaga borib qo'ysa, uje 35% chiqadi deydi. To'ppa-to'g'ri, uje abarundan effektivnisi ham. Uje abarundan effektivnisini hisoblash uchun ya'ni Yevropaga ham bar effektivniroq chiqib qotdi. Tezroq. Lekin men nima qilyapman? Masalan, Xitoyda ham abarundan to'g'ri zakazsiz bo'ladi. U texnikki bilimga bog'liq. Ya'ni abarundan qancha to'g'ri zakaz. Masalan, Xitoyda ham yaxshi narsa chiqadi, lekin uni siz zakaz qilayotganingizda, uni tushuntirayotganingizda o'sha omil muhimki, uni nasqolki to'g'ri zadani tezi berib zakaz qilayotganingiz. Hozir qayerga keldi, nima sexi? Hozir bizda mana bu yerda bizda o'sha boyiga aytganimda ishlab chiqarishda harakat muhim. Bitta faktor bor, mana masalan, profilni ko'rayotgan bo'lsangiz, mashq holati, ya'ni bunaqasiga vertikalni degan bo'lsak, yo'nalish faqat vertikalni. Ya'ni mahsul zavodimizni boshidan boshlab oxiri furiga chiqqungacha yo'nalish vertikalni. Agarda yo'nalish o'zgarib qolgan bo'lsa, bunga holatga o'xshaydi. Bu brak degani. Ya'ni mahsulotimiz konveyer tarafda mana umuman chushka keldi, alyuminiy eridi, ekstruziya bo'ldi, bu sexga mana chiqib keladi-da, bu sexda biz dalsh obrabotkasini qilamiz. Rang berish, misol uchun daraxt sifat qilish yoki kumush rang qilish, har xil yo'nalish bor, masalan, anodizirovka, pokraska, sublimatsiya yo'nalishlarimiz bor. Mana shu konveyerdan ketib, shu sexning o'rtasida upakovka bo'lib, mahsulot chiqib ketadi. Ya'ni ortishi harakat yo'q. Ya'ni shu boyiga tannaq deyotganimga ham bu masalan mahsulotni harakati tannaqda kamida 10% rol o'ynaydi, kamida. Hozir bu yerda nimani oshishyapti? Qana nima qilishyapti bu yerda? Hozir bu yerda mana kakras shu Germaniyaga eksport bo'ladigan mahsulotni bo'yashyapti. Bu mahsulot Germaniyada anu ularda bir dachni joylardan veranda degan narsani yaxshi ko'radi. O'sha verandani sistemalari bu. Ya'ni o'sha veranda uchun ishlatiladigan alyuminiy sistemalar. Uni maxsus kraskada qilishadi buni. Ya'ni ana suv bor joyda namlanmaydigan, zanglanmaydigan kraskada qilishadi. Qoyil. Qoyil. Qarang, hozir siz aytyapsizki, unikal deyman deyapsiz-da, mana dunyoda raqobat qilyapsiz. Aha. Даже nemisiga sotyapsiz. Men endi nemisiga sotish o'z ma'nosi juda katta omad ham bu, mana vaholat ham-da. Nemis unikalni nima hisobiga boshqa dunyodagi boshqa davlatdagi raqobatga nisbatan afzalligi tomonlaringiz bor. Endi birinchi navbatda abarudunya, ya'ni asbob uskuna tarafdan preimushtvomiz. Ya'ni biz ta'lim sohasiga kirganimizda biz ham o'sha Xitoy yoki arzonroq kapital vaziyatini talab qilgan abarudunyadan boshlaganmiz. Lekin bozor talabidan kelib chiqib, hozirgi kunda uje balaroq texnologiyada abarudunya, ya'ni ish etganim boyagi katta pressimizda katta razmerdagi profillarni bosish imkoniyatimiz bor. Ya'ni u narsani u bosadigan kompaniyalar dunyoda ko'p bo'lmagandan keyin bizlarda bu narsada preimushtvomiz bor. Nechta kompaniya bor boshlaysiz? Sizlardagi razmer. Ya'ni bizdagi razmer butun dunyoda bo'lsa 50 ta kompaniya bor. Ha. Lekin eski holatimizga qaytadigan bo'lsak, unaqa kompaniya 500 ta bor. To'g'ri. Ya'ni qancha o'yinni qoidasi qiyinlashgan sari shuncha kamayuradi. Emas, kamayuradi. Endi 50 ta ham bari kammasdi. Shu 50 tani qanaqa Endi dunyo bo'yicha bu misol uchun alyuminiy patrubiyasi aslida misol uchun O'zbekistonda kishi boshiga 3 kilo bo'lsa, Germaniyada 15 kilo. Ya'ni alyuminiy bo'lgan talab baribir boshqacha, kattaroq. Ya'ni dunyoning o'zida alyuminiy o'zi baribir ana yashil mahsulot hisoblanadi. Ya'ni qayta ishlanish imkoniyati bo'lgani uchun yashil mahsulot hisoblanadi. To'g'ri. Lekin alyuminiyni sochi oynaga qo'ya olmasangiz kerak-ku, to'g'rimi? Mana ana terlaydi, boshqa qiladi. Yo'q. Hozirgi kunda endi o'sha mahsulotlar turiga qaytadigan bo'lsak, hozirgi kunda shunaqa texnologiyalar chiqqan, ya'ni alyuminiyni o'zidan kompozit qilib turib, bir nechta kamera qilamiz. Hozir yo'q, obrazingiz bor, ko'rsataman. Bir nechta kamera qilganingizdan keyin u issiqni, sovuqni ushlashi boshqacha bo'ladi. Masalan, misol uchun termo degan anu alyuminiy sistema bor. Bu yerda uyingizga qo'ysangiz, misol uchun o'sha oddiy alyuminiy sistema bilan uni farqi, issiq suvni o'chirib qo'ysangiz, misol uchun atapani o'chirib qo'ysangiz, shunaqa rom turgan bo'lsa, issiqlikni 6 soat ushlab qoladi. Agar oddiy rom turgan bo'lsa, 2 soatda uyingiz muzlab qoladi. Ya'ni o'sha issiqlik, ya'ni o'sha energiya effektivnost degan narsa bor. Xo'p, pastga keldik. Hozir yoqib o'tamiz, lekin hozir mana mahsulotlar mana o'rtadan yig'ilib o'sha ust tarafi obrabotka bo'lib kelgandan keyin bu yerda mana upakovka qilishadi. Masalan, bu profilda masalan daraxt sifat profil bu mana. Etek dereva qilingan, boya aytib berdim, birinchi olgan abarunyalarimizdan bittasi mana shu daraxt sifat profil qilinadi. Buni upakovka qilgandan keyin bu o'sha patok bo'yicha darvoza tarafga qarab chiqib ketadi. Xo'p, mana bu eksport to'g'risida gaplashyapti dedi. Eksportda
shuncha optimizatsiya qilib, 100 ta uchrashuvdan 10 ta kontrakt tuzganman deyapsiz-da. Bu degani unikalik tomoningiz bo'lib turganda ham. Bu degani mana hozirdan muxlislarimiz, ko'rayotgan muxlislarimiz balki bunaqa unikalik emasdir mahsuloti. Bularda shans bormi Yevropaga chiqish yoki boshqa davlatlarga chiqish mahsulotini sotishga? Yo'q. Endi o'sha biz aytganimiz baribir birinchi omil O'zbekistonda birinchi omil ishchi kuchi Yevropaga solishtirganda, darajasi Turkiyaga solishtirganda hali ancha past. Shunaqa. Ikkinchi omil elektr energiya, ya'ni gaz, elektr energiya O'zbekistonda boshqa davlatlarga ancha past. Uchinchi omil o'z davlat siyosati ham tadbirkorlikni padeshi qilish bo'ldi. Masalan, bizda ham hozir finansirovaniya bo'yicha shu unikalnis degan joyimiz biz Yevropaga borib, postoplatani taklif qila olamiz. Misol uchun, oplata, predoplata emasdi, mahsulot olganingdan keyin, ya'ni unga qo'shimcha finansirovaniya kerak. Bu tarafdan misol uchun davlat siyosati hozir imkon yaratyapti, shu narsani kreditovaniya berishdi. Lekin minuslarimiz bor. Minuslarimiz nima? Производство bo'yicha navbatlarimizning kamligi, kadr rekvadaniyamiz, geografik lokatsiyamiz. Lekin ikkalasini balansini topish qiyin. Juda ham qiyin. Lekin misol uchun bizani harakatimiz bilan, bizani yo'nalishimiz bilan O'zbekiston o'zida O'rta Osiyoda SNG davlatlarida mening fikrim eksport bo'yicha potensial juda ham katta. Ya'ni shu aytayotganingiz Yevropaga yoki Amerikaga intilishdan oldin baribir mirovoy statistika bor-da, o'zini bozorida kuchli bo'lgan kompaniya u dalniy bozoriga nisbatan o'zini bozorida kuchli bo'ladi. Lekin yonidagi qo'shnilar davlatlarida boshqa davlatlarga qaraganda yana ham kuchli bo'ladi. Ya'ni unga mentalitet yaqin. O'shaning uchun men aytib olamanki, birinchi o'chirdi qo'shni davlatlarimiz SNG kelgan Yevropaga eksport potensiali bor. Shuning uchun hozirgi kunda misol uchun Qirg'iziston, Tojikiston, Qozog'istonga katta hajmda zibit qilsa bo'ladi. Ya'ni o'sha yo'nalish tanlayotganda prioritet tanlash kerak. O'rta Osiyo, SNG, keyin boshqa davlatlar. Endi qarang, sizning mahsulotingiz, ya'ni sizning biznesingiz bir mag'zi deydi-ku, bu siz alyuminiy bilan PVH bilan ishlashni bilasiz. Lekin geografiyada yutqizyapmiz. Bu degani Yevropada bir yoki dengizga yaqin joyda zavod qurgan yaxshi emasmi? Qo'shimcha balki. Unaqa narsa yaxshi, lekin baribir uni bir ekonomikasini hisoblash kerak-da, chunki shu aytdim-ku. Masalan, Germaniyada yoki Italiyada zavod quraman desangiz, u yerda ya'ni naloglar tarafdan ham, elektr energiya resurs tarafdan ham, ishchi kuch tarafdan ham sizning mahsulotingizning hajmi qimmat chiqadi, ya'ni tanlab. Bali bir robotizirovani proizvodstvo to'g'risida gapiryapsiz. Yo, robotizirovani, masalan, qarang, hozir mana ekstruziya qismimizda 3 ta odam dedim. Lekin mahsulot turi har xil bo'lgandan keyin bu seximizni robotizirov qilib bo'lmaydi, chunki mahsulot turi har xil. I eksport bo'yicha yana bitta narsa bor-da, siz yangi bozorga kirayotganingizda, masalan, Germaniyaga biz kirayotganimizda eng qiyin zakazlar sizga keladi. Ya'ni boshqa ilojingiz yo'q. Masalan, boshqa proizvoditellar qimmat berayotgan yoki boshqa proizvoditellar qiyin ishlab chiqarish qiyin bo'lgan mahsulotlarni sizga beradi. O'sha narsa shu etap, biz hozir shu etapdan o'tyapmiz. Agar o'sha etapdan o'ta olib, o'zimizni o'rnimizga ega bo'lsak, keyin proizvodstvoga qulay bo'lgan, proizvodstvoga mahsul aniq bo'lgan mahsulotni keyin kelish boshlaydi. Tushunarli. Hozir mana eksport to'g'risida bir nima insightlar beryapsiz. Eksportda boyagi savolimga yana qaytaman. Ko'rgazmalarda qatnashgan effekt beradimi yoki individual shu ko'rgazma degan joyingizga mana bizani biz fikr bu yerda bir o'zi tariximiz bor. Mana Benkam bu mana Dubayda biz stifkamiz, bittasi Turkiyada biz stifkamiz, Germaniyada biz stifkamiz. Ya'ni bu soha B2B segmentda. Masalan, B2C mana biz tayyor mahsulot ishlab chiqaramiz. O'shaning uchun B2B segmentda, ya'ni bizani sohada vistivka juda ham muhim kontaktlardan bittasi. O'shaning uchun hech foiz mijozni vistivka orqali topgansiz. Hozirgi kunda agar adashmasam, bir kamida 60% mijozlarimiz vistivkadan chiqqan. Ya'ni u yoqqa vistivkaga kelib, sizni kompaniyangiz stendi, prezentatsiyasi juda ham muhim rol o'ynaydi. O'shandan kelib chiqib, ular ham shu narsani atsinga qiladi. Xo'p, qarang, vistivkani va vistivkani ham farqi bor-da. Hamma vistivka ham ishlamaydi-ku. Zo'ri bor, yomoni bor. To'g'ri, to'g'ri. Mana siz sohangizda nima vistivkalar zo'r va qancha unaqa vistivkalar? Nima vistivka foydasi yo'q, faqat imij uchun borib qatnashasiz. Endi biz o'zi foydasi bo'lmagan vistivkaga bormaymiz, imij uchun ham bormaymiz. Chunki maksimal darajada, misol uchun, alyuminiy bo'yicha gaplashadigan bo'lsak, alyuminiy bo'yicha bitta asosiy soha bor, shu alyuminiyum Düsseldorf degan, Düsseldorf Germaniyada 2 yilda bir marta bitta vistivka o'tadi. O'sha vistivkaga obligatoriy qatnashish harakat qilaman, chunki butun alyuminiy olami shu vistivkada yig'iladi. Xuddi shunaqa Germaniyada PVH bo'yicha bor.
xuddi shunaqa oyna bo'yicha bor. Xuddi shunaqa, endi asosiylari baribir kattalari nimada bo'ladi? Germaniyada o'tadi-da, chunki Germaniya bu sohani o'zi asosiy bir ana trendlardan bittasi hisoblanadi. Zo'r. Va o'zi oziq-ovqat sohasida endi ko'proq ishlaganim uchun o'tdi ham shunaqa-da, eksportga chiqmoqchi bo'lsangiz, esingi davlatlarda World Expo bor, Food Expo, World Expo deyiladi, Moskvada o'tiladi har yili fevralda. И ана аноги бар. Бір елі Германия, бір елі Францияда өтеді. Бұл жүр глобальный бір компания таптыш. Яны, яна бітті инсайт ке, қадырек көрсатуымызды, выставке қатнашы керері, экспортнашы оғылан мақшы басы, леке, хар бір дүш кеген выставке барғымасты, o'zini effekt beradigan mustaqillar bor degan xulosa qilsa to'g'ri bo'ladi. To'g'ri. Uni endi analiz qilasiz, ya'ni misol uchun pozitsiyamiz qanaqa bo'ladi. Endi boyiga biz O'zbekistonning ichidagi eksportyorlarimiz bitta narsani aytmoqchiman. Asosiy eksportdan biznesga foyda O'zbekiston miqyosida. O'zi O'zbekistonning bozori hali juda katta. Lekin eksportga chiqib, o'tdi o'sha bo'yotgan talab raqobatni o'rgangandan keyin uni ichida qilgan optimizatsiyasi ichki bozorida shunaqa ta'sirni ko'rsatdi, uni hali hech kim tasavvur qila olmayapti. Chunki biz ham eksportga chiqib, raqobatni sezganimizdan keyin o'zimizni ichimizda, o'zimizni ustimizda qanaqa ishlashimizni tushunganmiz. O'shalarni maksimal darajada mana hozirgi kungacha har kuni optimizatsiya qilamiz. O'shaning effekti bozorda, ya'ni O'zbekiston bozorida sizni kuchingizni belgilab beradi. Ya'ni asosiy raqobat o'sha yerdaligini ko'rasiz. Chunki nima mahsulotni nima potrebitellarni o'zini ham talabi shunga yarasha. Xo'p, mana ko'pincha eksport bilan shug'ullanganda yoki daje mana ichki bozorda har xil distributorlarga bersam, oldi ko'p ishlab chiqaruvchilar shumla ishini to'xtatadi. Ya'ni qaysi ma'nodaki, bo'ldi, men oldi, men darcha aralashmayman dedi. Va xolanki, endi men siz sohangiz bo'lmay, qanchalik bu ishlatish mumkin, mumkin emas. Oziq-ovqat sohasida distributorga sotganingizdan tashqari, distributor ichini ham jarayonlarni nazorat qilishingiz kerak-da, effektivlik bo'lishi uchun. Ya'ni distributori o'sha yerdagi savdo xodimlari qanaqa ishlayapti, KPI-lari nima, rejalar qo'yilganmi, qo'yilmaganmi, qanchalik bajarilyapti. Dalshi do'konlarga kirdi, misol uchun o'tga qanaqa sotdi, sotmadi. Distributor bilan bo'lgan munosabatingiz to'g'risida azgina aytib bersangiz-da, siz faqat kontrakt qilib, ularga sotganingiz bilan to'xtaydimisiz? Yoki sotganingizdan keyin o'tdagi skladda ostatkalarni nazorat qilasizmi? Chunki siz bilan tashqari yana ko'p korxonalar bilan ishlaydi distributorlaringiz. O'tdagi mijoz o'zini skladini oxirigacha nazorat qila olmasligi mumkin yoki fokus bermasligi mumkin sizda. Sizda bu poterinni prodaja. Endi nimadir tugab qoldi, autostok bo'lib qoldi. O'zi zakaz bermaguncha siz bilmasligingiz mumkin. O'shanga qanchalik shu eksportni hamkorlarni ichiga chuqur kirasiz. Endi birinchi navbatda o'zi distributorlik, ya'ni biz diler deydiganimiz, bizani O'zbekiston ichida ham i eksport bozorimizda ham dilerlarga bo'lgan talabimiz juda ham kuchli. Chunki biz ya'ni yuridik tomondan olib qarasangiz, biz ularga mahsulot sotganimizdan keyin aslida bizani palnomochi tugaydi, lekin biz shu mahsulotni oxirgi mijozgacha yetib bo'lgan tsepochkani maksimal kontrol qilishga harakat qilamiz. Sababi biz shu dilerga berganimizdan keyin diler u yoqqa ishini davom ettira olmasa, qachondir uni savdosi yurmay qoladi. Endi eksport bo'yicha gapiradigan bo'lsak, biz eksport bo'yicha qanaqa siyosat qilganmiz? Misol uchun asosiy sotadigan davlatlarimiz Qirg'iziston, Qozog'iston, Rossiya, Ukraina va Yevropada bitta targ'ov o'zimizni targ'ov domimiz bor. Ya'ni u targ'ov domimiz o'zimiz skladi bor, u dilerimiz o'zimizni kompaniyaning dilerlari bizdan boshqa hech kim bilan ishlamaydi. Va uni keyingi tsepochkasi, ya'ni mahsulotni mijozlarga darajaga yetkazib berishi, uni servisi, sifati, to'lovlari, xizmat turlari bo'yicha aniq hammasini o'zini strategiyasi bor, o'zini plani bor. И o'sha mahsulotlarni dalshi konechniy potrebitelga yetkazib berish bo'yicha ular o'sha regionlardagi klientlari bilan mijozlari bilan testni ishlaydi. Ya'ni biz O'zbekistonda qilgan optimizni u yoqda ham qo'llagan. Masalan, O'zbekistonda ham bizani mahsulotlarimizni masalan, profilni, ya'ni eshikroq emas, shun kerak bo'lgan hamma qismlarni misol uchun dilerlarga yetkazib bersak, dilerlar dalshi uni keyingi ishlab chiqaruvchilarga yetkazib beradi. Keyingi ishlab chiqaruvchilar. Biz o'sha keyingi ishlab chiqaruvchilarni o'ziga ham alohida e'tibor qilamiz. Ularni o'qitish, yangi mahsulot turlari bilan tanishtirish, ya'ni oxirgi mijozlariga yordam berish, ya'ni qaysi ma'nodagi mahsulotni tushuntirish bo'yicha, mahsulot tanlovi bo'yicha full maksimal ish olib boramiz. Misol uchun, agar kerak bo'lsa, qanaqadir joylarda qo'shimcha aksiyalar qilamiz. Misol uchun, cross marketing degan instrumentlarimiz bor. O'sha yo'nalishimiz bo'yicha mahsulot tsepochkasini oxirgacha olib borishga harakat qilamiz. Ya'ni bozorni yana ham to'liq tushunish uchun. Bu narsani biz eng zo'r qiladiganimiz, baribir O'zbekiston bozorida.
eksport bozorida, ya'ni yangi bozor bo'lgani uchun, masalan, Qirg'iziston, Qozog'iston, Tojikistonni bu narsani O'zbekistonga o'xshab qilamiz. Lekin danli davlatlarda endi shu eksportga chiqqanimizga 2-3 yil bo'lgan davlatlarga biz bu narsani endi tatbiq qilishni boshlaymiz. Ya'ni o'tdi, o'zingiz bilasiz, raqobat yana kuchli. Nimaga sizlar qila olmaysiz bu narsani? O'sha dilleringiz qarshilik ko'rsatadimi? O'zini ichiga kirgizgisi kelmaydimi yoki nima sabab? Endi bunga har xil faktorlar bor. Endi dillerlarimiz qarshilik qilmaydi, chunki dillerlarimizning o'zini KPI, ya'ni sotgan mahsulotiga nisbatan finansiy, ya'ni vaznagrajeniyasi bor, o'zini pul topadi. Ya'ni o'zini foizi bor, sotgan mahsulotiga nisbatan foiz oladi. Ya'ni endi u yoqda bozorda, misol uchun eksport bozorida bu narsani davom etishi, misol uchun chiz aytaman, agar Yevropa bozoridan olib qaraydigan bo'lsa, Yevropaga yangi brendni kirishi yoki yangi ishlab chiqaruvchini kirishi bizani davlatimizga nisbatan ancha qiyinroq, chunki ularda o'zini o'rgangan qimmatroqmi? Qiyinroq va qimmatroq ikkalasi ham. Ya'ni qiyinroq degani nima sababdan? Ya'ni insonlarning mentaliteti tarafdan yangi brendga hali o'rganmagani, O'zbekistonni misol uchun imiji baribir yildan-yilga to'g'rilanib boryapti. Misol uchun 5 yil oldingi imiji bilan hozirgi imiji farqi bor, lekin hali ham u imiji ustida ishlanyapti hozir. Misol uchun siyosiy tarafdan olib qaraydigan bo'lsak, o'shandan O'zbekistonga bo'lgan ishonch degan joylarda kirishimiz qiyinroq. Endi qimmatroq deganimiz, misol uchun bizni geografik tarafdan uzoqroq bo'lganimiz uchun, sotuvchini uzoqroq davlatlarga mahsulot tashishga bizda transportning xarajatlarimiz qo'shiladi. Ikkinchidan, klient yoniga borganingizdan keyin u har bitta klient, misol uchun ularda baribir asosiy o'zini tovar obroti bank kreditlarining hisobiga yoki mahsulot yetkazib berayotgan kompaniyaning hisobiga. Ya'ni uni mahsulotingizni yetkazib berishingiz uchun siz qo'shimcha obrotga ham pul tikishingiz kerak, ya'ni uni mahsulotni yetkazib berish uchun. Shuning uchun Yevropada bu protsess sekinroq ketyapti. Endi hozirgi kunda bizni eksport bo'yicha oldimizda aniq ko'rsatkichlar, aniq maqsadlarimiz bor. O'shaning uchun hozir unga yana ham bir kuchliroq podxod qilayotganimiz, ya'ni bozorda balansimizni ushlash. Ya'ni biz o'sha 4 yil ichida eksportimizni, ya'ni umum kompaniya bo'yicha 40% mahsulotimizni 60%ini O'zbekiston bozorida yetkazib berishga harakat qilamiz. Ya'ni dillerni skladini nazorat qila olasiz. To'g'rimi? Da. Ya'ni O'zbekistonda ham hozir shu chet ellik regionlarimizda ham skladini to'liq nazorat qilamiz. To'liq nazorat qilasiz. Bu degani siz prognoz qilishga imkoniyatingiz bor. Albatta, albatta. Zakazni kim beradi? Ular beradimi yoki o'zingiz qani o'sha prognozdan kelib chiqqan holda oldinda bir necha oy oldin zakaz? Endi bizda o'sha ikki xil faktor bor. Misol uchun bozorni, ya'ni o'lchami, bozorni sig'imi, bozorni marketing analizlari bor. Men eksport bo'yicha gapiradigan bo'lsam, men ichki bozordan shunaqa. Ikkinchi faktor tarixiy danniklar bor. Ya'ni bitta mijoz yildan yilga qancha o'sib boryapti, qancha mahsulot olyapti. O'shanga nisbatan biz umum eksport bo'limiga plan qo'yamiz. Eksport bo'limi sotuvchining o'sha o'zining regionlaridagi mijozlari, nima distributorlariga plan qo'yadi. И ўша планни бажариш учун нима яна нима факторда қанақа мисол учун поддержка керак бўлса, ўша яъни ўша нима бўйича иш олиб борилади. Лекин мисол учун Украинадаги дистрибьюторимизни Украинадаги заказларни ўзида жамлаб, заводга битта заказ ташлайди. И ўша заказни ўзи Украинага олиб келиб, распределение қилади. Boya aytdingiz, distributor KPI bor dedingiz-da. KPI degani nimani nazarda tutyapsiz? Ya'ni ularni distributor rejasi bormi? Masalan, chiqarishim kerak degan yoki yo'q? Distributor, har bir distributorning bir yillik o'zini plani bor. Ya'ni asosiy KPI, da. Bizni qo'ygan plan. Endi bizni o'zi plan qo'yishda ham o'sha aytganimizda, ya'ni demokratichni podxod qilamiz-da. Ya'ni qanaqaki o'sha osmondan olib qanaqadir sifrani qo'yib qo'yish emas, aniq bir danniklarga tayanish, istatistik danniklarga tayanish, mahsulotni, ya'ni biz mana hozir eksport bo'yicha ham o'zi aslida xohlaganimizdan ko'p sota olmaymiz, chunki o'zimiz ichki bozorda bo'lgan talab ham baland. Shuning uchun, ya'ni eksportni o'ziga katta plan qo'ya olmaymiz hozir. Lekin qo'ysak ham uni bajarishi, ya'ni bozor sig'imini biz baholashimiz qanaqaki, bu narsada real imkoniyat bor, chunki masalan, aytdim-ku, boya Germaniyada kishi boshiga alyuminiy patrubinasi 10 kilodan ko'p. Ya'ni o'tdi bozor sig'imini o'zi katta. O'shaning uchun ularning asosiy KPI'lari shu plan qo'yiladi. Ya'ni adolatli plan qo'yiladi. Ular bilan saklasavatsiya qilinadigandan keyin o'sha planni monitoring bo'ladi. Ya'ni asosiy ko'rsatkich KPI shu. Faqat savdo hajmiga bog'lab qo'yasiz. Yo'q, faqat savdo hajmi emas. Birinchi navbatda o'sha umumda, ya'ni o'sha boyiga aytganim input KPI, output KPI. Input KPI deganda
klientski bazasini ham kontrol qilamiz. Nechta klientski bazasi bor? Nechtasi neaktivni, nechtasi neaktivni? Juda zo'r. Ya'ni kerak paytda aktivniga o'tkazadi, ya'ni hajmini ko'paytirish uchun. Ya'ni siz distributoringizni qatgacha sotayotganlarni siz bilan bo'lishadi. Bo'lishadi, albatta, albatta. Juda ko'p anaqa muammoda bu, chunki mana o'zimizni tadbirkorlarda nimadir ishlab chiqarish bor, dilerlar o'sha distributorlar bilan ishlaydi. Kimga sotayotganini ko'rsatgisi kelmaydi. Ya'ni siz bu narsani yo'lga qo'yish uchun, ma'lumot olish uchun kipaga bog'lab qo'ygansiz. Agar menga ko'rsatsang, mana shunaqa yana qo'shimcha pulni olasan. Ha, birinchi o'chirda prinsipial narsa, ya'ni oxirgi mijozimiz kimligini bilish prinsipial narsa, chunki bozor tushunishi distributor orqali, agar sizga distributor informatsiyasiga tayansangiz, mening fikrimcha bozorni 30-40% tushunasiz. Lekin asosiy qismini tushunmaysiz. O'shaning uchun uni nafaqat KPI-ga bog'lab, balki hozir mana IT texnologiyalar bilan IT-ga ham bog'laganmiz. Masalan, savdo bo'limimizning o'zining programmasi bor. O'sha programmada hamma konechniy potrebitelni kiritilgan. Distributoringiz qo'rqmaydimi? Ertaga menni aylanib o'tib, to'g'ridan-to'g'ri o'sha mijozimga mahsulot beradi. Endi distributor qo'rqish qo'rqmasligini bilmadim, balki qo'rqishi mumkin, lekin bizda shu distributorlarning o'zini vaznagrajdeniyasi, ya'ni kompaniya bilan hamkorlikda ishlayotgani, ularning o'ziga bo'lgan talabi ham shunga yarasha va u o'sha talablarni bajargandan keyin olayotgan nimasi ham, foydasi ham shunga yarasha. O'shaning uchun bu yerda men o'ylaymanki, adolatli, ya'ni kooperatsiya. Adolatli kooperatsiya deyapsiz. Bu degani u ham sizga talab qo'yadi. Qaysidir mahsulotni so'rasa, qilib bermasangiz, shtraf to'laysizmi, nima qilasiz? Endi bizda o'sha adolatli kooperatsiyani savremenniy tilda aytadigan bo'lsak, masalan, o'zimiz prinsipimiz, ana bir kelishuv qilganimizda win-win degan panati bor-ku, o'sha bo'yicha ketamiz. Lekin agar biz misol uchun ayniqsa eksportda shu narsa ko'p kuzatiladi, mahsulotni vaqtida yetkazib bera olmasangiz yoki qilib bera olmasangiz, u yerda o'zini penyalari bor. Penyasi bor siz. O'zini penyalari bor. Misol uchun men o'zimda bo'lgan holatlardan bittasi Germaniyaga birinchi marta eksport qilish boshlaganimizda klientimiz chaqirgan, biz sizlarni furalarni qabul qilmaymiz, brak bo'ldi degan. Endi meni birinchi fura, u furani misol uchun bitta furani narxi 70 ming dollardan baland. Endi xavotirga tushib borganman, borsam endi o'sha yerda profil tekshirishgan, brak bo'lgan, qabul qilmagan. Soatisini u brakka endi uje qaytarib olib kelishini, boshqadan perevod qilishim qo'shimcha u xarajat to'ldiradi. И клиентке қосымша яна пена ham qilamiz. Ya'ni boshqa mahsulotlar pastavkasini ularga chunki nemislar bilan hammasi pashot tushib ketadi. O'shaning uchun unaqa talablarga penalari bor i ulardan ularga nisbatan ham misol uchun biz mahsulotlarning turini ko'paytiramiz, mahsulotlarni vaqtida yetkazib berganimiz uchun ulardan ham bizga nisbatan qo'shimcha finansiy anularimiz ham bor. Qo'shimcha ya'ni misol uchun davolanish stoimasi balaroq bo'lgan mahsulotlarni yetkazib berish ham yo'lga qo'yamiz. Qancha mana misol uchun 20-chi yilda necha pullik penyaga yoki necha pullik shtraf to'lagansiz? Majburiyatingiz bajarmagan hisobing. Endi 20-chi yilda bir aniq sifrasini ayta olmayman. Taxminan masalan 5000 misol uchun obshiyda aytadigan bo'lsak, bilmasam endi 2019-chi yilda aytganim yaxshi, chunki 2020-chi yilda baribir 19 pandemiya bo'lgani hisobingiz ko'p bo'lgan, 19-chi yilda yaqin savdoni bir 1%ini bo'lsa kerak. Ya'ni obshi tushumdan 1%, 1.5% maksimum 2019-chi yilda bo'lgan. Nechta bo'ladi bu? Endi umumni hisoblasak, 80 ming 100 ming dollar bo'lsa kerak. 80 ming 100 ming dollar. Bu yerda chunki anu win-win degan zo'r gap gapirdingiz, lekin men bir ayrim odamlar bilaman, win-win deydi, lekin bular win-win deb ikki marta yutib olishni nazar tutadigan odamlar ham bordi. Bu yerda endi bu переговорный jarayonda mana nemislar bilan boshqa davlatlar bilan ishlayapsizda, bizda eng asosiy mana xos siz eshitaman такой идеальный бизнес bo'lib qolyaptida sizda. Lekin baribir любой biznesning kamchiligi bor. Любой biznesda qanaqadir xohlagan lekin qila olmayotgan narsalaringiz bor-da, mana eksportga bog'liq bo'lgan. Nimani xohlayapsizki, nima o'xshamayapti? Endi eksportni asosiy yo'nalishlardan bittasi, birinchi o'zimizni ya'ni nima desam bo'ladi, ya'ni kamchilik hamma biznesda bor, lekin umuman olganda o'zi dunyoda ham bir ani muammo bo'lmasa, qanaqadir maqsad bo'lmasa hayotda yashashim qiziq qolmaydi. Lekin biz har doim men o'zim bilamanki, ya'ni mana lavozimdagi odam i umuman komandadagilar ko'pincha men o'ylashimcha optimistik nastroy bo'lish kerak deb o'ylayman, chunki bir narsaga ishonch, bir narsani oldida ko'ra bilish bu katta kuch degani. O'shaning uchun men aytamanki, eksportda ham misol uchun hozirgi bizning eng katta muammomiz bu
o'zimiz xohlayotgan hajmni sota olmayotganimiz. Bu xohlayotgan hajmni sota olmayotganimiz klientlar yo'qligi yoki muammoda emas, ya'ni o'zimiz mahsulotimizni yetkazib bera olmayotganimiz. Bu aslida o'zi yaxshi narsa, chunki issiq sig'ani chiqarganda shunaqa sotamiz. Birinchisi shu, ikkinchisi umuman eksport bo'yicha asosan shu Yevropa va boshqa shu mana shu talabchan bo'lgan mijozlarga sifatda ham muammolarimiz yo'q emas. O'sha ya'ni mahsulot sifatiga bo'lgan talab ularda ancha kuchli. O'sha mahsulotda endi bizda baribir kadr masalasi bor. Bu temada hali oxirida gaplashamiz. Shu kadr masalasida ayniqsa sifat tarafida ancha kamchiliklarimiz bor deb o'ylayman. O'sha kamchiliklarimizni biz endi har kuni kunlik ravishda, oylik, yillik ravishda buni optimizatsiya qilib borish bilan shug'ullanamiz. Ya'ni operativ ishimiz mana shulardan iborat. Zo'r. Savollarimiz hali ko'p. Xudo xolasa mana ertaga Toshkentga qaytib, Toshkentdagi zavodingiz ham azini ko'rib, o'sha yerda suhbatimizni davom etamiz, xudo xolasa. Rahmat. Mana shuncha suhbatlashdik. Bitta endi mana o'y storiz aytib berdingiz-da, karyera storiz aytib berdingiz. Bitta xulosa aytayapman. Baribir sizni urug'ingizda, siz darajadagi rahbar bo'lish uchun asosiy mahoratingiz tashkilotchi ekan-da. Mana demak tashkilotchi bo'lsa shunaqa zo'r karyera qilish imkoniyati bor ekan. Lekin tashkilotchi bo'lganingizdan bu degani boshqa odamlarni boshqarasiz deganda. Kadrlar eng manimcha biznesda katta muammo bo'lsa kerak. Shu kadrlar to'g'risidagi suhbatlashdi. Kadrlarni qanaqa qilib tanlab olasiz? O'zingiz qatnashasizmi kadrlarni tanlovda yoki HR menejerlar shug'ullanadimi? Shu jarayon to'g'risidagi aytib bersangiz. Endi o'z tashkilotchilik deganda shu siz bilan boya gaplashdik. Ana asosiy bir rahbarni ko'rsatkichlar tushunsak bo'ladi-da, lekin o'zi tashkilotchilikning orqasida o'zi bir katta hajmda o'zi ish yotibdi-da. Faqatgina tashkillashtirib, odamlarni o'zining atrofida yig'ish emas, balki o'sha kadrlarni tayyorlash, ularga to'g'ri yo'nalish berish, ularga o'zini qotgan ishini mohiyatini tushuntirish, uni ustida ishlashni o'rgatish, umumda kompaniyani bitta rezultatga olib kelishga ana javobgarlik desak bo'ladi. Endi biz kadrlar bilan ishlayotganimizda baribir misol uchun hozirgi kunda kompaniyamiz 9 mingta odam bo'lsa, o'rtacha ana tekuvchi deymiz rus tilida misol uchun o'sha narsa 10% tashkil etadi. Lekin yiliga. Lekin unaqa tekuvchi bo'lgandan keyin siz misol uchun 1 yilda 900 ta odamni ishga qabul qilishingiz kerak degani har yili. Lekin kuniga 3 ta odam. Lekin u narsani misol uchun men o'zim rahbar bo'lib hammasiga fiziki uspet qila olmayman. Shunda o'shaning uchun bizda ya'ni struktura bo'yicha bo'lingan. Misol uchun zavod rahbarlari yoki addel rahbarlarini tanlashi, ularni suhbatdan o'tkazishi birinchi etapini HR menejerimiz qiladi. Undan keyin men o'zim o'tkazaman. Men o'zim o'tkazganimda menda o'zim shablonlarim bor, savol beradi. Ya'ni insonni shu tashkilotchiligini bilish uchun, uni liderlik aytsalarini bilish uchun beriladigan o'ziga yarasha savollari bor-da. O'sha savollarni berib o'zim uchun bila olaman. Ya'ni misol uchun u inson qanchalik nima desam bo'ladi, o'sha ishga loyiq keladi. Eng asosiy narsasi bizni baribir zavod rahbarligiga yoki addelan rahbarligiga masalan kadr tanlayotganimizda asosiy kriteriyadan bittasi insonni shu ishga bo'lgan ana nima tayyorgarchiligi, xohishi, o'sha yaqin nima ana kapitalga bir intervyu berganimda aytdim. Ya'ni ko'zi yonib turadigan, motivatsiyasi kuchli bo'lgan, u energiyasi bor odam, ya'ni u energiyasi ko'p bo'lsa, o'sha boshqalarga o'sha energiyasini yetkazib bera oladi, ish tashkillashtirishga yordam beradi. Albatta, shu soha bo'yicha navlarga ham qaraymiz. Misol uchun, istaristik iminni misol uchun, alyuminiy bo'yicha ishlasa, alyuminni o'zi tushunadimi? PVH bo'yicha ishlasa, PVHni tushunadimi? Aksessuar bo'yicha, isitish tizimlari bo'yicha ishlasa, uni tushunadimi? O'shanga qarab har xil kriteriyalarni biz tanlaymiz-da. Lekin misol uchun, addel ichidagi yoki zavodlarni ichidagi misol uchun kadrlar bilan rahbarlarni o'zi, HR o'tdagi HR rahbarlar, boshqa kadrlar suhbat o'tkazib nima qilishadi. Endi hozir o'zi umuman kadr temasi O'zbekistonda eng aktual tema bo'lsa kerak. Shunaqa. Qarang, mana hozir aytyapsizki, o'zim baribir qilaman deyapsiz, baribir o'tkazaman qaysi etapida deyapsiz intervyuni. Hamma xodimlarni o'zingiz orqali o'tkazasizmi yoki faqat ayrim bir top menejerlarni faqat o'zingiz suhbatlashasizmi? Bizda o'zi umumda, ya'ni strukturamiz bo'yicha top menejerlar 50 ta top menejer bor. Endi 50 ta top menejer agar biz o'zi ko'p rotatsiya qilib turamiz, rakrovka qilib turamiz, usulda aytganda joylar almashtirib turamiz. Yo'kida yangi kadr qo'yamiz. Ya'ni shu strukturadan zavodda ichidan chiqib kelayotgan yoki addel o'zidan chiqib kelayotgan bolalarni o'zini rahbar qilib tayinlaymiz.
o'sha 50 ta asosan mening fokusim o'sha 50 ta top menejer bilan ishlayman. Masalan, uchun o'sha 50 ta top menejerni yangisini olish kerak bo'lsa, o'shalar bilan suhbat o'tkazaman. Agar ularni o'zini rakirovchi qilish kerak bo'lsa, o'sha suhbat o'tkazish kerak. Bizda ishlayotgan kadrlar bo'ladi. A qolganlari o'sha palnomochi bo'yicha har bitta blok rahbarlariga bo'lingan. Lekin ya'ni siz faqatgina toplar bilan suhbatlashish ko'proq. Da, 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 shunaqa gaplashasiz. Qarang, mana top deganda faqatgina bilimga ega bo'lish kerakmi yoki mana siz aytyapsizki, mana bir xil dilemma bo'ladi, ko'zi yonmoqda xohlaydi. Lekin ko'zi ham unaqa yonmayapti, lekin zo'r professional. Ikkalasidan qaysi birini tanlaysiz? Men birinchisini tanlagan bo'lardim, chunki ikkinchisida optim ko'p bo'lganda, ya'ni bizda kompaniyamizda baribir ko'p to'plarimiz ancha yildan beri kompaniyada ishlayotgan, kompaniyaning faoliyatini, tarixini tubdan biladigan, uni ani o'zini kompaniyaning kulturasini biladigan odamlar u i bitta maqsadga erishish uchun qanaqa yo'l tutish kerakligini biladigan xodimlarda bizni chetdan har xil ekspertlarni olib keldik-da, bizani optimiz qanaqa 50% ekspertlarimiz fail bo'ldi. Sabab ular o'sha aytganingizdek ko'zida yonadigan vajohati yo'q, lekin opti bor. Unaqa opti bo'lgandan keyin u odam ani illyuziyada yashaydigan bo'lib qoldi-da, ya'ni boshqalar bilan kommunikatsiyasi bo'lmadi. Chunki asosiy narsa mana shu aytdik-ku, bu tashkilotchilikda kommunikatsiya. Agar adeldagi yoki zavoddagilar bilan kommunikatsiya bo'lmasa, birdamlik bo'lmasa, u nimani xohlasa ham o'tkaza olmaydi. Chunki uzilish bo'lib qoladi. Bu degani ekspertlarni olib kelmadi demoqchimisiz yoki 50% bar muvaffaqiyatli ekspertda qoldi degan gap bu. Ekspert ham misol uchun har xili bor-da, ekspert tanlayotganimizda shu kriteriy birinchidan to'g'ri soha bo'yicha bilimi bormi, tajribasi bormi degan kriteriyasi bor. Ikkinchisi asosiy kriteriy o'sha komanda bilan chiqisha oladimi, chiqisha olmaydimi? Ya'ni o'sha yerdagi, ya'ni bilasiz-ku, baribir ani demokratlar bor, yo'q ani respublikanchilar bor, yo'q konservatorlar bor, har xil insonlar bor. Ya'ni ekspertni biz olib kelamiz, biz optimizni qanaqa ekspertni rahbar bo'ladi, rahbar yoniga kak maslahat chiqib beramiz. Ya'ni ekspertni ya'ni periodchik deymiz-a, men o'zim mashina o'tkazganman-da, period qilishni prямой period emas. Ekspertni именно ani ma'noli tahlilli period qilib berish kerak-da, xolos yana. Ya'ni sizga ekspert rahbar, palnomochiyasi bor odam emas, balkim konsultant kerak ekan-da, shunaqa tushunib. Shunaqa ma'noda desak bo'ladi-da. Shunaqa desa ko'proq effekt beradi bilasiz. Shunaqada ko'proq effekt beradi deb o'ylayman. Zo'r, mana kecha akras kecha suhbatlashgan mavzumiz davomida M&A bo'yicha. Mana o'zingiz ham kecha aytdingiz, 50% poglashenie slyaniyalar fail bo'ladi. Cultural clash. Да, asosiy maqsad, asosiy sababi bu madaniyat bir-biriga to'g'ri kelmagan. Demak, mana shu madaniyatda ham gap ko'p ekan-da korxonada. Bu degani faqat ikkita korxona birlashganda emas, balki degani odam kelib, shu korxonada rahbar bo'lsa, madaniyat to'g'ri kelmasa, o'zi ishlamay qoladi. Men zo'r professional bo'lganlar bo'lishiga qaramasdan. Biz bu narsani boshimizdan kechirdik-da, mana men siz bilan hozir imzo zavoddamiz. Imzo zavodga biz 1 yil oldin Polshada eng oldi mashq sohada ishlaydigan ekspert, ya'ni proizvodstvoni yurgizgan odamni olib keldik. Uni opti, tajribasi katta, rostakasin palak, lekin u inson 6 oyda bu yerda adaptatsiya qila olmadi. Ya'ni uni opti, bilimlari, ya'ni qanaqa desam bo'ladi? Masalan, misol uchun O'zbekistonda baribir kadrlarning uribini bilan Yevropada kadrlarning uribini har xil. Misol uchun men faqat to'plarni demayman, bizlar to'plarimiz juda ham kuchli. Lekin zavodlar miqyosida yoki texnikiy injenerlar miqyosida uribim pastroq. Ya'ni ko'p ekspertlarning xatosi nima? Ular o'zi bu xatoda bo'ladi-da, botti pastdagi odamlarga o'rgatmoqchi bo'ladi. Lekin o'rgatish yo'li bu pastga tushish kerak. Shu bilim o'zi bilan olib chiqish kerak. Ko'p ekspertlar o'sha tepada qolib ketadi-da, tepadan qarab turib nimadirlarni aytmoqchi bo'ladi, lekin uni gapini mohiyatini hech kim tushunmaydi. Ya'ni asosiy operatsionniy faoliyatda ishtirok etadigan odamni tushunmaydi. Ana gap ham bor. Aryol muh не ловит degan, ya'ni burgutli pachalarga ov qilmaydi degan, ya'ni pastga tushmagani, burgutlarni pastga tushmasligi katta muammolarga olib keladi. Shunaqa, xuddi shunaqa. Ya'ni burgutlar baribir yerda yurish kerak ekan-da, yozgina, to'g'rimi? Xuddi shunaqa, xuddi shunaqa. Zo'r. Kadr yetmayapti, ko'ryapmiz. Любой бизнес qarasangiz, baribir kadr yetmayapti. Shu jarayonda, mana misol uchun sizda rekruterlar bor. Rekruterlarga nima KPI qo'yasiz? Nimalarni, nima ko'rsatishlar bo'yicha, mana misol uchun aytyapsizki, mana shu odam kerak deyapsiz, endi futboldaku kimdir travma olsa 30 sekundda almashadi-da. Biznesda 30 sekundda almashish qiyin. Nima orqali yoki nima instrument berasizmi rekruterlarga, nima KPI qo'yasizmi? Nima qilsaki, etilgan zahot o'sha kadrlarni topib beradi. Endi hozir o'zi menimcha kompaniyada eng qiyin ishlardan bittasi bu rekruterlarniki bo'lsa kerak. Chunki men rekruterlar bilan ko'p sporlashaman. Ya'ni har kvartalda menga yangi instrument beringlar deyman.
ya'ni nabur bo'yicha. Masalan, standart rekruter nima qiladi? Mehnat birjasiga boradi yoki ana Jobus saytidan qidiradi yoki misol uchun o'sha qanaqadir boshqa o'zining ana instrumentlari bor, ana kadr rezervi bor, boshqasi bor, o'shandan foydalanadi. Endi men yangi instrumentlar deganda, davayci deyman, yarmarka o'tkazaylik. Davayci misol uchun boshqa katta kompaniyalardan hunting qilaylik kerak bo'lsa, davayci misol uchun uje bolalarni studentlarni institutdan olib tayyorlaydigan programmasini tezlashtiraylik deb har xil ana yangi nimalar qo'yaman. Yangi instrumentlarni o'rganib chiqaylik deb taxmin qilamiz-da. Lekin rekruterning asosiy KPI nima desiz? Rekruterning asosiy KPI menga masalan to'plar bilan gaplashamiz deymi? To'plar bilan gaplashganimizda ko'p to'plarda ko'rinadi, bilinadi. Ya'ni sifrada ham ko'rinadi, o'zini holatidan ham ko'rinadi. Ishi ko'pligidanmi yoki nagruzkasi ko'pligidanmi ana nima deydi? Vigaraniya deydi rus tilida aytganda, ana yonib ketadi. Ya'ni ko'p rekruterlarimizga shunaqa talab qo'yamizki, misol uchun zavodmini, zavod miqdorida gapiradigan bo'lsak, masalan, Imzo zavodda bitta operator ishlayapti, o'sha operator yonida obligatorli bitta operator bo'ladi. Bu kerak emas bo'lsa ham, ya'ni nimaga? Rezerv. Rezerv, ya'ni u o'rganadi, o'rganib boshqa abonentga o'tadi. Ya'ni bizim nastavnik uchinchi degan programma qilganmiz-da, hozir misol uchun farqi yo'q, zavodgami, qaysir bo'limgami ishchi xodim kelsa, yonida hammasini shogirdi bo'ladi, maqsad uni o'rgatish. Ya'ni misol uchun siz bizlarga ishga kelsangiz, sizning asosiy vazifangiz o'zingizdan shogird tayyorlash bo'ladi. Ekspertlarga xuddi shunaqa aniq qo'yiladi. Bu KPI ko'rinishida qilinganmi yoki просто bu madaniyat xolos? KPI ko'rinishida kadr rezervimiz bor. Masalan, 9000 ta odamdan bizlar asosiy ishi o'zimiz monitoring qilib boradigan ana A kategoriya, B kategoriya, C kategoriya klient turi deydi-ku, A kategoriya rezervlarimiz bor. Ya'ni uning ichida kim bor? To'plar bor, injener texnologlar bor, texnik specialistlar bor. O'sha kadrlarni ya'ni ish faoliyatida misol uchun bilimi, tajribasi, shogirdlarini o'sishini kontrol qilib boramiz. Nechta bilimi qaysi darajaga ko'tarildi, nechta shogird chiqardi, hozir nechta zavodda ish qildi, nima ish qildi, hammasini monitoring qilib borishadi, o'shandan kelib chiqib rezervni qatti qanaqa kadrimiz borligi, u kadrlarni именно u ya'ni o'lchanadigan ko'rsatkich. O'lchanadigan ko'rsatkich. I ikkinchisi rekruterlarda men yana bitta asosiy KPI'lardan bittasi, yangi ish xodim kelgandan keyin ko'pincha nima bo'ladi? Birinchi 3 oyda bilinadi-da, u odam bu yerda qoladimi, qolmaydimi? O'sha 3 oydan o'tgan xodimlar sonida men tekshiraman. Ya'ni nechta odam adaptatsion perioddan o'tdi. Zo'r. O'shanga qarab atsinki qilamiz. Men hozir bitta zo'r insight oldim o'zim uchun ham. Ya'ni ana savdo bilan solishtiradigan bo'lsangiz, ko'p korxonalar vhodyachiy ishlaydi. Call center o'tiradi, telefon qo'yotgan nimaga ishlaydi. Lekin aktiv savdo bilan kamdan-kam korxonalar shug'ullanadi. Siz даже HR da aktivga o'tib ketyapsiz-da, ya'ni vhodyachiy emas, faqat saytlardan kiradigan zayavka emas, balkim o'sha universitetga borib qaysidir yarmarkalar o'tkazish orqali proaktiv ravishda bir kadr qidirish instrumenti men uchun zo'r ma'nosida. Men o'sha bizning ekspertlarimizdan bittasi bir maslahat berardi-da, aytardiki, the company must be customer oriented dedi. Ya'ni o'zbekchasiga aytganda, ya'ni mijozga mo'ljallangan korxona bo'lish kerak. Ya'ni biz o'zi Akfan tariximizda, masalan, shu servis sentrdan boshlanganda biznes o'sha paytda o'zi ya'ni servisga, mijozga e'tibor bo'lgan. O'shaning uchun biz maksimum darajada har bitta yo'nalishimizni o'sha mijozlarga moslashga harakat qilamiz. Chunki u kompaniyaning ichida bo'layotgan, misol uchun oddiy zavodning ichida bo'layotgan ortiqcha harakat uchun mijoz pul to'lamaydi. Juda zo'r. Biz hozir Imzo zavod adamiz. Azgina aytib bersangiz, zavod to'g'risida qanaqa qilib tuzilgan, qachon tuzilgan, nimaga mana hozir va kecha ham o'zim bersam aytdim, azgina notori ham chiqib bersam, Akfedni Imzo olib qoldi. Ikkita bir xil mahsulot. Nima farqi bor? Azgina ma'lumot bersangiz. Endi Imzo zavodimiz 2016 yilda umuman Imzo proyektimiz tashkil topgan. U paytda bu zavodda emas, boshqa joyda временный vaqtinchalik ish faoliyat olib borardi. Bu zavodimizni biz 2018 yilda ishga tushirdik. 70000 kvadrat zakrytiy pomeshcheniye. Bu yerda endi asosiy 7 gektar. 7 gektar. Endi ochuv joylarimiz bilan birga hisoblasak, umumda 11 gektar. Endi bu yerdagi o'zi ishlab chiqarish hajmimiz birinchi navbatda O'zbekiston bozorini 10% ni qoplashga yetadi. Hozirgi kunda. Endi lekin zavodimiz imkoniyati shunaqaki, agar biz qo'shimcha investitsiya qiladigan bo'lsak, har yili obyomimizni, ishlab chiqarish hajmimizni 10%dan 20%gacha oshirishimiz mumkin. Endi boyagi savolingizga qaytadigan bo'lsak, Akfa bilan nima farqi bor? Ya'ni Akfa bizda ko'proq B2B segment. Ya'ni biz eshik va romlar uchun qurilish mahsulotlari yoki da isitish tizimlarini oxirgi mijozga emas, o'rtada turadigan shu B2B, ya'ni
korxonalarga, yani dealerlarimizga, texniklarimizga yetkazib beramiz xomashyo sifatida. Ular keyin uni obrabotka qilib, o'sha yoki rom yasashadi, yoki qanaqadir qurilish obyektlarini qurishadi va hokazo. Bu zavodimizda asosiy bizani xohlagan narsamiz, ya'ni o'zimizda chiqayotgan mahsulotlarni sifatini, o'zimizda chiqayotgan mahsulotlarni asosan hajmini qoplash uchun bu zavodni qilganmiz. Ya'ni hozirgi kunda misol uchun agar siz biz akfani xomashyosini olib, uni romini yasab yoki eshigini yasab uyga qo'ygandan keyin, u yerda akfani yozib o'tiradi. Ya'ni odamlar u masalan o'sha yerda fabrikada kimdir boshqa nima desam bo'ladi, qayta ishlab chiqaruvchi qanaqadir sifatda kamchiliklarga yo'l qo'ygan bo'lsa yoki reglamentda yozilgan aksessuarlarni ishlatmagan bo'lsa, u ishlab chiqaruvchini hech kim urushmaydi. Akfa yozib o'tirgan odam bo'lsa. To'g'ri. Ya'ni biz bu zavodimizda asosiy qilgan narsamiz o'zimiz, ya'ni reglament bo'yicha eshik va romlar ishlab chiqarish uchun har bitta kerakli aksessuar, har bitta kerakli ishlab chiqarish hajmini to'g'ri, sifatli mahsulotlarga, ya'ni oxirgi klientlarga yetkazib berishga harakat qilamiz. Ya'ni bu zavodimiz asosan B2C segment ishlaydi. Qarang, bu degani Akfani sizlar texniklarga bergansizlar. Texniklar ashqal-dashqallarni bir xil vaziyatlarda sifatsizini qo'yish hisobiga imijligi kutirayotishni boshlagan. Shunaqa. Endi siz hozir imzo qo'yasiz, siz ichini ham hammasini o'zingiz nazorat qilasiz. Men esimda bor, shu 4 yilmi, qancha 5 yil oldin bu narsani boshlayotganingizda men balkim adashayotgandirman, qatdir umuman Akfani imzo bilan almashtirmoqchi bo'lgansizlar, o'xshamasdan ikkitasi parallelni qolib ketgan. Yo'q, unaqa narsa bo'lmagan. Unaqa narsa bo'lmagan, chunki baribir imzoni olib qaraydigan bo'lsak va Akfani olib qaraydigan bo'lsak, Akfani baribir ya'ni B2B segmentimizda umumiy bozorimiz 80% tashkil qiladi. Imzo 20% savdomiz tashkil qiladi. Ya'ni men nima demoqchimanki, imzoda baribir bilasizmi? Qimmatroqmi yoki nima hisobiga? Imzoda endi bu yerda ya'ni fabrika bo'lganini hisobiga, sifatli mahsulot ishlab chiqarilganini hisobiga, ancha ya'ni shu trend hamma reglamentlarga javob beradigan, standartlarga javob beradigan va eng asosiysi alishiriki bu yerda biz shunaqa asbob-uskunalarimiz bor. Oddiy misol uchun ishlab chiqaruvchi o'ziga ya'ni bu narsani ishlab chiqarish qiyin. Ya'ni misol uchun har xil tipdagi oynalarni obrabotkasi, har xil tipdagi kotta mana hozir O'zbekistondagi osmonobar binolar qurilyapti. O'shalarni konstruksiyalarini yasash imkoniyati faqat imzoda mavjud. Boshqa zavodlarda bu narsa mavjud emas. Bu ya'ni ikkinchi sababga kelyapman. Ikkinchi sabab, ya'ni O'zbekistonda hozir masalan o'sha bir necha yil oldin davom etgan, mana hozir ham davom etayotgan qishloq qurilish loyihalari, kotta-kotta binolar, ularni katta hajmda tez mahsulot yetkazib berish uchun bunaqa masshtabda zavod kerak bo'ladi. Ya'ni uni kichkina joyda uni yetkazib berish, uni ishlab chiqarish imkoniyati yo'q. Ya'ni bu narsaning sabablaridan bittasi hajm jihatdan ham. Va eng asosiy sabablarimizdan bittasi biz o'sha shu yillar davomida B2B segmentda ishlaganmiz. Ya'ni B2C segmentda o'zimiz shu sohani ichida bilganimiz uchun shu sohani, ya'ni oxirgi kecha mana savol berdingiz-ku, dillerlardan keyingi mijozlar ularni qanaqadir monitoringi bormi deb. O'sha mijozlarga yetib borish maqsadida bu narsani qilyapmiz. Men bu narsani aytaman sizga, o'zini natijasini berdi. Bizda Akfada bitta mahsulotimiz bor, ya'ni ekonom segment uchun qilingan. U romni qo'ygandan keyin ko'pchilik misol uchun aytadi, tellaydi, suv o'tkazadi deydi. Keyin biz yangi tipdagi ani termo degan alyuminiy sistemani o'ylab topdik. U termo sistemada уже bunaqa hamma vaproslar yechildi. Lekin bu narsa misol uchun segment jihatdan ekonom emas, standartdan biroz yuqoriroq. Lekin insonlar imzo orqali bu narsani o'rganishni boshladi. Biz ya'ni aytdik, birinchi fabrikning okni dedik, ya'ni fabrikada ishlab chiqarilgan romlar dedik. Ikkinchisi energiya tejovchi romlar dedik. Ya'ni bu trendni bizga yordam berib, buni avvalo Akfamizning savdosiga ta'sir qildi. Chunki ushbu mahsulotlar Akfan linekasidan paydo bo'ldi keyin. Zo'r. Qarang, mana bu yerda ham konflikt interesdi. Men dileriz bo'lsam, bu degani menga akfa beryapsiz, imzo bermaysiz-da, to'g'rimi? Shunaqa bo'ladi. Men texnik bo'lsam. Yo'q, agar siz texnik bo'lsangiz, siz misol uchun imzo bilan ham partnyorlikda ishlasangiz bo'ladi. Ya'ni qanaqa qilib, texnik o'zining mijozlari bor. Prosta rasmiy qilib beradi, lekin qolgan hammasini sizlar qilasiz. Ya'ni, ya'ni mijozlarni mijozdan, klientdan zakaz oladi. Imzoni fabrikasiga zakaz bera oladi. Va o'zini servisi uchun qo'shimcha, ya'ni montajdan ya'ni pul ishlasa bo'ladi. Ya'ni biz bu zavoddan chiqqan molimiz montaj qilmaymiz. Uni dalshi ularni o'zi montaj qiladi. Ya'ni u yerda ham o'zining rentabilnosti bor. Bor, tushunarli. Ya'ni o'sha mijozlarni baribir ishlash davom etyotsizlar, faqatgina ikkita segment mahsulot bergansizlar. Birinchi Akfada bular hammasini o'zi qila oladi, faqat sizdan xomashyo olib. Ikkinchi variantda imzoda o'zimiz qilib bera olamiz. Imzoda faqat manasi o'zingizlar qilib berasiz, faqat borib montaj qilib ketadi. Da, xuddi shunaqa. Hozir nima joylamiz bu yerda? Hozir biz oilani qayta ishlash sexidamiz.
endi oynani o'zi ham mana bir сложный texnologiya, misol uchun biz oynani Rossiyadan, Xitoydan olib kelamiz, u oynani ham обработкасини ўзи битта процесс, чунки ойнани размерини кесишингиз бор, уни закалка қилишингиз керак. Агар закалка қилганингиздан кейин иккита ойнани бир-бирига бирлаштиришингиз керак. Уни қўшимча мисол учун яна оборудованияларимиз бор, устига ҳолиси ҳар хил типдаги узорлар беришимиз мумкин. Бу ойна обработка қилиш жой сехимда. Хўп, мана кадрлар тўғрисида яна давом этсак-да, баробар менимча жуда катта мавзу. Adaptatsiya deyapsiz. Ko'p korxonalarda adaptatsiya jarayoni yo'lga qo'yilmagan. Odam ishga kelsa, bir xodim ishga kelsa, 2-3 oy ko'pincha nima qilishni ham bilmasligi mumkin. Mana siz aytib berdingiz, tizimli ravishda bu narsani yo'lga qo'yganmiz deyapsiz. Mana shu tizimli, ya'ni o'sha tizim qanaqadir IT texnologiya ishlatasizmi yo oddiy Excelda qilasizmi yo просто bu og'zaki aytilgan jarayonmi, protseduramı, nima bu? Endi birinchi o'chirdi bu tizim deganingizda o'zi IT-ni o'zi ham matematikadan, logikadan kelib chiqqan. Ya'ni biz yangi ishga kelgan odam qanaqadir сложный texnologiyalarni, boshqa narsalarni bilmasligi mumkin. Yoki-da umumda aytganda kompaniyani hamma qiyinchiliklarini, kompaniyani ichini hali bilmasligi mumkin. O'shaning uchun biz eng oddiy narsadan boshlaymiz. Aksiga siz yangi ishga kelsangiz, qo'lingizga birinchi ishga kirgan odamga kichkina kitobchamiz bor. Kitobcha ham emas, kichkina broshura. Uni ichida ochsa kompaniyani strukturasi, kim rahbar, kim xatga javob beradi, rasmlari bilan. Ikkinchisi kompaniyani ichidagi qonun qoidalar. Ya'ni biz buni sal ani yumoristik tarzda yozganmizda, yumoristik tarzda yozganmiz. Masalan, shunaqa joylarimiz bor. Agar sizga qanaqadir qo'shimcha kompyuter kerak bo'lsa yoki siz xizmat safariga ketishingiz kerak bo'lsa, bizda hech qanaqa qog'oz yo'q. Directum degan programmamiz bor. Qog'ozda olib borsangiz, sizga oyligingizdan ishtirof qilishadi. Directum degan programmamizni ishlating. Yoki-da misol uchun bizda aslida soat ish vaqti soat 6 gacha, lekin agar ishingiz ko'p bo'lib ketsa, soat 12 gacha o'tiraversangiz ham bo'ladi degan. Mana shu hazil tariqasidan qilib bordi. I plus asosiysi baribir o'tdi message qanaqa, kompaniyaning o'zini missiyasi qanaqa, vizioniyasi qanaqa, asosiylarini beramiz. Keyin ishchi xodim o'sha yerga kelgandan keyin o'sha knichkasi asosida kim bilan gaplashish kerak? Qaysi etajda nima bor, hamma narsani asosiy, ya'ni fiqatno instruksiyani olib oladi. Uni olib olgandan keyin o'sha unga keyingi beradigan nimalarimiz, ishlarimiz, tajribalarimiz o'shanga qarab qiyinlashaveradi. Ya'ni uni o'zini sohasidan kelib chiqib, uni o'zini yo'nalishidan kelib chiqib, qo'shimcha ya'ni nimalar yaratiladi. I keyin HR-larimiz uni ishini monitoring qiladi. Bizda iSpring degan obuchenie qiladigan programmamiz bor, Agile Zoop programmalarimiz bor. O'tdi, ularning ish faoliyatini, ya'ni ishda nima ishga umumda joylashganligi, stajirovkadan o'tganligi, oylik masalalar hammasini monitoring qilib, ular bilan har hafta davomida suhbat olib boradi. Ya'ni ishingiz qanaqa ketyapti, o'ziga yoqyaptimi, nima savolingiz bor, nimani tushunmadingiz deb. Ya'ni men sizga aytaman, o'shanaqa kitob chiqganimizdan keyin bir 80% ga savollar kamaydi yangi kadrlarning. Zo'r. Zo'r. Men anaqa SAP'ga kirganda ham kirishimdan oldin laz kitobcha bergan. O'zi ikkita kitob bor edi. Green Book deydi, Blue Book deydi. O'sha kirishdan oldin o'qish juda foydali ekan. Mana hozir siz tomonidan ham zo'r loyiha qoldi. Menimcha bizlar muxlislarga ham foydali bo'lsa kerak. Ya'ni yangi ishchiligi shu korxona to'g'risida ma'lumot, qaysidir bazaviy jarayonlar to'g'risida ma'lumot berilsa, menimcha mana televizor sotib olganingizda ham instruksiyasi bo'ladi, ishxonaga kirganda ham qanaqadir instruksiya qilib berish. Ancha-muncha o'zingizlarni ham rahbarlarni ham nagruzkasini tushirar ekan. Shunaqa, shunaqa, xuddi shunaqa, xuddi. Kadrlar bo'yicha suhbatlashyotdik. Ko'p gap eshitamiz. O'zgartirish mumkin emas bo'lgan kadrlar bor deysiz. Shunaqa kadrlar bo'ladimi yoki любой kadr o'zgartirish mumkin? Endi kecha bu temada o'zi gaplashgan edik siz bilan, ayniqsa shu ya'ni ancha yildan beri ishlab kelayotgan kadrlarimizda yangi tizimga, yangi transformatsiyaga. Yo'q, nizaminiy to'g'risida gapiraman. Kecha sabab. Ha, ya'ni nizaminiy. Agar nizaminiy bo'ladigan bo'lsa, men o'ylaymanki, yana bitta maqol bor, o'zi odam qilgan ishi odam qiladi deydi. Menimcha nizaminiy kadr bo'lmaydi, chunki misol uchun o'zini ish faoliyatini yaxshi qilib ketayotgan, ya'ni kompaniyani rivojiga katta hissa qo'shayotgan odam misol uchun agar boshqa pozitsiyaga o'tadigan bo'lsa yoki kompaniyadan ketadigan bo'lsa, to'g'ri kompaniyada qiynaladi, kompaniyada qanaqadir muammolar chiqishi mumkin, lekin yana bitta inglizcha maqol bor, misol uchun bizning kompaniyamiz oldida too big to fail degan ana to'g'ri keladi, ya'ni kompaniyaning orqaga ketishiga juda ham hajmi katta.
Shuning uchun men o'ylaymanki, именно bizani sistemamizda, bizani kompaniyamizda shu kadr, nizamiy kadr yo'q deb o'ylayman. Lekin agar yaxshi kadrlar bor, u yaxshi kadrli kompaniya talabdor, shu aytganimizdek, kechagi ya'ni kompaniyani umrini uzaytirishdi, kompaniyani yangi cho'qqilarga olib chiqishdi, bu odamlar muhim juda ham. Yulduzlar bilan nima qilish kerak? Mana juda ko'p savollar tushadi. Bir xil yulduzlar endi o'tirib oladi, oyoqlarini tushirib oladi. Nima qilish kerak bunaqa yulduzlarni? Qo'yib berish kerakmi yoki yo'qmi? Endi men o'ylaymanki, agar kompaniyada bunaqa yulduzlar paydo bo'ladigan bo'lsa, men kak rahbar, misol uchun o'zim birinchi navbatda unga zaminni tayinlash boshlaganda, ya'ni uni sirasi almashtirish yoki ishdan bo'shatish shunaqa kategoriyasiga qanaqadir choralardan oldim. Birinchi tayinlash boshlaymiz i keyin undan oldin baribir qanaqadir o'sha kadr o'zi bilan ishlar olib boriladi. Misol uchun bizda o'sha aytdim, boy ustoz bilan shogird degan narsamiz juda ham kuchli. O'shanga kak o'zimiz ham misol uchun yoki boshqa rahbarlar ham agar shuna holat kuzatilsa, katta ustozlarimiz, rahbarlarimiz yoki o'zimiz ham payt kelganda qanaqadir bir signal beramiz. Ya'ni shunaqa joyda bizga shunaqa ko'rinmoqdi, xalqqa shunaqa ko'rinmoqdi. Ishchiligi shunaqa ko'rinmoqda deb signal beramiz-da. O'sha kadr o'zi agar oqiloqdan bo'lsa, shu narsani bilib, to'g'ri o'zi joyiga tushib oladi. Agar tushunmasa, baribir har doim alternativ bor. Shu boy birinchi holingizga nisbatan odam qilgan ishi odam qoladi. Lekin endi o'zi yulduzlik kasalida yana shu futbol temasiga qaytamiz-da. Yulduzlik kasalida bitta narsa yomonki, insonni ko'p futbolchilarni bilamiz-da. Masalan, Andrey Shevchenko, Ronaldinho yulduzlik kasaliga uchragandan keyin uje o'zini o'yiniga ta'sir qiladi. Ya'ni rezultatlari tushib ketadi, o'zini tutishi o'zgarib qoladi, trener bilan chiqisha olmay qoladi. Shunaqa holat ko'p bo'ladi. O'shanaqa holatda uje bizning kompaniyada ham ishchida agar shunaqa holat kuzatilsa, uni ham ishiga satishini xuddi shunaqa ta'sir qiladi. Ya'ni uni inglizcha aytgan performansi uje o'zgarish boshlaydi. Lekin boshqa jizzizlar bor, misol uchun yulduzlar bor, misol uchun masalan eng hozir futbol taniqli yani Cristiano Ronaldo olsangiz ham, u ham o'zi yulduz. Lekin yulduz bo'lishiga nisbatan u qanaqadir men oqloqdan deb o'ylaymanki, qaysi o'zini ustida ishlash davom etadi. Pastayanda shu progressga qarab intiluradi. Oldiga motivatsiya. Ya'ni yulduz natija ko'rsatayotgan bo'lsa, ishlaveradi. Chitga kech qolsa ham, erta ham, erta ketsa ham, lekin natija ko'rsatyapti. Bunaqa yulduz ishlash kerak deb bilyapsiz. Endi umumiy muhitga ta'sir qilgan holda ham. Umumiy muhitga o'sha endi yulduzlikning eng yomonidan bittasi shu umumiy muhitga ta'sir qilish shuda. Yoki de misol uchun shu aytganingizdek, xohlagan payt kelib, xohlagan payt ketsa, unga qarab boshqa odamlar qanaqadir o'ziga yaqin oladi. Nima qilish kerak? Qayda olish kerak? Unaqa shu aytganimdek, shu qanaqadir signal beriladi, ularni bir relsga qaytarishga harakat qilinadi. Biz misol uchun o'zimiz o'pitimizda bu narsa bilan juda jiddiy qaraymiz, ya'ni kamtarlik umuman olganda o'zi kompaniyamizda qoniga singib ketgan narsa. Uje kompaniyaning asnavatchilari ham qotdi rahbar ustozlarimiz ham o'zimiz ham maksimal darajada kamtarlikka harakat qilamiz deb o'xsinib ketgan narsa. Agar o'sha kompaniyaning kulturasiga to'g'ri kelmasa odam o'sha narsa bilan spraytsa qila olmasa, o'sha bu bunaqa kadr bilan biz ishlamaymiz. Kim bo'lishdan qat'iy. Endi qarang, futbolda misol keltirib o'tsak, o'sha futbolni olaylik. Ana Pele to'g'risida ham bir kino bo'ldi, ko'rgan bo'lsangiz. Pele standartga umuman mos kelmasdi. Standart qilinganda yaxshi o'ynamagan. Lekin oxirida unga qo'y berishganda o'zini stilida o'ynab zo'r natijalar ko'rsatishni boshlaganda shu standart qilib biz yulduzlarni yo'qotib qo'ymaymizmi? Ya'ni zo'r o'sha Pelega o'xshagan o'yinchilarni yo'qotib qo'ymasmikimiz? Endi Alisherga misol uchun futbol baribir misol futbol bilan solishtiramiz, lekin apriziyonli punktlari bor. Futbol bilan solishtirishimiz qiyin-da. Misol uchun bitta shaxsga nisbatan 9000 ta odam ishlaydigan kompaniya moslashishi qiyin. Ya'ni u shaxs kompaniyaga moslashishga majbur. Agar o'zining shaxsiy intereslari bilan kompaniyaning intereslari bir xil ketishini xohlasa, moslashishga majbur. Zo'r gap gapirdingiz. Ya'ni hozir men xulosa qilamanki, katta korporatsiyada unaqa yulduzga ehtiyoji yo'q. Yo'q, shunga tizim ishlaydi. To'g'ri, o'tta yulduzli komanda bo'lish kerak. Xuddi shunaqa. Lekin yulduzlardan iborat komanda emas-da. Xuddi shunaqa. Xuddi shunaqa. Kichkina korporatsiyada yulduzli kichkina kompaniyalarda korporatsiya emas, o'sha kichkina korxonalarda yulduzli o'zini joyini topish imkoniyati ko'proq bo'lar ekan. Qotib korporatsiyaga qaragan. O'sha aytganingizdek, agar o'sha bitta masalan Pelenni misolda olib qaraydigan bo'lsak, biznes yangi boshlanayotgan paytda yoki agar shu odam o'ziga shuncha odamga uyerim bo'ladigan bo'lsa, shu Pelega o'xshagani kerak yoki Pelenni o'zi biznes qiladi-da, xuddi qo'pol qo'yotganda shunaqa. To'g'ri, to'g'ri. Qarang, katta korporatsiyalarning katta minusi bor, Google, Amazonlarni olsak, siz aytgan tizim ishlasa kerak deb bilaman va shu sababdan innovatsiyalar paydo bo'lmaydi.
Bu bunaqa kompaniya hech qachon o'zi innovatsiya qila olmaydi, faqatgina birovning innovatsiyasini sotib oladi. Katta o'sha IT kompaniyalar startaplarni sotib olishni avvalo, chunki o'zining ichida startapni chiqish qiyin. De, balkim shu standart qilganga shu sabab ham innovatsiya qilish qiyin. Bu degani ertaga Akfa innovatsion kompaniya bo'la olarmikan bunaqa podxodlarni savol. Endi bizda bunaqa holatda, misol uchun o'zi kreativ yoki yangi g'oyalar inson qachonki ani ozodlikni his qilsa bo'ladi deb o'ylayman. Men bu fikringizga qo'shilaman. Misol uchun Google o'zida ham innovatsiya yo'q deb ayta olmaymiz. Google o'zida misol uchun anaqa izdaroqi yo'q. O'zini endi Google o'zi innovatsiyada, to'g'ri, produkt o'zi qanday innovatsiya. Ular boshida, ya'ni inson qanaqadir o'zida ozodlikni his qilsa, o'zida bir nima desam bo'ladi, xayollarida cheksizlikni his qilsa, bu degani shu cheksiz imkoniyatlar deganidek. O'shaning uchun masalan Google o'zida ham agar bilsangiz, misol uchun kampuslarida ishchilarni ish grafiki, ishlash faoliyati, ofislarni tuzilganligi juda ham ani svobodniy nima qilingan именно Google da. Endi men o'ylaymanki, baribir ya'ni bu bizani tariximizga qarasak, bir rezultatga erishish uchun disiplina degan narsa juda ham muhim hisoblanadi. Endi o'sha aytganingizdek, disiplina qanaqadir standartlarni keltirib chiqaradi, disiplina qanaqadir ozodlikni chegaralaydi, lekin men o'ylaymanki, insonda baribir o'sha aytganimdek, katta kompaniyada shu bitta ishchi, shu xodim nimadir innovatsiya qilmoqchi bo'lsa, nimadir inisiativa qilmoqchi bo'lsa, men o'ylaymanki, tizim shunaqa bo'lishi kerakki, imkoniyat shu narsaga bo'lishi kerak. Ya'ni bizni Akfada mana shu eng katta pluslarimizdan bittasi insonlarning g'oyasiga, imkoniyatlariga ana bir potensial yaratib berishga harakat qilamiz. Misol uchun ustozlarimiz ham biladi, ertaga baribir bugun o'zimizga ham keladi. Ustozlarimiz ham qanaqadir kunga yetib kelgandan keyin yoshlarga yo'l berish kerakligini bilishadi-da, chetga o'tib yoshlarga yo'l berishadi. Chunki ozodlik, endi bu yo'l degani faqat ochib rahbarlikni berish emas, ozgina fikrlashida ozodlik berish, ish tashkillashtirishida, organizatsiyasi nimalarida umuman sohaga kirishda ozodlik beradi. Ya'ni bizda ham xuddi shu narsa. Masalan, hozir kompaniyada o'rtacha yosh 30 yosh deymiz. Ko'p zavodlarimizni, bo'limlarimiz rahbarlari men bilan barobar, yo mendan 2-3 yosh katta, 2-3 yosh kichkina. O'zim yoshim bilan-da. Ya'ni men aytmoqchimanki, ularda yoshligiga yo'l berish shunaqa bo'ladi deb o'ylayman-da. Ya'ni yoshligiga yo'l bergandan keyin u ular o'zini fikrlashi bilan, o'zining imkoniyati bilan yangi marralarni cho'qqilarini qiladi-da. Ya'ni men o'ylaymanki, shu to'g'ri standartlashtirilsa, kuchli disiplina bo'lsa, shu kreativlik xuddi ana sovet paytida bo'lganidek, hech qanday narsa chegaralangan, planovi ekonomika bo'lib qoladi. Lekin uni disiplina bilan svobodani bir sinergiya qilib ishlatsa bo'ladi. Bu juda ham qiyinroq narsa, lekin bu narsa qilsa bo'ladi. Bu degani biz bitta xulosa, yana korxonani endi ana rivojlanish stadiyalari bor. Har bitta stadiyada baribir boshqaruv tizimi o'zgarib borar ekanda. Boshda aytganda ya'ni yulduzli, keyin ko'proq standartli. To'g'ri, chunki baribir kompaniya katta bo'lgandan keyin kompaniyani rahbarligida bitta qilayotgan rishingizni, misol uchun 10 million dollar obrot qiladigan kompaniyada bitirishingiz, misol uchun 100 ming dollarga uchsa, 1 milliard obrot qiladigan kompaniyada bitirishingiz 100 million dollarga uchishi mumkin-da. Ya'ni buning uchun nima kerak? Informatsiya kerak, monitoring kerak. Ya'ni standartlashtirish, umumda kompaniyani tizimini ushlash, qanaqa holatda qanaqa rishini qabul qilish va vaziyatni tubdan bilish juda ham muhim. Chunki o'sha kompaniyani keyingi rostlarida bu juda ham muhim. O'sha uchun korporatsiyalar, katta konglomerat kompaniyalarida bunaqa muammolar, ya'ni shu aytganingizdek qanaqadir byurokratiya bo'ladi yoki innovatsion qanaqadir to'sqinliklar bo'ladi, lekin baribir bu kompaniyani darsi rostida kengayishida baribir bu muhim omil. Men yaqinda Inha universitetida studentlar bilan gaplashganimizda studentlar aytishdi, men deydi, fikrim, ideyam bor deydi, IT ideyam bor, lekin deydi, hech kim meni eshitmayapti, kimdir finansi nima bo'ladi, investitsiya qanaqa bo'ladi, marketing qanaqa bo'lsa, menga unisi qiziqmas deydi. Menga deydi, faqat shu o'zim programma bo'lsa bo'ldi deydi. Lekin men u bolaga shunaqa savol berdi, sizlar ham shunaqa qilasizlarmi deydi. Men endi savol berdim, qaraganda sen o'zing cho'chagingda puling turibdi. 1000 so'm puling bo'lsa, ko'cha chiqib ishlatib olasan, hech narsa bo'lmaydi. Lekin 1000 dollar puling bo'lsa, qanaqa ishlatasan? Har tomonlama misol olayotgan narsangni o'ylab ko'rasan-ku, buni marketingini, finansini, boshqasini. Ya'ni kichkina summa bo'lganda tashlab yuborasan, qo'rqmaysan, lekin katta javobgarlik bo'lgandan keyin уже monitoring qilishing kerak, uvering bo'lishing to'g'ri. Men aytmayman, ya'ni nima intuitsiya yoki subyektivni narsa yo'q deya olmayman. U narsa har doim bo'ladi, chunki 50% rishingiz aniq bir informatsiya bilan bo'lsa, 50% rishingiz baribir intuitsiya bilan, o'pitingiz bilan subyektivni bo'ladi. O'zi aniq intuitsiya hamchi big data ekanda, ya'ni siz ani yillar mobaynida yig'ib kelgan ma'lumotingiz
bu intuitsiya deb ataladi, ya'ni tizimlashmagan ma'lumot, qattandir qattandir chiqib ketgan, o'zingiz bilmay qolasiz, u ham anaqa ekan. O'zi bu narsaga aniqi bor, mana bu Ray Dalio degan odam bor, hedge fund asnavachilari Bridgewater'da Amerikada. Bu inson shu aytganingizdek, yillar davomida biznesini qilib kelayotgan paytda, ya'ni hedge fundni bilasiz, u investitsiya qiladi-da, misol uchun. Investitsiya qiladi yoki investitsiyani, misol o'zining aktivlarini sotadi. Ularda endi решение qabul qilish, ya'ni decision making degan narsa juda ham seriozli faktorda. U odam nima qilgan? U birinchi daftarga yozish boshlagan. Qanaqa qatti nima решение qabul qildim, последствиясi qanaqa bo'ldi. Hammasini yozish boshlaganda, keyin уже цифровой, ya'ni texnologiyalar rivojlanishi boshlaganda avtomatlashtirishga o'tgan. Ya'ni shu Bridgewater'da shunaqa tizim bor, misol uchun vaziyatni misol uchun kiritsangiz programmaga qanaqadir kriteriyalar bilan kiritasizda, kompyuter o'zi sizga решение beradi. Ya'ni mana qanday решение shu, ya'ni avtomatlashtirish, aytayotgan intuitsiyangiz shunga qilganda, endi bu o'z ma'nosi ham shunaqa orzuim bor, endi bu narsaga yetib kelish kerak. Ha, zo'r. Mana bir juda O'zbekiston taniqli inson bilan gaplashganman, nomlarini aytmayman. Motivatsiya nuqtai nazaridan savol berganimda, bular aytganlarki, 95% odamlar qo'rquv bilan motivatsiya bo'ladi. Endi anaqa Gebels motivatsiyasi deyman bu narsani. Ya'ni odamlar nimagadir orzu havasga erish motivatsiyasi emasdi, balki ishini yo'qotib qo'yish motivatsiya. Mana shunaqa narsa qilmasam gap eshitish motivatsiyasida. Shu gaplarga, shu statistikaga qo'shilasizmi yoki nima deb o'ylaysiz? Umuman qo'rquv motivatsiyasi qanaqa ishlaydi? Endi men o'ylaymanki, bu narsa odamga bog'liqda, Alisherga, misol uchun mana komandamda misol uchun har xil odamlar bor kompaniyada. Bir xil odamlar bor, bilasizmi, bir azgina bir namuk qilib qo'ysangiz, gapirib qo'ysangiz borku, o'zini o'zi ichida o'ylab, yeb shu vaziyatdan chiqib, o'zimizni qiynaydi. Sal prosta gapirsangiz bo'ldi. Bir xil odamlar bor, bitta gapirasiz, ikkita gapirasiz, uchinchi marta gapirasiz, so'kasiz, baqirasiz, urushasiz, to'r yo'l tushuntirasiz, haydab yuboraman deysizda, oxiri taqalgandan keyin yurish boshlaydi. Ya'ni men aytayotganim bu yerda anu qanaqadir insonlarga, ya'ni boshqaruvda bu narsaga individual podxod qilish kerak-da. Lekin men agar o'sha misol uchun fashizmni tizimidan olib qarasiz yoki sovet tizimidan olib qarasiz, endi butun massada bitta odam bu narsani hal qila olmagani uchun hammaga standartni anu prikazni butun qo'rquv bilan boshqarish bo'lganda, misol uchun. Endi men o'ylaymanki, hozirgi rivojlanayotgan paytimizda, umuman kompaniyamiz ham rivojlanayotgan paytida bizda individual podxod, misol uchun odamlar bor, shu aytganimizdek qanaqadir xat hujjatlar bilan yoki aprezilni bir strategiya bilan ishini olib keturadi odamlar bor, ularga anaqa qilishingiz kerak, boshqacha podxod qilishingiz kerak, shu aytganingizdek qo'rquv bilan podxod qilishingiz kerak. Ya'ni qo'rquv bilan podxod qiladigan odamlar ko'proq demoqchisiz-da siz? Yo'q, agar umumiy statistika, agar men o'zimizni kompaniyadan kelib chiqib olgan bo'lsam, bir 50-50 bo'lsa kerak. Demak, qo'rquv motivatsiyasi ham kuchli motivatsiya ekan, 50% ham katta raqamda baribir. Shunaqa. Xo'p, shtraflarga munosabatingiz qanaqa? Shtraf qilsa bo'ladimi? Bo'lmaydimi? To'g'rimi, noto'g'rimi? Endi meni o'zimning fikrim, shtraf demotivatsiya qiladi alishiga. Chunki masalan inson ishlayotganda baribir odam o'z ish joyida o'sha men nimaga o'sha KPI ko'p gapiramiz-da, endi o'zi KPI o'zi mohiyati, men o'ylaymanki, inson o'zini qilayotgan operatsion ishiga, ya'ni o'zini darajasining instruksiyasida yozilgan qilayotgan ishiga, u menimcha o'sha halollab o'zini pulini olibdi. Bu narsa misol uchun ishga kech qolganiga yoki nimadir bo'lganiga ishga ta'sir qilmasa, u narsadan ishtirof qilish noto'g'ri, demotivatsiya bo'ladi. Lekin misol uchun bonus jihatdan, qo'shimcha daromad jihatdan o'sha joydan ola olmay qolsa, inson bilishi kerakki, men mana shu ishni bajardim, o'shancha ishimni ola olmadim. Agarda uni, ya'ni baribir hammamiz misol uchun qanaqa desam, kompaniyada ko'p xodimlar baribir o'sha oyligiga qanaqadir plan qiladi. Baribir hech kimni men o'ylamayman, misol uchun g'araz niyati bor, qanaqadir hammasi baribir uyiga olib boradi, ota-onasiga olib boradi. Baribir o'zini qanaqadir hojatini chiqaradi, o'sha oyligiga moslashgan. Agar inson o'sha oyligini ishtirof qilgandan ko'ra, misol uchun bonusini ola olmay qolsa, shunda ham baribir shunga harakat qilmasa, u odam o'sha ish qilayotgan ishiga nikam biznesning. Undan ko'ra bu odam boshqa joyga borib ishlagani yoki boshqa ishda o'zini sinab ko'rgani yaxshi. Ya'ni sizlarda shtraflar yo'q. Bizda endi shtraflar bor, qanaqa o'sha aytganimda, o'sha o'zini qanaqadir premiyadan yoki de ya'ni shtraf emasdi, bonusini oxirigacha olmaydi. Bonusini oxirigacha olmaydigan anaqalari bordi. Endi baribir biz kompaniya katta, misol uchun zavodlarda ham mana kecha o'zingiz ham gaplashdingiz, ko'pincha holatlar bo'ladi, misol uchun ishchilar ishga kech qolsa, boshqa qilsa, baribir zavodlarning o'zida ham qanaqadir biz решение bo'yicha delegirit qilganmizda, orada qaysidir rahbarlar baribir oyligidan ham ishtirof qiladi. Endi shuning uchun biz bir to'liq oxirigacha bir ana KPI tizimimizni yo'lga qo'ysak, shunda bu narsa joyiga tushib ketadi deb o'ylayman. Zo'r. Mana men hozir mana siz bilan 2 kundan beri suhbatlashyapmiz, bitta nima aytyapman, fikr aytyapman.
korxona, mana ikki xil, ya'ni nomini aytmaymiz, odam ham gaplashdingiz bilan, ikki xil rahbar ko'ryapman. Mana siz rahbaringiz bor, korxona asoschisi, yana boshqa shularni urvindagi rahbar bor-da. Siz rahbaringiz u aytganingizdek ko'p delegirovat qilar ekanlar. Jahongir aka bizneslarni berib, aralashmasdan mana senga bu biznes o'zing qilasan, hamma palnomochi mas'uliyatdan o'zingki deydi-da. Ikkinchi tur rahbar bu rahbar hamma narsani o'zi nazorat qiladi. Har bitta kerak bo'lsa o'sha har bitta eng kichkin ishchisini ham o'zi qaror qabul qiladi. $1000 narsagacha ham o'zi qaror qabul qiladi. Endi o'sish tempini solishtirsa, sizlarni tempingiz ancha tezroq o'sdi. Hamma narsa nazorat qilaman degan rahbarda u ham o'sish yomon emas, lekin sizga nisbatan ancha pastroq. Ya'ni bu degani shuna xulosa qilsa bo'ladimiki, shu delegirovani qilib topshirib qo'ysa, o'sish ko'proq bo'ladi, chunki o'ziga agar bog'lab qo'ysa, bu uski ana go'rilishgan bottleneck o'zi bo'lib qoladi, ko'p jarayonlar qotib qoladi. O'shanga u ham bu ham to'g'ri modelmi yoki ana ikkinchi boshqa odam to'g'risida gapiramiz, u odam modeli noto'g'rimi ekan? O'ziga bog'lab qo'ygan. Endi birinchi navbatda Alisherga shu men boyiga aytgan temamiz bo'yicha masalan rahbarlik misolida men bizda endi shaxsan kompaniyada qanaqa pichilinadiki, misol uchun biz bir rahbarimiz yoki masalan Jahongir Aydich ko'zlari endi hokimiyatdadi, ularga biznesga aloqalari yo'q, lekin biz agar qanaqadir maslahat kerak bo'lsa yoki ularga yordam kerak bo'lsa biz kommunikatsiya qilamiz, lekin aslida olib qaraganda misol uchun men ham kak rahbar kompaniya bo'yicha misol uchun hamma rejimiga aralashursangiz, hamma operatsiyaga kirib, hammasini kontrol qilaman deganingiz bilan u narsani to'liq kontrol qilish iloji yo'q. Chunki misol uchun agar mayli bizani kompaniya misolida masalan 1000 ta odami bor yoki 500 ta odami bor kompaniya misolida olib qarasangiz ham 500 ta odamda 500 xil fikr bor. U 500 xil fikrni siz miyingizga joylashtirishingiz, ularni o'ylashini bilishingiz, ularni keyingi harakatlarini prognoz qilishingiz bu mumkin emas. O'shaning uchun men o'ylaymanki, biznes yaralayotgan paytda, kichkina paytida misol uchun 5 ta 10 ta bo'lgan paytida har bitta operatsion protsessni kontrol qilish, zatratalarni kontrol qilish yoki daxodlarni kontrol qilish hammasiga vinikat qilish menimcha kerak. Chunki kompaniyaning protsessida nima kompaniyaning har bitta protsessini ichiga kirib, uni ichidagi bo'layotgan narsalarni bilgan odam ertaga uni boshqarishi oson bo'ladi tubdan. Lekin delegirovani qilish shart. Agar kecha mana o'zingiz aytdingiz, delegirovani qilmasa, ya'ni bu уже не масштабируемый бизнес dedi. Ya'ni bizda ham misol uchun 9000 ta odam bor. Biz baribir odamlarni birinchidan rahbarlarimizni, to'plarimizni kompetensiyasiga ishonamiz. Ularni halolligiga ishonamiz, ularni ko'rsatayotgan rezultatlariga ishonamiz. Agarda baribir qanaqadir orada kamchilik bo'lsa yoki bizni kontrol qilmay qolgan, ko'rmay qolgan narsamiz bo'lsa, u yerdan kechmi chiqadi. Ya'ni bu bizani o'zimizga o'pisimizda bo'lgan narsa demoqchiman-da. O'shaning uchun delegirovani qilish o'ta muhim narsa, chunki agar qanaqa qilsam bo'ladi sizga, masalan, siz operatsion dizaynersga agar ichiga kirib ketadigan bo'lsangiz, siz keyingi qadamlaringizni bilmaysiz. Ya'ni tasavvur qiling, siz quruvchisiz, masalan, bir poyezd yo'li qurib kelyapsiz-da, orqangizda komanda, kompaniya poyezd yurib kelyapti. Agar siz poyezd ichiga o'tirsangiz, yo'lni hech kim qurmaydi, qachondir poyezd shu mosga kelganda tushib ketadi sizga. Agarda yo'lni qurishni davom etmasangiz, shuning uchun men o'ylaymanki, rahbarlarda asosiy qiladigan ishi baribir shu yo'lni davom ettirish, o'sha poyezd harakatlanishini ta'minlab berish. Lekin poyezd yurish o'z yurish uje komandaning ishi. Zo'r. Bitta endi men o'zim savdo sohasida bo'lganda, mana yaqinda o'zimizda oramizda bir shartnoma tuzdim, sab bo'yicha. Birinchi shu mavzuni ochib gaplashganimizda, to shartnoma qo'l qo'yguncha 13 oy vaqt o'tibdi. O'zi savdoda mana 13 oy suhbatlashib yurdik, nimalar gaplashib, nimalar har xil masalalar ko'tarilgan savollarni topishga harakat qildik. Hozirgi oxirgi tendensiyalar katta korporatsiyaga nimadir bilan sotuvchi sifatida nimadir sotmoqchi bo'lsam, hozir sotish qiyin emas, sotib olish qiyin bo'ldi. Xarid qilish jarayoni sotish jarayoniga nisbatan murakkabroq bo'lib ketyapti kundan kunga. Ya'ni o'zingiz ham mana qancha shubhangizni ko'rdingiz, oliy olmay, oliy olmay degan shubhangizni ko'rdingiz, bir maslahat bersangiz, lifehack bersangiz sotuvchilar uchun. Katta kompaniyalarda bitta odam emas, bir nechta odam sotishga ta'sir o'tkazadigan vaziyatlarda qanaqa qilish kerak? Chunki mana daraja sizlarning ichingizda ham bo'ldi, takoy mini gruppirovkalar bo'ldi, paydo bo'ldi.
qaysidir bola sap kerak emas dedi. Qaysidir bola naborot sap kerak dedi. Qanaqadir mana shu balansni men tashqarida turib, kak sotuvchi sifatida maksimal darajada nazorat qilishim kerak edi. Lekin mana siz o'zingiz tomoningizdan turib nima maslahat bergan bo'lardingiz? Qanaqa ishlash kerak bunday vaziyatda? To'g'ridan to'g'ri rahbar bilan ishlash kerakmi yoki komanda bilan har bittasi bilan munosabat tuzish kerakmi deb bir maslahat bersangiz. Endi men o'zim pozitsiyamdan kelib chiqadigan bo'lsam, endi bir masalan savdoda misol uchun birinchi navbatda sotishdan oldin o'zi xarid qilayotgan odamni psixologiyasini tushunish kerakda. Qaysi ma'noda psixologiyasini tushunish kerak? Men odam misolida emas, kompaniya misolida ham. Misol uchun mana bu nima birjadagi to'rklar bilan bir misol olib qaraydigan bo'lsangiz, ham telefon qiladi, telefonda shu maksimal darajada ko'ndirib qo'yib qo'yadi. U narsa asosan ishlamaydi. Ya'ni qanaqa ma'nodaki inson bitta narsani xarid qilayotganda o'zi unga nima kerak degan vaziyatdan kelib chiqish kerakda. Bizda men O'zbekistonda hozir ko'p kuzatayotgan holatim, ayniqsa misol uchun sizlar bilan gaplashgan temamiz sab bo'yicha ham, boshqa yo'nalishlar masalan IT sohalari yo'nalishlari bo'yicha ham men sotuvchilardan misol uchun kutgan narsam, ya'ni meni muammoimni qanaqa hal qilib berasan degan narsani kutamanda. Lekin ko'pincha fikrlash short term bo'lib qoladi. Ya'ni qaysi ma'nodaki san shu narsani olsang bo'ldi, u bersa chiqib ketsa tamom. Lekin bu narsa o'zi uni olgandan keyin unga qanaqa vigida bor degan narsani tushunish kerak deb o'ylayman. Misol uchun farqi yo'q, u produktda bo'ladimi, uslugida bo'ladimi, nima bo'lishidan qat'iy nazar, olgandan keyin san nima rishingni. Mana yaqin kunda bizda yaqinda masalan shu savdo to'shkalarimiz bo'yicha mana bosh qotirib fikrlashayotgan joyimizda bitta ideya keldi-da, masalan men aytyapman, masalan mahsulotda yetishyapti, texnarlik kelyapti, texnarlarning o'zining tili bor-ku. Bu mahsulot dotni nechidir kilovolt tekshirganmiz, issiqligini ushlaydi. Bu mahsulot deydi, bunaqa narsalari bor, texnik tilda gapiryapti-da. Endi men o'zim kanishi patrulitlarni o'rniga qo'yganman, magazin kirdim, misol uchun men rom olishim kerak yoki istalgan radiator olishim kerak. Menga birinchi o'chirdi nima qiziq? Uni birinchidan ko'rinishi, sifati qiziq. Shunaqa. Rangi qiziq. Ikkinchidan uni misol uchun buni qo'yganimdan keyin men nima ekanini ko'raman. Masalan bitta narsa bor, masalan biz tushuntiramiz, yangi mahsulotimiz bordi hozir. Siz mana eski modeldagi mahsulotni qo'ysangiz, uyingizda misol uchun elektr energiyaga o'sha rom turgan bo'lsa, siz misol uchun 100 ming so'm pul to'layapsiz oyiga. Agar buni qo'ysangiz 75 ming dollar desangiz, unda menga tushunaman masalan. Ba'zan bu narsa menga ekonom qilishga yordam berar ekan deb tushunaman. Ya'ni podxodni. Xuddi shunaqa masalan sab bo'yicha bo'lgan konkretni holat menga kelishyapti. Men u sab litsenziyasini xarid qilishim u 15 minutlik narsa bo'lib qo'ydik, kontrakt oldik, litsenziya keldi. Lekin uni olgandan keyin uni dalshi vnedreniyasi kim ishlaydi? Qanaqa ishlaydi? Ya'ni risklarimiz ko'p, shu aytganingizdek gruppalar paydo bo'lgan. Men gruppalarni o'zim paydo qildim, chunki ularning fikrini eshitishimdi maqsad. Ikki men eng asosiy tushunib yetgan narsam, bizani o'sha paytdagi bo'layotgan ishlarimizdagi jarayonlarimiz, ya'ni yangi loyihalarimiz bor edi, kadr perestanovkalarimiz bor edi, o'zimizga yarasha strukturali transformatsiyalarimiz bor edi. Boshqa kompaniya ichida ketayotgan nimalar ko'pligidan ko'p to'plarimiz i ko'p ularni ulardan keyingi odamlar shu proses ichida edi. Ya'ni men sab bo'yicha men esonim aniq kim aytayotganini bitta odam shu aytgan edi uchrashuvlarda, siz sabni agar ishlatish xohlasangiz kompaniyani ichida protsessi ichida yurgan odamlarni ishlatishingiz kerak. Men kecha bu temani aytdim-ku, ya'ni o'sha odamlarni olib berishingiz kerak, bo'lmasa ishlamaydi. Men o'zim aytganman, eng zo'rlarni olib berishingiz kerak. Eng zo'rlarni olib berishingiz kerak, siz aytgan edingiz-da. Men o'sha gapni qanaqa o'ylaganmanki, значит deganman, hozir u odam hozir agar 13 oldim, u odamni ola olmas edim. Shunaqa. Chunki zamenasi yo'q, anaqasi bor edi. Biz bilasiz-ku, kadr tayyorlashga vaqt ko'p edi. Shuning uchun mana shu vaqtni qo'pol qo'yayotganda kadr tayyorlash bilan. Lekin agarda misol uchun qanaqa desam bo'ladi sizga, agar shu 13 oydan yutamiz qanaqa qilib, masalan boshqa savdogar kelib menga sotganda yetardi-da. O'sha kamroq siz shu narsani olasiz, siz mana qanaqa rishingiz bor, bo'ldi, okey, tushundim. Lekin siz mana qanaqa kadrlaringiz bormi o'zi, nima muammoingiz deb savol bergan odamga men ko'proq simpatiya beraman-da, chunki bu mening muammom uchun bo'ldi. Chunki bizni kompaniya, masalan siz agar kompaniya bo'yicha masalan men CEO bo'lib ishlayapman, men marketingga ham qanaqa ishlashni bilaman, savdoni ham qanaqa ishlashni bilaman. Prodajani misol, ya'ni finansiya ham bilaman, hammasini bilaman. Menga telefon kelib yonimga marketing qilgan odamni men сразу насквозь ko'ra olaman, ya'ni сразу ko'raman marketing qilmayotgani bo'ldi. Lekin bizani lavozimimizda qanaqadir ishini qabul qilishimiz, siz aytganingizdek, buni prosessiyasi juda ham katta bo'ladi. Shuning uchun bu narsani to'liq chuqur tegidan bilmasdan qabul qilmaslik, ishini qabul qilishimiz men juda ham muhim deb o'ylayman. Lekin baribir bitta narsa inkor qilmasangiz kerak deb o'ylayman. Shu komandangizda kimgadir ko'proq qila olasiz, kimgadir kamroq qila olasiz. De, men kak sotuvchi sifatida mana vazifam har doim aniqlash. Qani kamroq kimga qila olayotgan ekan deyishdi. Ular bilan qanaqadir tizimli ravishda ish olib borish. De,
shu mana o'zingiz nuqtai nazaringizda, mana o'zingiz kabinetingizda o'tirib, siz bu narsani his qilasizmi, his qilmaysizmi? Endi mana men ko'proq menga ta'sir o'tkazyapti yoki nima qilyapti? Endi men to'g'risini aytsam, shu aytdim sizga, masalan, har bitta sohamiz bo'yicha o'zini sohasini, ya'ni bloklarimizni, misol uchun, bizda masalan, strategik blok bor, administrativniy blok, производственный bor. Har bittasini rahbariga men o'zini sohasi bo'yicha bir xil xulosa olishga harakat qilaman. Misol uchun, agar menga finans, masalan, CFO kelib turib, tam производство bo'yicha texnik narsani aytsa, men uni xulosa olmayman, chunki uni ishi finans. Lekin finans bo'yicha kelib aytsa, men uni xulosa olaman, uni yonidagi odamlarga xulosa olaman. Agarda производство bo'yicha ishlaydigan odam kelib menga savdo bo'yicha nimadir degan bo'lsa, men ko'proq savdoga xulosa olaman. Ya'ni bu yerda ham o'sha strukturni yo'nalishda. Endi bu yerda xulosa olaman degan gap o'zi qo'polroq bo'lishi mumkin-ku, lekin har bittasini o'zini sohasi-ku. O'sha bilan hammasi bilan bir xil balans tutishga harakat qilamiz. Agarda orada qanaqadir misol uchun raznoklassiya bo'ladigan bo'lsa, men yaxshi ko'raman o'rtaga tashab o'sha brainstorming qilish. Hamma o'zini fikrini aytsin. Lekin u o'zi ko'p aytadi, xo'p trend bo'ldi brainstorming qilishga. Lekin brainstorming ham tuchkasi bor-da. Apriziloniy masalan shunaqa pergovorlarda shunaqa narsa bo'ladiki, masalan, ikkita bo'lim yoki zavod bir-biri bilan savollashib qotgan paytda, men masalan, yarim soat 40 minut deysam, keyin to'xtataman, bo'ldi. O'zim uchun kerakli javobni olaman-da, keyin adolatli bir reshenni chiqarishga harakat qilaman. Zo'r. Oxirgi savollardan. Katta korxonani boshqaryapsiz. Lekin baribir yollanma ishsizlik. Juda ko'p mana o'zimda o'tgan bu narsa yosh o'tib endi hamma emas-u, ayrim mana men o'zimni shu kategoriyaga olib boraman. Men birovni boyitgandan ko'ra mana mahoratim bor, o'zi qanaqadir biznes boshqarish bilan degan o'zi bilimlaringiz bor-da, tajribangiz bor. Nima birovni boyitdimi? Nima xuddi shu narsani ishlarimni qilsam o'zim biznesimni gullatsam bo'ladi degan fikrlar paydo bo'ladimi va nimaga haligacha yollanmaychi bo'lib yuribsiz yoki siz ana oxirgi konditsiyangizda ham baribir yollanmaychi bo'laman? Menga yaxshisi katta kompaniyada yollanmaychi bo'lganim afzalroq, kichkina kompaniyada rahbar ana egasi bo'lganimdan ko'ra degan fikrimni yondashingiz bo'lsa. Endi birinchi navbatda alishiriki men aytishim kerakki, bu yerda bitta odamni boyitish degan fikrga qo'shila olmayman, chunki men o'ylaymanki, orqamda 9 mingta qora ko'z turibdi-da. O'sha 9 mingta qora ko'zni nima desam bo'ladi, hayot tarzini yaxshilash, ularni hayotda o'zini, jamiyatda o'zini o'rnini topish, yangi ularga imkoniyatlar yaratishga men xudoim shu narsa sabab chiqib qo'yibdi. Men bu narsadan faxrlanaman-da. Ya'ni 9 mingta odam orqamdan ketyapti, men bitta odam boyitayotganimiz yo'q. Biz butun shu 9 mingta odamni qo'shib ularning oilasini boyitayapmiz. Undan keyin davlatimizni bir ana industrializatsiya protsessida katta rol ana qilamiz-da. Lekin men aytishim kerakki, misol uchun butun kompaniya bo'yicha ham boshqa qanaqadir hayotni keyingi qanaqa planingiz bor, dali shunaqa. Men endi hamma narsani boshi bor, hamma narsani oxiri bor. Misol uchun odamlar aytardilar, har doim shu mansab bilan to'g'ri ish qachon egasi bo'lmaydi. O'shaning uchun men ham shu gapdan kelib chiqib, uni oxir men ertaga 10 yildan keyin balki kompaniya meni nimalarimga uji kerak bo'lmas. Chunki men balki men o'zim ham boshqa yo'nalishim bo'lar. Lekin men xohlardimki, o'sha kompaniyani ichida ishlayotgan odamlar, ya'ni mendan bir so'rashadi-ku, biznes o'zi nima, sani shunday deyishadi. Men uchun biznes bu odamlar, mahsulot, keyin foydada. O'sha odamlar degan joyimizda shu odamlarning hayot tarziga qanaqadir sababchi bo'lib yaxshilanishiga yoki bir yangi imkoniyat yaratishiga, yangi marralarga chiqishiga sababchi bo'lgani menga shu narsa motivatsiya beradi. Endi birinchidan, ikkinchidan o'zimni shaxsiy tarafimdan olib qaraydigan bo'lsam, misol uchun siz bilan mana gaplashdik, networking degan narsa bor. Kompaniyada, katta kompaniyada bizani boshqa hamkasblarimiz, misol uchun boshqa holdingdagi hamkasblarimiz bilan networkingimiz, umuman O'zbekiston bozorida eksport bo'yicha networkingimiz kichkina biznesga qaraganda baribir bu yerda ko'proq i bu yerda yangi ishlarni, yangi loyihalarni, yangi tajribani olish, masalan, shaxsiy tarafdan mana o'zimga juda ham katta imkoniyat beradi. Juda ham katta imkoniyat beradi. Agar materialni tarafdan olib qaraydigan bo'lsak, misol uchun siz kichkina kompaniyada ishlaysizmi, katta kompaniyada ishlaysizmi, yo katta kompaniya egalik qilasizmi, kichkina kompaniya egalik qilasizmi? Baribir hayotingizda, ya'ni sizni oilangizdan, boshqa narsangizdan hech narsa o'zgarmaydi. O'sha oilangiz, o'sha oilangiz bo'ladi. O'sha kiyimingiz, shu kiyimingiz bo'ladi. O'sha mashinangiz bitta emas, mayli ikkita bo'lar, bitta uyingiz ikkita bo'lar, lekin insoniyatga o'zi odamzodga ko'p narsa kerak emas. Men odamlar ham har doim aytardilar. Masalan, o'z shaxsiy ko'p narsa kerak emas, uni yeydigan narsasi bo'lsa, yotadigan joyi bo'lsa,
baxtli oilasi bo'lsa, masalan, men oila tarafdan ham eng muhim ham omil oilada, masalan, oilam tinch bo'lsa, oilamda imkoniyatim bo'lsa, menga shu narsa kerak, men shaxsan o'zimni pozitsiyam shunaqa. O'shaning uchun bu narsaga, ya'ni meni o'zi shunaqa fikrlashim ko'p kompaniyada va hamkasblarimning ko'pida shunaqa-da, lekin baribir hamma narsaning boshi bor, oxiri bor. Xudoim hozir shu yerda nasibamizni bergan ekan, biz shu yerdamiz. Lekin keyingi etablarga qanaqa plan, unaqa narsalar, endi hali u narsani bir ochiq gapira olmayman. Tushunarli. Zo'r. Baribir endi O'zbekistonning menimcha eng katta korxonani rahbarisiz, xususiy korxonani. Ko'p endi davlat rahbarlariga baribir nazarga tushgansiz. Ko'plab ko'rishib ham turasiz, gaplashib ham turasiz. Davlat qaysidir tashkilotiga o'tgan vazir bo'libmi, bilmayman, rais bo'libmi? Ko'p takliflar tushsa kerak, bu narsani ko'rib chiqasizmi yoki umuman unaqa takliflar yo'qmi balkim, bilmaymanda. Bu yo'nalda endi kimdir buni imkoniyat deb biladi, men endi xususiy biznesda yurganimdan keyin bu narsani risk deb bilaman o'zim uchun. Shunga qanaqa bu vaziyatingiz, qanchalik shunaqa takliflar bo'lib turadi va siz yondashishingiz? Endi bunaqa takliflar bo'lgan, endi hozir yaqin kunlarda bo'lmayapti. Endi bo'lmasa ham xursand bo'lardim. Endi nima kelsangiz, men baribir davlat, ya'ni siyosat olib borishda yoki davlat umuman tizimida o'zimni juda ham tajribasiz deb bilaman. Ya'ni to'g'ri men aytishimiz mumkin, insonlar bu narsaga moslashadi, adaptatsiya bo'ladi, moslashib ketadi. Lekin birinchi navbatda men tajribasiz deb o'ylayman o'zimni imonni bu sohada. Ikkinchi navbatda baribir biznes sohasida umumda, ya'ni yangi mashin umuman kecha mana zavodga kirganimda sizga aytdim. Alumin zavodga kirganimizda uni hidi bor-da. Men shu hidini ana qilsam, u qanaqadir ana o'zimga o'zim mana motivatsiya bo'ladi, ya'ni hidi ana qanaqadir odamga ana qiladi. Ya'ni men o'zimni именно shu ishlab chiqarishda, biznesda ko'raman-da. Men masalan shu butun karyeram davomida, butun davomida men o'zimni shu narsada ko'raman. Men o'zimni siyosatda ko'rmayman. U narsa menga qiziqmas deb ayta olmayman. Men qiziqib turaman, ya'ni davlatimiz nima bo'yapti. Lekin o'tdigilarni ham ish oson emasligini bilaman. Men endi qiyin narsadan qochish emas, ya'ni bizani o'zimizni missiyamiz bor. Siyosatda o'zini missiyasi bor-da. Lekin mening missiyamni olib siyosatga qo'yib qo'yadigan o'zi u narsa tajribalisizlik bor. I anaqa tushunmovchilik bo'lishi mumkin-da. Ya'ni ular mani anaqami tushunmasligi mumkin. O'shaning uchun bunaqa takliflar bo'lgan. Endi hozir shu aytganimdek, hozir kunlarda yo'q, lekin baribir men o'zimni siyosatda ko'rmayman-da. Chunki biznes bilan siyosat, masalan, biznes bilan siz bilan futbolni solishtirdik boshqa. Lekin siyosat bilan biznesni umuman bir-biriga solishtirib bo'lmaydi. Bu umuman boshqa narsa. Boshqa dunyo. Boshqa planeta bu. Boshqa planeta, ularning o'zini javobgarligi bor, chunki endi 9 mingta odam yoki 10 mingta odamni boshqarish bor, lekin butun davlat siyosatida qanaqadir sizga tarmoqqa berib uni boshqarish bor-da. O'tdi, uje men o'ylaymanki, boshqa tipdagi, boshqa tajribadagi odamlar ko'proq to'g'ri kelsa deb o'ylayman. Miyasi ham boshqacha ishlash kerak. Miyasi ham boshqacha ishlash kerak, to'g'ri. Zo'r. Qaroq, mana shuncha vaqt ajratib suhbatlashganingiz uchun rahmat kattakon. Sizga ham rahmat. Vaqtingizdan rozi bo'lasiz. Bizda baribir mana ta'lim ko'rsatuvdi. Ko'p muxlislarimiz tadbirkor yo menejerlar. Bir oxiriy tavsiyangiz, mana siz oddiy bir talabalikdan boshlab, oddiy ombor ishchisi boshlab, katta korporatsiyani rahbari bo'lib, uje katta tajribaga bo'ldingiz. Shu yo'lingizdan kelgan holda nima tavsiya qilgan bo'lardingiz? Birinchi tavsiyam baribir insoniyatga qalbida xotirjamlik his qilish uchun asosiy narsa, mening fikrim, hayotda balans bo'lish kerak. Ya'ni o'zini oilasiga nisbatan, ishiga nisbatan, o'zini sog'lig'iga nisbatan va o'sha o'zini qalbidagi ishonchiga nisbatan balans bo'lish kerak. O'sha balansga intilinglar deyman. Ya'ni bitta yo'nalishda faqat chuqurlashib ketmasdan o'sha asosiy ishi 4 ta 5 ta odamga zotga kerak bo'lgan yo'nalish bor. O'sha yo'nalishda balansga intilish kerak. I shu balansga intilayotgan paytda juda ham qiyinchiliklar bo'ladi. Masalan, ishingiz yaxshi ketsa, oilada muammo chiqishi mumkin. Oila yaxshi ketsa, ishda muammo chiqishi mumkin. Yoki ikkalasi ham yaxshi ketsa, sog'lig'ida muammo chiqishi mumkin. O'sha paytda sabr qilishimiz kerak. Sabr qilishimiz kerak, so'rashimiz kerak, ishonishimiz kerak. Shunda o'zi hammasini beradi. Ya'ni ichki xotirjamlik bu hamma narsani boshlanishida. Inson xotirjam bo'lgan paytida shu keyingi qadamlarini, kelajagini, o'zining sog'lig'ini ko'ra oladi. Shuning uchun men bilamanki, shu inson shu balansga intilish kerak. Zo'r.
Ben uzun uzun abatte mazak oldum. Kamerayla görüşmeye çok yapmayan oldu. Otur cüde kofin satmayan oldu. Adette mehmanlar her daim bende alıma. Tekte insayt alıp, ahırda rezüme yapalım. Lekin sizden olgan insaytim, benim için o Rikars Mensezer insaytı buldu. Rahman, Kofi insaytı aldım. O da top menajeri istedi bu ise, en de açıkçası birinci bu siz taklif edemem. O şimdi nümadır buldu. Halta yormasıydı. Nasıl oldu bana bugünkü? Rahman, teşekkür. Kodda rahmet, ben öyleyim ki muhlislerimizi hem alıp, gepleden kere bugün canlı kanspekte kılıp, biznesiyle kullasıp, benim için ancak siz tamamen bir sadakayı cariye bulup öyleyim. Allah razı olsun. Rahmat. Omad tilaymiz, sağ bo'ling. Rahmat sizga. Rahmat, keyingi ko'rsatuvga. Sağ bo'ling.